Biz o'zimizga o'zimiz yolg'iz qolgan paytda qo'ygan bahoyimiz eng to'g'ri baho bo'ladi. Bir xillar bu so'zni eshitsa hayron qoladi. O'sha paytda UCL kompaniyasida operator bo'lib ham ishlaganman. İmam Hatipli bilan barobarida. Biz kutmagan joyimizdan, biz kutmagan jihatimizdan Alloh rizqimizni berib qo'yadi. Bolangiz nimaga shunaqa bo'lib qoldi? Desak aytayaptiki, bolamiz din haqida so'raganda biz jerki berganmiz vaqtida. Ba'zi ota-onalarning nuqsoni bolalarini 20 yoshgacha yosh bola deb o'ylashadi. Oxirgi yillarda mana eng xafa qiladigan gaplardan bittasi bu ham o'zi faqat muammoni aytadigan bo'lib ketganmizda. Domlalari maqom odamlarining oldida ko'tarilib ketib qolgan shekilli qaysidir ma'noda domlani oldiga kelishga qo'rqadi odamlar. Men katta ishlarni hal qilyapman deb turib tepada turib olish kerak emasda, katta ishlar shu kichkina odamlardan tashkil topadi. Odamning hayotida har xil unga arz bo'ladigan narsalar bor, ba'zi muammolar bor. Biz ota-onalarimizga ayta olmaymiz ba'zi paytda. Oila qurayotgan yoshlar birinchi niyatlarini to'g'rilab olishsin. Dindorsansan degan so'zni haqorat kalimasiga aylantirayotgan insonlar o'ylab ko'rishsin. Nima deyshyapti aslida ular? Qanday inson ekanligingizni biling. Ha, siz qadr baland insonman. Men o'zbekman, men musulmonman degan narsani o'zingizni yuragingizga kirgizib oling. Osmondagi bolalar. Osmondagi bolalar. Maqsadimiz o'zining ilmi, salohiyati, tirishqoqligi, mashaqqati, sabri orqali ma'lum muvaffaqiyatga erishgan insonlarni ommaga tanishtirishdan iborat. Hech kim va hech qachon bu loyihaga ma'lum mablag' evaziga chaqirilmaydi. Axborot hamkori kun.uz. Yoshlar ishlari agentligi tomonidan tashkil etilgan Yosh kitobxon tanlovining 10-14 yoshlilar o'rtasidagi musobaqada Ismoilov Muhammad Fozil Dilshodbek o'g'li o'zining ilmi va shijoati bilan g'alaba qozondi. Osmondagi bolalar jamoasi Ismoilov Muhammad Fozil Dilshodbek o'g'lini g'alaba bilan tabriklaydi. Ishonamizki, agar otang hayot bo'lganida sen bilan faxrlangan bo'lar edi. Senga tarbiya bergan onajoningga hamda ustozlaringga chuqur minnatdorchilik bildirib qolamiz. Kelajakda millatimiz faxrlanadigan o'g'lon bo'lishingga tilakdoshmiz. Osmondagi bolalar jamoasi kitobxon yoshlarni qo'llab-quvvatlagani uchun Yoshlar ishlari agentligiga, shu bilan birga Yosh kitobxon tanlovining barcha jamoa a'zolariga o'z samimiy minnatdorchiligini izhor etadi. Osmondagi bolalar. Assalomu alaykum Abdulhamid aka. Alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh. Osmondagi bolalar loyihasining 11-inchi soniga xush kelibsiz. Sizni bu joyda ko'rib turganimdan xursandman. Ayni paytda bu efir ketayotgan paytda Ramazon oyi bo'ladi, Ramazon boshlangan bo'ladi. Alloh taolo butun musulmon ummatiga bu Ramazonni xayrli, barakotli qilsin. Amin. Abdulhamid aka, ko'rsatuvda shuta shartimiz bor. Boshqalarga aytgandek, sizga ham aytaman. Xo'p, demak, birinchi shartimiz sizga savollar shu joyda o'zida berilyapti. Ya'ni avvaldan berilmagan. Ko'pchilik menga shuni aytadi, ya'ni nima uchun bu aytiladi deb. Ko'p holatda ko'ryapmizki, ya'ni umumiy boshqa intervyulardan olib qaralsa, so'raladigan narsa bo'ladi, menga savollarni oldindan berasizmi deyilgan. Va savollar avvaldan berilsa, spiker tomonidan, suhbatdosh tomonidan tayyorgarlik ko'rib qo'yiladi. Va tabiiylik chiqmagandek o'xshaydi, ya'ni inson oldindan tayyorgarlik ko'radi. Xolaga moslashadi, qanaqa gapirsam ekan deb o'yladim. Shuning uchun savollarni shu joyda o'zida beramiz. Tabiiy chiqish maqsadida. Ikkinchisi, siz tomonidan eng yaxshi izohlarga, ya'ni YouTube'dagi izohlarga javob berilishi eng yaxshilariga. Va uchinchisi, bir oydan so'ng eng yaxshi 10 ta izoh egasi bilan siz tomoningizdan Zoom meeting o'tkazilishi. Agar shu 3 ta shartga rozi bo'lsangiz, suhbatimizni boshlaymiz. Inshaalloh, Alloh muyassar qilgancha, muammosi yo'q. Boshlaymiz. Xo'p. Abdulhamid aka Jumanov o'zi kim? Maşallah. Har bitta odamning o'zi qiynaydigan savol bor-ku. Shu meni ko'p qiynaydigan savol o'zimni tanishtirish. Bilmayman, tabiatan o'zimni tanishtirish yoshligimdan juda og'ir bo'lib kelgan. Muhammad Latif domla o'g'li Abdulhamid Jumanov, 33 yosh, Toshkent shahrida tavallud topgan. 133-chi va 16-chi sonli gimnaziya maktablarida tahsil olgan. 2008 yilda Imom Buxoriy nomidagi Toshkent Islom institutini tamomlagan. Hozirda Toshkent shahridagi Dorul Omon jome masjidi imom xatibi, Toshkent Islom instituti o'qituvchisi, O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti magistranti. Biron-bir odamning oldiga borsam, odamlar o'zini tanitadi, falonchi, fistonchiman deydi. Menda ko'p muammo bo'lardi o'zimni tanishtirish uchun.
Yani bu an-anavi savol baribir sizde bu. Takror tushadigan savol. O'ylab ko'rdim, ya'ni nima deb javob bersam bo'lardi deb aytdim. Endi umumiy ma'lumot beriladi, baribir qayerda o'qigan kim. Lekin umuman men o'zimni tanitadigan sifatlarim ichida o'zimga eng yoqadigani, o'zim demak shu sifat bilan aytsam, shu yoshligimdan beri hozirgi kungacha inshaalloh ertaga qaragan paytimda ham bir g'ururlanadigan ismim Abdulhamid Muhammad Latif domlaning o'g'li. Shu mana eng chiroyli ismim shu bu Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ni eshitgansizlar hali tarixda bir so'zlari borki, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga qiyomatda yo'liqqanimda ya Rasululloh, men sizning xodimchingiz Unaysman deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga murojaat qilaman deganlar, bu paytda yoshlari 100 ga yaqinlashib qolgan bo'lgan. Ya'ni 100 ga kirgan odam Rasululloh sallallohu alayhi va sallam 10 yoshlik paytlarida erkalatib chaqirgan otlarini o'zlarini eng chiroyli otlari deb bilganlar. Shuning uchun ham menga alhamdulillah Alloh subhanahu va taolo shunaqangi katta bir baxt berganki, ya'ni bir ahli ilmni xonadonida ulg'ayganligim, otamiz Muhammad Latif domla Alloh subhanahu va taolo umrlarini uzoq qilsin. İnşallah bu musulmonlarga, insoniyatga, ummatga bo'lib turgan yaxshiliklarini Alloh taolo o'z davomli qilsin. Shu o'zimni tanitadigan sifatlarimni ichida eng yaxshi ko'rgan sifatim shu. Muhammad Latif domlaning o'g'li Abdulhamid. Kimsiz degan savolga eng yaxshi javob bu otangizning ismi bilan, ya'ni aytishi, faxrlanib aytishingiz. Shunaqa. Ba'zida hali odamlar tanqid qilib qoladi. Nimaga odam nasl nasabi bilan faxrlanadi deydi. Nima uchun ham faxrlanmaylikki, Alloh subhanahu va taolo buni ham bir ne'mat qilib bergan bo'lsa. Allohni hamma ne'mati, hamma yaxshiligi faxrlanishlikka haqli. Demak, Alloh subhanahu va taolo shunaqa in'omni beribdiki bizga, biz alhamdulillah faxrlanamiz. Endi umumiy 87-yil tug'ilganman. Ya'ni Abdulhamid ismim tug'ilganimdan biri. Ya'ni oilalikman. Yana nima deydi? O'zimizga har doim g'urur olishga harakat qilamiz. Abul Banatman. Demak, farzandlarim hammasi qiz. Qiz farzandlarining otasiman. Alhamdulillah, Alloh hammalarini umrlarini uzoq qilsin, baxt saodatli qilsin. Demak, Toshkent Islom institutini bitirganman 2008-yil. 2008-yildan keyin 1 yil Urganchda madrasada, demak Faxriddin Aroziy nomidagi Islom bilim yurtida mudarris bo'ldim. Keyin Toshkentda Sulton Hoji jami masjidi, Dorussalom jami masjidi, Islomobod jami masjidlarida imom xatib bo'lib ishladim. Va undan keyin yana Faxriddin Aroziyga 1 yil muddat yana darsga mudarrislikka qaytdim. Va hozirgi kunda, demak, Dorul Omon Mirzo Ulug'bek tumani Dorul Omon jami masjidi imom xatibi va shu bilan birgalikda Toshkent Islom institutida hadis va xatoba fanlari bo'yicha mudarrislik vazifamiz ham bor va yana shularga qo'shimcha ravishda hozir O'zbekiston jurnalistika va ommaviy kommunikatsiyalar universiteti magistranti 2-chi bosqich talabasiman. Qo'ying. Shu hozircha holatimiz. Sizni osmondagi bolalar Ramazon soniga chaqirishimi sababi bor. Ya'ni doim o'zi umumiy YouTube'da ham, boshqa joylarda ma'ruz yozishganimda o'zim qalbim o'ram oladi. Ya'ni bu samimiy aytilayotgan gap ko'ngildan va sabablari bor. Ya'ni bugun sizni ko'rsatib yosh avlod, ya'ni yangi imomlarni ochib berish niyatim bor. Masalan, niyatim shu. Shuning uchun savol bermoqchiman sizga. Nima uchun imom xatiblik tanladingiz? Ya'ni boshqa ish qilsangiz ham bo'lardi, masalan, tadbirkorlik qilsangiz bo'lardi doimiy tarzda. Chunki men bilaman, ya'ni imom xatiblar katta oylik olmaydi. Buni tan olib aytaylik. To'g'ri, balki Toshkent shahrida 2 million yoki 3 million oylik bordir. Lekin viloyatlarda biz bilamiz holatni. Masalan, nima uchun o'zingiz uchun mashaqqat tanladingiz? Xo'p, endi to'liqroq tushunish uchun yana o'sha nima deydi, sal pastroqqa tushib gapiraman. Toshkent Islom institutiga birinchi kirgan paytimizda ustozlarimiz so'rashardi, kim nima uchun kirgan degan savol bo'lardi. Ya'ni tabiiy savol hammada. Shu paytda o'zimni, ya'ni kichkinagina 17 yosh bo'lganman institutga kirgan paytimda, o'zimcha bir qoyillatib javob beraman derdim. O'zi haqiqiy javobim shu. Vojibni qilaman deb, farzni qildim deb javob berardim. Ya'ni aytdim, otam o'sha ya'ni din soha vakili bo'lganlari uchun o'zlari Toshkent Islom instituti uzoq yillar faoliyat olib borganlar, ham imom xatiblar, hozirgi kunda ham demak Rossiya Islom universitetida mudarrislik vazifasida ishlab kelyaptilar. Otam ya'ni eskidan, ya'ni ancha muddatdan beri dinni xizmatini qilib yurgan inson. Shuning uchun otamiz bilan bo'lgan suhbatlarini ichida demak o'qish tanlash ya'ni vaqti kelgan paytda otam aytdilarki, agar meni roziligimni xohlasang, shu o'qishda o'qiysan. Boshqa o'qishda o'qishing ham e'tirozim yo'q.
lekin meni rozi bo'ladiganim bu. Deb aytganlar, shuning uchun shu o'qishni tanlaganman. Shu mahatga Toshkent Islom universitetiga birinchi kirgan yilimdan birinchi o'qish paytidanoq o'qishni yaxshi ko'rganman. Keyin yaxshi ko'rib o'qidik, alhamdulillah. Keyin demak, institut bitirgandan keyin shu talabalarini boshqalariga o'xshab biz ham imom bo'lmayman degan qalbimda shunaqa ishtiyoq bor edi. Nima uchun? Sababi haqiqatan ham qiyinligi uchun. Imom xatibni farzandi sifatida imomni yuki na qadar og'irligini bilardik biz. Ayniqsa hozir balki ko'pchilik his qilmas, o'sha 90-yillarda qiyin, murakkab bo'lgan vaziyatlarda biz otalarimiz faoliyat ko'rsatishgan. Shuning uchun bu sohani hali o'zimiz kirib kelmasligimizdan oldin ham ich-ichidan bilardik. Qanaqa muammolari bor, qanaqa holatlari bor, imomlarga haqiqatan qanaqangi darajada og'ir ekanligini bilardim. Shuning uchun imom bo'lmayman. O'qiyman Allohning roziligi uchun bo'ldi. Imom bo'lmayman degan tushunchamiz bor edi. Keyin Allohning o'sha muvaffaqiyati bilan Xorazmda dars berganimizda dars berishni yaxshi ko'rib qolganman. Buni ham bir ajoyib so'zi bor. Amakimning o'g'illari bor, Abdulloh ismlari. Shu kishi bilan bir Rossiyada dars berganlar otam. Mana o'sha Rossiyada birga bo'lganman ular bilan. 2001-yillar atrofida edi. Qaytib keladigan bo'lib qoldik O'zbekistonga. O'zbekistonga qaytayotgan paytimizda amakimning o'g'illari, otam, amakimning o'g'illari, men uchalamiz o'tiribmiz. Men kichkina bo'laman, juda u paytda 14 yoshlar chamamda atrofida paytimda amakimning o'g'li yig'ladi. Alloh subhanahu va taolo yana bizga dars berish nasib qilarmikan deb yig'lovdi. G'ashim keldi mana. Dars berish shunaqa orzu qiladigan narsamikan, yig'laydigan narsamikan deb o'yladimda, haqiqatan bir yil Xorazmda dars berganimdan keyin o'zim ichim uzilib ketdi. Toshkentda baribir bilamiz, kadr ko'proq. Toshkentda o'sha dars berish ozgina kechikdi. Mana hozir endi 1 yil bo'ldi dars berishni boshlaganimga Toshkent Islom universiteti. Keyin kelgandan keyin endi faoliyatimizni davom ettirish uchun imom xatiblik vazifasidan boshqa narsa qolgani yo'q. Nimaga? Chunki odam o'qigan, o'rgangan narsasini o'zini o'rniga qo'ymasa, ilmni isrof qilgan bo'ladi. O'zini umriga nisbatan zulm qilgan bo'ladi. Shuning uchun demak imom xatiblik faoliyatini tanladik. Birinchi Sulton Hoji degan bir kichkinagina jami masjidda imom xatiblik faoliyatini boshlaganman. Bir xillar bu so'zni eshitsa hayron qoladi. O'sha paytda Yusel kompaniyasida operator bo'lib ham ishlaganman. Imom xatiblik bilan barobar edi. Kompaniyada ishlaydigan sheriklarimiz ham ancha sharoitlar yaratib berishgan. Menimcha kompaniyada ishlagan Toshkent Islom universitetining diplomi bilan bitta ham bo'lsam kerak. Allohdan taqdir nasib qildi. Operator bo'lib ishladim. Ishlab turardik. Ishimni to'xtatib, kelib jumaga ma'ruza qilib berib, ketib yana ishga ketardim. Shunaqa qilib ishlaganman. 3 yil davomida ishlaganman. Masjidda, demak, faqatgina ma'ruza va namozgagina kelib turardim xolos. Boshqa odamlarning ishlariga aralashmasdik. Ya'ni marosimlarga, boshqa tadbirlarga ko'p aralashilmasdi. Asosiy vazifa shu masjidda bo'lib turardi. Shunaqa qilib borib, demak, kirishib ketdik ishga. Ya'ni kirishdik degan ma'nodaki, xizmatni lazzatini topishnikni boshladik. Azgina bo'lsa ham. Bir odam keladi oldingizga, demak, dindan savol beradi, unga javob berasiz. Biron bir hojatini eshitasiz, mushkulotini eshitasiz, hayotda bo'lib turgan qiyinchiliklarni, muammolarni eng ko'p eshitadiganlar o'zi imomlar. Bu boshqa masalan davlat xodimlaridan ham ko'ra insonlarning muammosini ko'proq imomlar eshitadi o'zi. Eshitasiz, unga to'g'ri yo'nalish berasiz, kimgadir qanaqadir yordam berasiz, kimgadir nimadirni tushuntirib qo'yasiz, u tushunadi. Shu siz uchun juda katta rohat bo'ladi. Men bir o'rtoqlarimga ham aytadigan bir sodda gapim bor. Shu bir arabiy kitobni o'qib, bir insonga o'qib berib, tushuntirib turib deb qo'ygan rohatimni boshqa narsada topa olmaysizlar deyman. Bir odamga tushuntirib berasiz-da, lekin yuzida tushunganlik natijasini ko'rsangiz, bu boshqacha baxt bu. Bu boshqacha lazzat, bu boshqacha rohat. Shuning uchun alhamdulillah hozir faoliyat qilib turibmiz, hozir faoliyatimizdan rozimiz. Endi Alloh subhanahu va taolo agar umrimizni yana keyingi qismlarida nimani muvaffaqiyat qilib beradigan bo'lsa, nimani bizga ro'para qiladigan bo'lsa, biz hammasiga rozimiz. Inshaalloh Alloh shu dinni xizmatidan uzib qo'ymasa bo'ldi. Shuning uchun hozir kecha kunduzdagi asosiy faoliyatlarimdan bittasi imom xatiblik bo'lsa, lekin meni o'zimga haqiqatan ham hali ham yoqadigan o'qituvchilik. O'sha Toshkent Islom universitetidagi darsim, ya'ni qilib turgan faoliyatimiz hammasidan ko'ra eng yuqoriroq narsa. Inshaalloh dunyoda ham oxiratda ham faxrlansa arziydigan bir martaba maqom o'qituvchilarning maqomi. Shuning uchun bu maqomni hammamiz ham har doim yaxshi ko'ramiz. Abdulhamid aka, hozir yoshlar orasida bitta muammo bor. Ya'ni qanaqa bugun ish topa olmayapman degan yoshlar ko'p. Va ikkinchi tarafi bor. Menga xodim kerak, lekin yo'q degan muammo bor. Bu sababi nima? Men sababini professionallik yo'ligida va bolalarda ikkita narsa bor ekanda. Birinchisi bitta narsani professional darajada bilish
va ikkinchisi o'sha narsani professional darajada ado etish. Bizda shu muammolar bor yoshlarda. Odam birinchi navbatda o'ziga to'g'ri baho qo'yishni bilish kerak. Bu diniy tavsiya ham xuddi shu. Biz o'zimizga o'zimiz yolg'iz qolgan paytda qo'ygan bahoimiz eng to'g'ri baho bo'ladi. Masalan, hech kimni oldida emas, birovni oldida noto'g'ri baho qo'yamiz. O'zimizni nimaga chunki yuqori ko'rsatamiz, chiroyli ko'rsata olamizda, bahoimizni o'zimiz ham oshirib qo'yamiz. Lekin yolg'iz hech kim qolmaganda, xolis o'tirib, men kimman? Mani nima qo'limdan keladi? Shu narsaga aqlim yetadimi, yo'qmi? Shu narsani tushunamanmi, yo'qmi? Aytaman, hozirgi odamlar ikki qismga bo'linadi. Masalan, nazariyachilar deyman men. Nazariy bilimi yuqori bo'lgan, o'zimiz taniydigan tanishlarimizni, do'stlarimizni orasida ham bor. Nazariy bilimlari yuqori. Lekin amaliyotga keladigan bo'lsa, o'sha narsani tatbiq qilishlikni bilishmaydi. O'sha narsani bilgan narsasini ishlata olmaydi. Bunga ehtimol ishlatib ko'rmaganliklari sabab bo'lishi mumkin, yoki bo'lmasa qalbidagi qo'rqoqlik bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa yana 3-chi jihat aytamanki, demak, o'sha ishni bilyapti, lekin mohiyatini tushunmayapti. Man yugidillahu bihi khayran yufaqqihu fid din. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari bor-ku, ya'ni kimga Alloh subhanahu va taolo yaxshilikni xohlasa, unga Alloh taolo dinda faqih qilib qo'yadi. Dinni negiziga boradigan qilib qo'yadi. Xuddi shunaqa har bitta ishni negiziga bora olmaydi ko'pchilik deb o'ylayman. Negiziga bora olmaydi-da, keyin o'zini haqsiz bo'lgan o'ringa qo'yib qo'yadi. Shu ishni qila olaman deb. Biz masalan kompyuter sohasi bo'lsin, yo til sohasi bo'lsin, yo boshqa soha bo'lsin, o'sha narsani mukammal bilmasligimiz mumkin. O'sha narsani ustasi bo'lmasligimiz mumkin. O'qigandirmiz, ilm olgandirmiz, bizga ko'pchilik tushuntirgandir, eng yuqori ustozlar dars bergandir. Lekin o'sha narsa biz ichimizga kirmagan. O'sha narsada nasibamiz to'liq yo'q. Shuning uchun demak, ola olmayapmizmi, tushuna olmayapmizmi, kirishmaganimiz yaxshi. O'sha narsa bilan shug'ullanmaganimiz yaxshi. Hamma ham dunyoda masalan mana oddiy diniy nuqtai nazardan gapiraman. Bir Qur'on yodlashni 20 ta bola boshlaydi barobar. To'g'rimi? 20 ta bola barobar Qur'on yodlashni boshlaydi, lekin natija hammasida har xil bo'ladi. Buni yaxshi bilasiz. 20 ta bola barobar hofizul Qur'on bo'lib chiqa olmaydi. To'g'rimi? Masalan, fiqh fakultetida 20 ta bola o'qiydi, 20 ta bola faqih bo'lib chiqa olmaydi. Qanchadir qismi chiqadi, qanchadir qismi ola olmaydi. Lekin dars hammaga bir xil o'tilgan. Soat bir xil, ustozlar bir xil, sharoit bir xil, holat bir xil, lekin natijalar har xil. Nima desa bu narsa isbotki, demak bizga hamma ham bir xil ola olmaydi, hamma ham bir xil bo'la olmaydi. Yana bu narsani isbotini biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sahobalarida ko'rishimiz ham mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sahobalarini hammalarining maqomlari har xil edi. Hammasi ham Abu Bakr emas, hammasi ham Umar emas, hammasi ham Usmon, hammasi ham Ali radhiyallohu anhumlardek emas. Demak, Abdulloh ibn Abbos boshqa, Abdulloh ibn Mas'udning maqomlari boshqa, va hokazo va hokazo sahobalarning darajalari, maqomlari ularga berilgan qobiliyatga ko'ra hammalariniki har xil. Qaysidirlar fiqhda, qaysidirlardir tafsirda yoki masalan boshqa sohada peshqadam, lekin boshqalarini maqomlarini Alloh taolo yuqori qildi, lekin ularga ilmdan ba'zi fazillar berilgan yo'q, ba'zi maqomlar berilgan yo'q. Shuning uchun bir ishni agar biz mohiyatini tushunmayapmizmi, shu ishga kirishmasligimiz kerak. Bizning nasibamiz nimaligini bilmaganligimiz hamma ishga ham burnimizni tiqmasligimizga o'z aslida sabab bo'lish kerak. Agar nasibamiz bo'ladigan bo'lsa, biz oddiy ishdan ham katta natijalarni topishimiz mumkin. Men shu ishni qilmasam boy bo'lmayman deydi hozir. Masalan, zamonda texnologiyalar rivojlanib ketganda hozir IT deymiz va hamma IT-chi bo'lishlikni xohlaydi. IT kompaniyada ishlay, u bo'lsin, bu bo'lsin. Nimaga? Chunki programmistlarni, dasturchilarni oyligi baland ekan, mutaxassisligi yuqori ekan, talab kuchli ekan bugun deydi. Hamma yoppasiga o'xshlikni boshlaydi. Lekin hammasi ham yaxshi bo'lib chiqa olmaydi. To'g'rimi? Hammasi ham maqsad deb chiqa olmaydi. Pul uchun bo'lib qolyapti-da. Shunaqa. Shuning uchun demak, bola agar bilmayaptimi, tushunmayaptimi, mohiyatga bormayaptimi, kirishmaslik kerak. Shuning uchun mohiyatni bilishga harakat qilish kerak. Mohiyatni bilsak, demak, o'sha ishni mutaxassisi bo'la olamiz. O'sha ishni yaxshilab bajara olamiz. Biz kompyuterni tushunmasak, demak, yerni tushunishimiz mumkin. Boshqa sohani yaxshi bilishimiz mumkin. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Yana bitta muammoimiz bor, Abdulhamid aka. Men bitta bola bilan savol-javob qildim, ya'ni suhbatlashdim, to'g'ri. Nima yo'nalish tanlading desam, men falonniki yo'nalish tanladim, shunaqa institut tanladim. Nimaga deb so'radim. Oylik kattada dedi. Men oylik kattada dedi-da,
hisob kitob qildimi? Yo, unaqa oli, ya'ni baland emas-ku aslida desam, yo, aka, buni levisi bor-da dedi. Bugun shunaqa narsa bo'ldiki, ya'ni bugun levini, ya'ni aslida bu harom bo'lgan narsa, ya'ni korrupsiya deydi yoki boshqa nima dunyoviy tanlar bilan aytilganda shunchaki yengil qabul qilish. Hali u ishni tanlamagan, hali u ishni o'qimagan, o'qishni orzu qilyapti, levis ko'p bo'lganlik uchun, ya'ni bu narsani yengil hazm qiladigan darajaga kelib qoldik. Bugun yoshlar, ya'ni levi o'zi tabiiy jarayon deb biladi va buni or emas, haligi faxr deb bilyapti. Ya xonsa xursantiradigan narsa, buni baribir asli taqaladigan narsa shu farzandni, o'sha bolani tarbiyasi deymiz. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Tarbiyaga demak aybni qo'yishga majburmiz. Nimaga? Chunki u to'g'ri yo'nalish olmagan, to'g'ri tarbiya olmagan oilasida. Ha? Masalan, levi degan tushunchani qabul qilish uchun demak, o'sha narsani halol sanash kerak, to'g'rimi? Agar shu narsani qalbida harom deb bilganda edi u bola, bu narsaga kirishmas edi. Bu gapni gapirmas edi kerak bo'lsa, to'g'rimi? Harom deb turibdi, harom deb bilyapti, kirishmaydi. Odamda o'zi shunaqa tushuncha bor, bir narsani yomon deb bilsa kirishmaydi. Inson tabiatida shunaqa tabiiy fitrat bor. Ha, tabiiy fitratlarimiz, agar biz haddan tashqari gunohlarga botib ketmasak, buzilib ketishi qiyin. Demak, Alloh subhanahu va taolo yaratgan fitratimiz bor. Shu fitratimiz bilan biz o'zimizni har doim tomdan tashlab yormaymiz. To'g'rimi? Yurgan yo'limizda, demak, chuqurlariga qarab yuramiz. Ha, o'zimizga zarar keltiradigan narsalardan o'zimizni ehtiyot qilib yuramiz. Xuddi shunaqa tabiiy inson o'ylaydiki, bu nima? Bu birovning haqqi degan narsa, bu narsada menga yaxshilik bo'lmaydi deganga o'xshagan oddiy, soddaroq tushunchalar bo'ladi. Endi shu tushunchalari butkul yo'q bo'lib ketishi, hali ishga kirmasdan turib, hali bir narsaga kirishmasdan, kerak bo'lsa ilmini olmasdan turib, kelajakda gunoh qilishni o'ylab turib harakat qilish bu bolani tarbiyasida ancha nuqson borligiga dalolat qiladi. Agar bu bola bilganda ediki, birinchi navbatda rizq nima? Ha, rizq Alloh subhanahu va taoloni unga qismlab bergan ne'mati. Alloh subhanahu va taoloni va'dasi bor. Ha, kimda kim Alloh subhanahu va taologa taqvo qiladigan bo'lsa, Alloh taolo unga chiqadigan yo'lni berib qo'yadi. Dunyoda banda chiqa olmaydigan muammo yo'q. Dunyodagi hamma muammoning yechimi bor. Yechimi qayerda desa, yechimi Alloh subhanahu va taoloda. Alloh subhanahu va taoloni hech narsa qolib qola olmaydi. Hamma mushkulotni yechimi Allohda. Demak, Allohga qaytgan, Alloh subhanahu va taolo yuzlangan bandani ishini Alloh subhanahu va taolo hal qilib qo'yadi va uni u o'ylamagan joydan Alloh rizqlantirib qo'yadi. Biz kutmagan joyimizdan, biz kutmagan jihatimizdan Alloh rizqimizni berib qo'yadi. Boy aytganim deylik, bolaga qaytamiz, u rizq tushunchasini to'liq bilish kerak edi. U halol haromni ajratishni bilishlik kerak edi, tarbiyasini to'g'ri qilish kerak edi va undan keyingi tavakkal Alloh subhanahu va taolo uni tashab qo'ymasligini bilgandan keyin bu gapni gapirmas edi. Men hayotda o'zimni o'rnimni topishga harakat qilyapman degan javobni berganda to'g'ri bo'lardi. Demak, men shu yo'nalishni tanlab ko'rdim. Bugun mana oldimda shu turibdi. Ehtimol shu narsada mana rizqim bordir. Ertaga agar shu narsada rizqim bo'lmasa, Alloh taolo boshqa rizq eshigini ochib qo'yadi, o'sha yerga boraman. Men bilmayman nima bo'lishini. Hayotim qanaqa bo'lishini bilmayman, chunki bugun bitta o'tirishimizni ikki kun oldin hech qaysimiz bilmasdik. Shu masalan, shu dasturxonning ustidagi suvda bir hoplam bo'lsa ham nasibamiz bor ekan, Alloh taolo keltirdi. Demak, ertaga yana qayerda bo'lamiz, qaysi holatda bo'lamiz, Alloh subhanahu va taolo biladi. Shu narsani bolalarga yoshliklaridanoq tushuntirish kerak. Kichkina paytlardan tushuntirish kerak. Biz diniy tarbiya mavzusida aytamanki, ba'zi ota-onalarning nuqsoni bolalarini 20 yoshgacha yosh bola deb o'ylashadi. 20 yoshgacha bolamizni yosh deb o'ylaymiz. Lekin biz bugun faxrlanayotgan allomalarimizni hayotlarini o'qiydigan bo'lsak, hammalari deyarli 7 yoshgacha qori bo'lib bo'lgan. Qaysi allomamizni o'sha biz bugun bobomiz deb faxrlanamiz? Masalan, Beruniylar bilan, Imom Buxoriylar bilan, Termiziylar bilan, boshqa allomalarimiz bilan faxrlanamiz. Hammalari 7 yoshda, uzog'i 8 yoki bo'lsa 9 yoshda qori bo'lib bo'lgan. Demak, biz bugun bolamiz uxlaversin, bu hali yosh, bu hali dinni tushunmaydi, bu hali dinni bilmaydi, bunga hali bu narsalarni eshitishga og'ir deb turgan paytda ularni aqllari shakllanib bo'lgan. Bugun ham xuddi shunaqa. Insonlar o'zgargan yo'q, insonni fiziyonomiyasi o'zgargan yo'q. Aql Alloh subhanahu va taolo qanday yaratgan bo'lsa xuddi shunaqa turibdi. Ular qanday ola olgan bo'lsa bugungi odamlar ham xuddi shunday ola oladi. Demak, farzandlarni kichkinalik paytidan o'rgatish kerak. Bu baribir ota-onaning nuqsoni bo'ladi. Bu masalan hozirgi bolada endi kim qanaqa fikr bildiradi, lekin asosiy katta mas'uliyat ota-onasining zimmasida. Ota-onasi bildirmadi, ota-onasi o'rgatmadi, to'g'ri yo'nalish bermadi, bu bola adashib qoldi.
bu bola hata qilib qo'ydi. Endi hozir xato qilib qo'ydiki, xatoni boshida turibdi. Agar yana tashab qo'yadigan bo'lsa, yana bu bola to'g'rilanmaydigan bo'lsa, ertaga bundan katta bir jinoyatchi chiqadi, katta zarar ko'nanda chiqadi. Odamlarga foydani o'rniga aksi bo'ladigan bo'lib qoladi. Abdurahmat aka, bitta savol beraman. To'g'ri, bu javobi bizda emas, lekin savol berishimiz shart shu yerda. Ota-ona bolasiga matematika o'rgatmoqchi bo'lsa, matematika ustozining oldiga olib boradi. Xo'p. Ota-ona farzandini ona tilida o'qimoqchi bo'lsa, ona tilida ustozga olib boradi. Bugun men bilaman, ya'ni bugun 18 yoshgacha to'lmaganlar diniy ta'lim muassasalariga o'qishga kira olmaydi. Ya'ni o'z-o'zidan bu degani diniy ta'lim ola olmaydi. Bugun va ishonaman, Alloh taolo bizni shu kunlarga yetkazsin. Qalban shu kunni kutamiz va bir kun kelib bu narsalar hal bo'ladi. Men shuni deb bilaman. Men shunga ishonaman, qattiq ishonaman. Ya'ni bu narsa, bu qonunlar o'zgarishiga ishonaman. Va shu bu bugungacha, ya'ni ota-ona nima qilsin bolasiga diniy ta'lim berishlik uchun? Agar o'zida bo'lmasa, yana aytdi, matematika o'rganmoqchi bo'lsa, kim oldiga boradi, uni oldiga boradi. Endi haligi nima deydi, odamlarga muammoni tashlagandan ko'ra birinchi hal qilishga yordam berganimiz yaxshi, tabiiy. Diniy ta'limga ta'lim bermayapsiz deb turib muammoni ko'ndalang qo'yganimizdan keyin uni yechimini aytishimiz kerak. Ba'zi o'rinlarda biz ya'ni imom xatibligimiz uchun shu Qur'on ta'limi haqida, Qur'onning fazli haqida ma'ruza qilsak, odamlar o'zida bunaqa savol chiqadi. Hali marosimni tark etmasimizdan turib, "Xo'p, domla, qayerda Qur'on o'rganinglik?" degan gapni gapirishadi. Men endi ularga o'zlariga tashlaymanda javobni. Shunaqa deb tushuntiramanki, biz sizlar hech qaysilarga pul topishni o'rgatmagan edik. Sizlar pul topishni bilasizlar. Pulni topishni o'rgandinglar-ku, dunyoda yashashni o'rgandinglar. Xuddi shunaqa buni ham aslida yechimini qilishga harakat qiladigan bo'lsalar, yechimini topasizlar deb aytaman. Alhamdulillah, o'sha bugun biz yomonlik bilan eslaydigan o'sha sobiq ittifoq davrida ham ota-bobolarimiz o'qishdi, dinni saqlab qolishdi. Qanaqa mushkulotlar bilan dinni saqlab qolishgan. Bitta dona misol aytib beraman. Ko'p bunaqa misollari kerak bo'lsa, bu ko'rsatuvni ko'rganlar ham ko'p bor, eshitishgan. Bir joyda o'sha muxtasar kitobini o'qish uchun katta dalani o'rtasiga qamish ekilingan dalani o'rtasiga kelib o'qishgan. Ustoz bir tomondan, ikkita shogird ikkita tomondan kelib qamishning o'rtasida peshin paytida kirishgan. Peshin paytida qamishzorning ichiga aqli bor odam kirmaydi. Uni tekshirib keladigan odam ham kirmaydi. Kelib o'rtasida turib, o'sha yerda muxtasar o'qilingan. O'sha yerda kitob o'qilingan. Demoqchimanki, bugun ota-ona azgina harakat qilsa, harakatsiz hech qachon natija bo'lmaydi. Harakatsiz, mashaqqatsiz aslida ilm o'rganilmaydi. Ilm hech qachon tekin bo'lmagan. Ya'ni tekin degandagi nima ma'noda aytayapman? Pul ma'nosida aytayotganim yo'q. Tekin degani eshigimiz tegiga kelib turmagan hech qachon. O'sha Oybekning Navoiy asarini o'qigan paytimda, o'sha maktabda o'qib yurgan paytimizda o'qiganman. Hozir endi so'zma-so'z balki eslay olmasman, shunaqa bir epizod borki, Alisher Navoiy yoshliklarida otalari madrasaga jo'natish arafasida ketadigan, ya'ni ertasi kuni madrasaga ketadigan kunlari bir kun oldin mahallada o'rtoqlari bilan o'ynaganlar ko'chada. O'rtoqlari bilan o'ynaganlarida do'stlari kambag'alroq bo'lgan, o'sha Alisher Navoiy bilan suhbatlashib qolishgan. Suhbatlashib qolib, madrasa haqida, ta'lim yaxshiligi, o'rtoqlari ham o'qishni xohlashligini aytganda deydi, yosh Navoiy, yosh Alisher haligi o'rtog'ini ko'ngli o'ksib qolmasligi uchun men ertaga madrasaga ketyapman degan so'zni gapirmagan degan bir qism bor. Shuni o'qiganimda, ya'ni aytamanki, ha, o'sha paytda ham ilm o'rganish oson bo'lmagan. Ilm olish mashaqqat bo'lgan, ma'lum bir mablag'ni talab qilgan yoki bo'lmasa Imom Buxoriy rahmatullohi alayh umrlarini bir sarhisob qilib chiqadigan bo'lsak, bitta joyda turib Buxoroni o'zida o'tirib ilm o'rganmaganlar. Masalan, Makkaga, Madinaga, Basraga, Kufaga, Damashqqa va hokazo qayerda hadis bor, qayerda hadis biladigan inson bor desa, o'sha yerga harakat qilganlar. Shuning uchun ilm bugun bor. Diyorlarimizda bugun ilm bor. Diyorlarimizda bugun Qur'on bor. Faqatgina boshni ko'tarib harakat qilish kerak. Oson bo'lmaydi, to'g'ri. Oson yechim yo'q, eshigimiz tagida shunda uyimizdan chiqsak, eshigimiz tagida katta qilib Qur'on o'rgataman deb yozib qo'ygan joy yo'q. To'g'rimi? Hozir yo'q bu narsa, tabiiy. Lekin o'rganishni ilojini qilishlik bor. Buni odamlar yaxshi bilishadi, yaxshi tushunishadi. Eng oddiy misol aytamanki, masalan, ota-ona, mayli, agar bolalar o'rganishni imkoniyati bo'lmayaptimi, 18 yoshdan oshganlarni o'rganish imkoniyati bor. Ota-ona o'zi o'rgansin. O'zi o'qisin, o'zi izlansin. Shunaqa insonlarni bilamizki, hozir kecha kunduzda o'sha onlayn orqali Qur'onni o'qishni o'rganishdi.
kelib turib, imtihon qilib qo'ying deb so'rashadi. Eshitib ko'ramiz. Mashalloh, hayvon qolam, qayerda o'rgandingiz? To'g'risini ayting, kim o'rgatdi sizga? Desak, yo'q, mana shu prilojeniyadan o'qidim. Ikkimiz faloncha qor ekanmi, qiroatlaridan so'zma-so'z qaytarib o'rgandim dedi. Bitta yarimta xato qiladi, xolos. Demak, umumiy to'g'rilanishga harakat qilishyapti. Shular o'rganyapti, bolalariga o'rgatishyapti. Farzandlariga o'rgatishyapti. Xuddi shunaqa imkoniyatlar bor. Iloj qilaman desa, iloj ko'p. Bahona qilaman desak, bahona ham ko'p. Shuning uchun ilmga har doim boriladi. Ilm o'sha riyozat chekiladi, mashaqqat chekiladi. Mashaqqatdan keyingina ilm beriladi. U biz yoshligimizda buvilarimiz ko'p aytadigan so'zlari bor edilar. Alloh rahmat qilsin. Aytardilarki, ilm nina bilan quduq qazish, ya'ni bu mashoyixlarning gapi. Nimaga desa, nina bilan quduq qazib ko'rganmisiz o'tirib, bir ko'rib ko'ring, hech yaqin orada natija bo'lmaydi. Oson bo'lmaydi. Biz xalqlarimiz shu diniy ta'limga bir da'vo qilayotgan deymiz. Da'vogar xolos-da hozir. Da'vo qilayotganlarning hammalari tez, oson natija xohlashadi. Shu bir oyda qori bo'lib qolishsa, bir oyda dinni tushunadigan bo'lib qolishsa, bir oyda shu hadislarni o'qib tarjima qiladigan bo'lib qolishsa, deganga o'xshagan oson yo'q, yillar kerak bo'ladi. Ya, bedor tunlar kerak bo'ladi. Yana o'zimni hayotimdan bir misol qilib aytaman. Men Toshkent Islom institutiga kirguncha otamda o'qiganman o'zi. O'sha o'zimizning uyimizda otamda dars olganman, ta'lim olganman. Bu endi haqiqat, balki to'g'risini aytingiz deb aytganingiz. Balki aytgandagi bir eshitgan odamga bir g'alati tuyular, lekin institutga kirgunimcha yig'lamasdan dars topshirmaganman men. Albatta, har bitta kitobimni varrog'i ko'zim yoshini ko'rgan. Nimaga? Chunki o'sha kalta yeb, o'qib, zahmat chekib ko'rganman, lekin o'sha kunimga hozir xursandman. Agar otam endi bolam mayli bo'lmadi deb rahmlari kelib yoki bo'lmasa taslim bo'lib qolganlarida ehtimol bu kunlarni ko'rmasdim. Bu Alloh subhanahu va taolaning in'omini ko'rmasdim. Shuning uchun ota-ona azgina qattiqroq bo'lish kerak ilm o'rgatishga, ayniqsa xosatan diniy ilmda. Mayli bitta farzandimizni o'qityapmiz, qori bo'la olmas, 30 bor yotla olmas. Alloh subhanahu va taolo qancha bergancha harakat qilish kerak. Sharoitni yaratib berish kerak, va hokazo va hokazo, u yoqqa yugurish kerak, bu yoqqa yugurish kerak, albatta iloj topiladi. Siz aytgan yengil kunlar ham inshaalloh kelar. Lekin bugun musulmon odam bugungi hayoti bilan yashaydi. Bugungi hayotini isloh qilishlikka harakat qiladi. Otamni ko'p gapiraman o'zi, nasihatlardan, ya'ni nima deydi, eng yaxshi gapim aytdim otam haqidagi gapim deb. Nasihatlardan bittasi, sen armiyada yashayotgan odamga o'xshab yashamagan derdilar. Shu gapni ko'p aytardilar. Men armiyaga bormaganman, lekin shu bitta so'z bilan tushuntirib berardilarki, armiyaga boradigan inson qanaqa desa, armiyaga borgan odam ketadigan kunini kutib yashaydi. Ertaga ketaman deb yashaydi. Shuning uchun o'tga joylashmaydi u. Biz shu hayotda yashayapmiz, biz joylashdik hayotga. Shu hayotga moslashishimiz kerak endi. Shu hayotdan, shu sharoitdan o'zimizni sharoitimiz yaratishimiz kerak. Bizga hech kim sharoit yaratib bermaydi. O'zimizgina natijaga erishish uchun o'zimizni sharoitimizni o'zimiz yaratamiz. Osmondagi bolalar. Axborot hamkori kun.uz. Abdurahmid aka, diniy ilmda yoshlikda berilmasi juda katta oqibatlarga olib kelar ekan. Shunaqa. Xo'p, nafaqat bu ilm, ya'ni diniy ilm yo'qligidan yoshligida bo'lsa, yosh katta bo'lgandan keyin agar diniy ilm noto'g'ri olib qo'yilsa, yomon oqibatlar olib kelar ekan. Masalan, bugun Facebookda bo'lgan janjallarni 5 yil oldin ko'rarmidik? Rost ko'rmasdik. Sababi nima bo'ldi? Ular ilmni, diniy ilmni tashqaridan va boshqa mazhablardan olindi yoki boshqa yo'llardan olindi. Bugun endi tarafkashliklar boshlandi. Bu endi hozir nima deydi? Savollaringiz yurakka tegadigan, savol bo'ldi o'zi. Buni hammamiz yaxshi yechimini xohlaymiz, orzu qilamiz. Shu mani ko'p orzularimdan bittasi, ya'ni aytamanki, hammamiz da'voyimiz nima? Hammamiz da'voyimiz bitta. La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Demak, da'voyimiz hammamizniki jannat. Demak, da'vo bittada, harakat hammada har xil. Yo'nalish hammada har xil. Jamoalanib ketib qolganmiz, firqalanib ketib qolganmiz, birlashlikka harakat qilmaymiz. Bu bitta muammo. Aytganingizdek, endi xo'p, bu muammo nimadan paydo bo'ldi desa, odamlarda haqiqatan ham diniy ta'lim bo'lmagandan keyin insonda dinga muhtojlik bor. Dinni qayerdandir o'rganishga harakat qiladi. Men buni misolini o'sha bir 3-4 yil bo'ldi adashmasam, oldingi qilingan bir ishdan misol qilib aytaman. Karva soqovlar
demek Toshkent shahrida Karvasoqollar jamiyati bor. Demek ki şu jamiyat bilan hamkorlikda ularga dinni o'rgatishlikka harakat qildik. Dinni o'rgatdik va o'sha paytda men 2000-yinchi yillar atrofida eshitgan bir muammoim bor edi. Lekin u paytda o'zim ancha kichkina bo'lganman, yosh bo'lganman. Karvasoqollarga Koreyadan demek yordam kelgan, ijtimoiy yordam, ijtimoiy ko'mak kelganda ularni o'zlari taklif qilib, cherkovlarga taklif qilishgan. O'sha paytda bo'lgan shu narsalar. Cherkovlarga taklif qilingan, ular bilib-bilmasdan, tushunib-tushunmasdan cherkovga kirgan, ya'ni ko'nikma hosil bo'lgan, kerak bo'lsa o'zlarini ibodatlarini qildirgan va hokazo qilib, hozir kecha kunduzda 10 yillik, 15 yillik yoki bo'lmasa undan ham ko'proq bo'lgan, demak, o'zini dinini, islom dinini o'zgartirib, boshqa dinga o'tib ketgan, demak, buni endi murtad deymiz, dinni tark qilib ketgan bazı bir vatandaşlarımız var. Ular qaysi holatda bo'lishdan qat'i nazar bizning vatandaşlarımız, bizning dindoshlarimiz. Endi ularga nima muammosi bor edi desa, o'sha ba'zilarini xonadonlariga bordikda, ota-onalari taklif qilishdi. Bolangiz nimaga shunaqa bo'lib qoldi desak, aytayaptiki, bolamiz din haqida so'raganda biz jerga berganmiz vaqtida. Nimaga desa, kerak bo'lsa o'zi bilmagan, ota-onani o'zi bilmagan va farzandiga tushuntirib bera oladigan darajada ham bilmagan. Ularga tushuntirish ham biroz qiyinda, yechimni o'sha vaqtida olishlikka harakat qilishmagan. Davolashga endi birinchi hali yara ko'rinishi boshlagan paytda uni tuzatishga harakat qilishmagan. Endi gazaga qolib ketib shu darajada turib olganlar borki, oilalar 2ga 3ga bo'linib ketdi. Ya'ni men karlar jamiyati haqida aytayapman. Undan boshqa jamiyatlarda, sog'lom insonlarda ham bor shu. Toshkent viloyatining ba'zi bir hududlarida yo boshqa viloyatlarimizda shunaqa muammolar bor. Missionerlik oqibatida islom dinidan chiqib, demak, ularni yo'nalishlariga, ularni demak taraflariga o'tib qolgan vatandoshlarimiz, dindoshlarimiz bor. Nimaga bu narsa bo'ldi desa, boya aytgandek, diniy bilim to'g'ri bo'lmaganligi, diniy bilim o'rgatilmaganligidan. Bitta tomon. Endi ikkinchi tomon, xo'p, musulmon bo'lib turganlar, ibodat qilayotganlarni boshqa firqalarga, boshqa demak jamoalarga qo'shilib qolayotganda nima bu? U ham xuddi shu. Muammo bitta. Hamma kasalni muammosi bitta. Muammosi o'rgatilmadi, yoki bo'lmasa qaysidir ma'noda yashirilindi, aytilmadi, bekitilindi, boshqa qilindi, boricha to'g'risi ko'rsatib berilmadi, keyin uni o'rnini noto'g'risi egallashlikni boshladi. Noto'g'risi egallagandan keyin bugun aytganingizdek, agressiya bor, muammo bor. O'zi ba'zi ma'ruzalarga qo'yilgan kommentariyalarni o'qimaslikka harakat qilaman. Chunki bir Ali Bernard Shaw'ni bir ajoyib gapi bordi. Demokratiyani eng katta xatosi deydi, har qanaqangi jinnini eshitishga majbur qilgani deydi. Ya'ni har qanaqangi jinnini seni eshitishga majbur qiladi deydi. Odamga siz gapiring desa, yo'q, men bilmayman demas ekanda hech qachon. Men gapirishim kerak ekan deb, endi deb shu og'ziga kelgan gapi gapiraverar ekan. Xuddi shunaqa Facebook ham shunaqangi manzilga aylanib qoldiki, hozir shu gapirish kerak ekan, qo'limda klaviatura turibdi ekan, shu bossam so'zlar chiqar ekan deb shu xohlagan narsasini bosib yozib odamlarga taqdim qilishni boshlashdi. Bosishdan oldin, yozishdan oldin o'ylamayapti, fikrlamayapti. Yo'q, men bilgan narsa hech narsa emas. Men bir jihatni bilyapman, xolos. Deb turib bir o'zini to'xtatishlikni bilmaydi. Mana shu fiqhiy mavzular deylik, fiqhiy mavzularda talashadigan ko'pchilik yoshlarga men aytamanki, biron bitta fiqhiy kitob o'qib chiqqanmisiz desam yo'q deydi. O'qib chiqqan narsasi 4 ta tarjima yoki bo'lmasa 3 ta videorolik ko'rgan xolos. Keyin talashishni boshlaydi, kelib domla bilan talashadi. Falon-falon hadis bor deydi. Hadisni raviysi kim desa bilmaydi. Qani arabchasini aytib bergan desa bilmaydi. Va hokazo, demak, so'ziga og'ziga erk beraveradi. Shu yoshlarga aytamanki, yo tortishmang, talashmang deb bitta gap aytaman. Bitta fiqh kitobini o'qib chiqing. O'zbek tilida hozir alhamdulillah kitoblarimiz, adabiyotlarimiz ko'paydi. Shularning ichida eng durdonalari Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhini Kifoya degan fiqhda, Hanafi fiqhda yozgan kitoblari. Shu kitobni olib o'qib chiqing. Birinchi sizda nima bo'ladi? Birinchi sizda Abu Hanifa rahmatullohi alayhini, demak, mazhablari, ya'ni Hanafi mazhabida dalilsiz gap gapirilmaganini ko'rasiz. Demak, sizga Hanafilarni dalili yo'q deb gapirayotgan odam noto'g'ri gapirganligini bilasiz. Demak, Hanafilarni ham har bitta gapini orqasida hadisi bor ekanligini ko'rasiz. Birinchi bitta kitob o'qib chiqing deyman. Keyin ketidan ikkinchi kitob o'qib chiqingda qaytib kelib, bo'ldi, men mazhabni eng qattiq o'qiydigan odam bo'laman deysiz. Nimaga? Chunki bitta kitobni o'qiysiz, bitta ma'lumot oldingizda, ikkinchisini o'qib turib, boshqa ma'lumotni o'qiganingizdan keyin, yo'q, to'xta. Bitta ustozni mustahkam ushlamasam adashib qolar ekanman. Demak, ko'chaga agar o'zim yolg'iz chiqadigan bo'lsam adashib qolar ekanman. Ko'chaga chiqsangiz yo'l ko'p. To'g'rimi? Masalan, shu yerda turganimizda bo'lsa, hozir kimdir ko'chaga chiqib, "Men xalqlar do'stligiga bormoqchiman" desa, bu tomonga ketsa ham boradi. U yoqqa ketsa ham boradi, bu yoqqa ketsa ham boradi. To'g'rimi?
Fakat yine kaysi bir tekis doğru boradı, kaysi dur aylanıp, kıynalıp, ağırlık bilen boradı. Köçede yol ko'p. Adashib qolish mumkin. Shuning uchun ustozni ushlash o'zi hamma narsadan afzal hisoblanadi. Va endi ustoz ushlayotgan paytimizda ham ustozni kimligini bilib ushlashligimiz kerak. Biz taniydigan, biz biladigan ustozni ushlashligimiz kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqlarida o'sha Habashistonda hijrat sahobalar hijrat qilganlarida Najoshiy bilan bo'lgan suhbatdan bitta dona so'zni aytamanki, shu Najoshiyga Ja'far radıyallahu anhu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haklarda etkilerde bir gap aytardı dedi. Yani biz onu taniydigan insan. Biz onu bilemez. Yani biz onu taniyimiz kimligini, otasini taniyimiz, naslini, nasabini taniyimiz. O şey insan bizge peygamber bo'lib yuborilandi. Xuddi shunaqa biz dinimizni olmoqchi bo'lgan odamimizni tanishimiz kerak. Bilishimiz kerak. U kim u? U insan qanday insan? Uni ilm manbasi qayerga boradi? İlim manba Qur'onga hadisga boradi degan umumiy javob bo'lmaydi. Hammamiz aytamiz Qur'on va hadis deymiz, lekin Qur'on va hadisga hozir biz to'g'ridan-to'g'ri ulana olmaymiz. Ustozlar orqali ulanamiz. To'g'rimi? Masalan, men otamdan o'rgandim, otam ustozidan, ustozi undan bo'lib, nechta o'sha bosqichiga qarab turib, silsila bilan bog'lanib Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga bog'lanamiz. İlim suyaniladigan ilim xuddi shu. Suyaniladigan ilm, mana Sahih Buxoriyni o'qigan, mana turibdi-ku hadis, mana Qur'onni o'qi, tafsirni o'qi, arabcha bilmaydi baribir. Demak, falonchini tarjimasini o'qi, falonchini ma'nosini o'qiginda bo'ldi, hukm chiqazib ketaver, bu din emas bu. Din o'sha ustozga suyanib turib, ustoz orqali vositasida o'rganiladigan narsani endi din deydi. Shuning uchun endi yoshlarimizga yo'nalish shu, lekin xato baribir bor. Tan olishimiz kerak bo'lgan xato borki, o'rgatmaganimiz uchun, ya'ni men o'zimni nazarda tutayotganim yo'q, endi ko'p o'rgatadigan insonlarda ba'zi nuqsonliklar bo'lib qolganligi uchun, demak, xato narsalar, ya'ni yuzaki qarashlar yoki bo'lmasa ba'zi bir tanqidiy fikrlar bilan kishilar xato yo'nalishga kirib ketib qolishdi. Va endi shu xatosini mayli, xato bo'lib turibdimi, shu xatoni endi boshqalarga singdirishga ham harakat qilish kuchayib ketib qoldi. O'zining fikrlari bilan, chiqishlari bilan, o'sha video rolik deymizmi yo boshqa kommentariyalari bilanmi, izohlari bilan shunaqa so'zlarni gapiradiganlar ko'payib ketib qoldi hozir. Abdulhamid aka, men qo'rqaman. Men yoshlarni bugun ular o'rgatayotganlar, ya'ni tashqaridan yoki umumiy o'rgatayotganlar, ularning mediasi ham zo'r ishlaydi. Ishlari juda sifatli, har qanaqa savolga javob beradi. Va qo'rqamizki, bugun internet rivojlanib ketgan zamonda biz aybdormiz, Abdulhamid aka. Agar ertaga tarafkashliklar ko'payib ketsa, bilaylikki biz aybdormiz. Ya'ni jamiyatda bo'ynida bu ayb. Chunki biz o'rgatmadik, o'rgata olmadik, o'rgatish sharoit ham yaratib bermadik. Shunaqa hammamiz bo'ynimizga bu mas'uliyat tushadi. Men yana o'sha nima deydi odamlarga bir eslatma ma'nosida aytishlikni xohlaymanki, faraz qilaylik, biz O'zbekistondamiz. O'zbekistonda turibmiz. Demak, O'zbekiston aholisiga chetdan turib bir inson dinni o'rgatishga harakat qilyapti. Masalan, yer yuzining qaysi hududida turibdi? Shu biz dinni o'rganayotgan inson qaysi hududda turibdi? Demak, Turkiyada yoki bo'lmasa Misrda yoki bo'lmasa Amerikada deylik, uzoqroq, yaqinroq qaysi joyda turibdi? O'sha yerda turib, men o'zbeklarni dardidaman. Men o'zbeklarga dinni o'rgataman degan da'voda chiqyapti. Xo'p, shu insonning maqsadi zo'r ekan. Xo'p, tabiiy, Alloh rozi bo'lsin, himmati yuqori ekan dinni o'rgatmoqchi. Aslida inson uchun birinchi qo'yiladigan talab o'zini turgan joyiga xizmat qilishi. Birinchi talab turilgan narsa, masalan, o'sha bugungi voiz deymizmi, da'vatchi deymizmi, o'sha o'zi turgan, o'zi yashab turgan jamiyatga xizmat qilish kerak o'zi aslida. O'zi yashab turgan jamiyatda dinsizlar yo'qmi? Masalan, diniy muammolar yo'qmi? O'sha joyni tilini o'rgansin, o'sha joydagilarni qaytarsin. U yoqda turib O'zbekistonga qarab gapirilyaptimi? Tabiiyki, o'z-o'zidan aqli raso bo'lgan inson ko'radiki, demak, bu insonda nimadir g'araz bor, nimadir maqsad bor. Xolis yo'q, bu xolis dinni xizmatini qilmoqchi. Desa, xolis dinni xizmati faqatgina O'zbekistonga qaratib gapirilganda bo'ladimi? Boy aytdi-ku, insonlarga manfaat yetkazish o'zi dinni xizmati. Odamlarga yaxshilik qilish. Demak, odamlarga yaxshilik qilish o'zini atrofidagilardan boshlanadi birinchi bo'lib. Masalan, bir odam aytsa-ki, men saxovatpesha odamman, qani kambag'allar bormi? Andijonda kambag'allar bormi? Deb Toshkentdagi odam aytsa-ki, men Andijondagi kambag'allardan odamlarga yordam beraman, deb Andijonga hamma molini jo'natib yubordi. Lekin uni qarindoshlari kambag'al,
uni qo'shnilari kambag'al, uni atrofida kambag'al bor mahallasida, uni shahrida kambag'al bor. Bu inson to'g'ri sadaqa qilgan inson hisoblanmaydi. Hattoki zakot masalasida ham fiqda o'zini shahridan boshqa shaharga zakot chiqazish makruh bo'ladi. Nimaga? Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarni jo'natganlarda zakotni shartini aytardilarki, "Yu'xadu min aghniyaihim turaddu ila fuqaroihim" derdilar. Boylardan olinadi, kambag'allarga qaytarib beriladi derdilar. Demak, bir joyda zakot yig'ilgandan keyin o'sha joyga berish kerak deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'rgatardilar. Xuddi shunaqa ilm hosil qilganmiz, bizga joy berishdi, yashab turibmizmi? O'sha xalqqa birinchi bo'lib xizmat qilishimiz kerak. O'sha xalqqa xizmat qilsin, o'sha joyni tilini o'rgansin, turk tilini o'rgansin, yoki masalan arablarga da'vat qilsin. Misrda buzg'unchilik qiladigan yo'qmi? Misrda harom ish qilayotgan, Misrda gunoh ish qilayotgan insonlar yo'qmi? Misrda ham xristian diniga amal qiladigan yoki masalan o'zi arab bo'lib turib, Qur'on tilini tushunib turib, dinga mutlaq teskari yashayotgan insonlar bor. O'shlarga xizmat qilsin. O'shlarga xizmat qilsa to'g'ri xizmat bo'ladi. Endi O'zbekistonga qaratib gapirilindimi? Demak, tabiiyki, uni qandaydir maqsadi borligi oddiy aql bilan ham ko'rinadigan narsa. Bu birlikka, o'sha insonlarni, jamiyatlarni ulfatini buzishga bo'lgan harakat hisoblanadi. Muhammad Rotib Nablusiy hafizahullohni bir ajoyib gaplari bor. Bugun yoshlarni ko'radigan bo'lsak, dinga juda ixloslari baland. Din o'rganishlikka ixloslari, himmatlari baland. Ko'chaga chiqing, juda ko'p. Alhamdulillah, yoshlar ko'p. Dinni o'rganaman, dinni yetkazaman. Masalan, shu internetlarda bo'lsin, boshqa joylarda dinni ulashishga harakat qiladigan majlislarda, kerak bo'lsa da'vat qilishga harakat qiladigan yoshlar ko'p. Himmat yuqori, ixlos yuqori, lekin ilm yo'q. Mana shu himmat bilan ixlosni o'zi yetmaydi. Agar ilm qo'shib olmasangiz deydilar. Mana shu ilm qo'shganingizdan keyin himmatingizda, ixlosingizda keyin natija bo'ladi. Men dinni yetkazmoqchiman deb noto'g'ri narsani yetkazib qo'ymang. Noto'g'ri narsaga ketib qolmang. Shoshmang. Alloh subhanahu va taolo sizni agar bir dinni ilmini o'rgansangiz, o'sha dinni ilmini manfaatini ko'rmaguningizcha Alloh subhanahu va taolo sizni umringizni uzaytirib qo'yadi. Ilm shunaqa narsa. Odam o'rgangan ilmini foydasini dunyoda ko'radi. Demak, siz 30 yoshdamisiz bugun? 30 yoshda ilm o'rganishni boshladingizmi? 40 yoshgacha kerak bo'lsa ilmni o'rganingda keyin 40 yoshda rohatini ko'rishni boshlaysiz. Yetkizishga, tarqatishga hali ulgurasiz. Shuning uchun oldin hosil qilishga, ilmni yig'ishga harakat qilish kerak. Bitta dona narsani o'qib, bitta dona jihatni ko'rib olib, bo'ldi men bu haqida bilaman deb turib, darrov yugurib to'polon qilib ketish kerak emas. Bu ham o'sha boyagi kasblar mavzusida, kompyuter nima desak, kompyuterda oyna bo'ladi, ichida fayllar bo'ladi, desa bo'ldi, tushundim, men telefonga o'xshagan narsa ekan degan odam xato qiladi. To'g'rimi? Yo'q, u boshqa narsa. U boshqa algoritmda ishlaydi. Uni yo'nalishi boshqa, uni vazifasi boshqa. Demak, uni to'liq bilgandan keyingina, ha, bu ilm boshqa ekan deydi. Shuning uchun, demak, umuman fikrlashga bu mavzu deb bilaman. Agar ehtimol kimgadir foyda bo'lsa, kimdir o'ylab qolsa, to'xtab, bir tafakkur qilsa, haqiqatni topadi. Chunki Qur'on oyatlarini ham targ'ibi, dinda chaqiriladigan narsa ham o'zi odamni fikrlashga chaqiradi. Biz asosiy xohlaydigan narsamiz kishilarning fikri uyg'onsin. Ha, insonlarning aqli ochilsin. Ko'r-ko'rona, bilmasdan, johillik bilan biron bir narsaga ergashib qo'yishmasin. Bilib turib, ma'rifat bilan qilingan ish johillik bilan qilingan ishdan albatta afzal hisoblanadi. Abdulhamid aka, men yoshlar tomonidan turib bitta savol beraman. Xo'p, biz ularni yomon deyapmiz. Masalan, endi ya'ni yomon demasak ham, ular o'zining joyiga xizmat qilsin yoki kelib, agar gapirasiz, O'zbekistondan turib gapirsin deb aytayapmiz. Xo'p, yoshlar endi aytishim mumkin. Men O'zbekistondan topolmagan savolimni ulardan javobini topdim desa-chi? Ya'ni aybdor yana biz bo'lmaymiz. Ularning savolga biz javob bermayapmiz. Yoshlarni qiynayotgan dardiga, savollarga biz javob bermayotgan ayb bizda emasmi? Balki tilimni qisarsiz bu savol bilan. Ehtimol masalan aytishim mumkin, rostdan ham savolimga javob topa olmayapman deb. Lekin bizda shunaqangi narsa bo'ldiki, men oldingi bir suhbat bo'lganimizda aytdimki, bizdagi katta nuqsonlardan bittasi bu internet maydoniga kechroq kirdik azgina. Hali kirmadik. Kirdik, yo'q, men kirmadik deb so'rayman. Mayli, ehtimol kirishi boshlangan bo'lsa ham juda sekin kiryapmiz balki. Balki aytganingizdek, mayli, fikringiz bo'yicha kirmagandirmiz ham, lekin
Demoqchi bo'lganim ki biz keraksiz deb o'ylab qoldik-da. Odamga kerak bo'lsa masjidga keladi, odamlar kerak bo'lsa o'sha o'zlari harakat qilishadi, o'zlari o'rganadi, odamlar kelyapti-yu, savol beryapti-yu deb 4-ta 5-ta odam bilan kifoyalanib qoldik. Mana internet auditoriyasini bilasiz. Eng kam videoni o'zi 5 ming, 10 ming odam ko'radi. Shu video bir oy bo'lmasa 100 ming ko'riladi. Shunaqa, 100 ming yoki bo'lmasa 1 millionlab ko'riladigan diniy mavzudagi videoroliklar ham bor. Buni yaxshi bilamiz hammamiz. Demoqchi bo'lganimki, haqiqatan ham bizning xatoimiz bu. Tan olishimiz kerak bo'lgan xato buni hech qaysi yo'l bilan oqila olmaymiz. Buni to'g'irlashni bitta-bitta yo'li endi o'zimiz isloh qilish, ko'proq harakat qilish, kechasi masalan soat 1 bo'lsa ham, 2 bo'lsa ham uxlamasdan kerak bo'lsa azgina imomlarimizdan ham bizdan ya'ni xosatan o'zimdan kerak bo'lsa azgina fidoilik talab qiladi. Qilingan xatolarni to'g'irlashga harakat qilishimiz kerak. Bu o'zimizni o'zimiz oqila olmaydigan, oqlab bir uzr aytib chiqib ketadigan holat emas. Biz dunyoda uzr aytishimiz mumkin, lekin Alloh subhanahu va taoloning huzurida ertaga uzr ayta olmaymiz. Biz demak shu ishni qilamiz deb o'rtaga chiqdikmi? To'lig'icha, mukammalcha bajarishga harakat qilishimiz kerak. Aks holda bo'lmasa maydonni bo'shatib qo'yishimiz kerak. Yoki bo'lmasa bo'shattirtirib qo'yishadi. Bugungi kunda bo'lib turgan faoliyatga o'xshab. Shuning uchun imomlarimizni ham hozir ko'proq talib ilmlarimizni desam maqsadga muvofiq bo'ladi. Auditoriyalarimiz ko'proq yoshlariki. To'g'ri ilmni o'rganishlikka harakat qiling. İnşallah Allah subhanahu va taolo muvaffaqiyat bersin. Va demak shu men tezroq xalqimga, dinimga xizmat qilaman degan tushuncha har bir yoshni qalbida uyg'onadigan bo'lsa, xudo xohlasa hali ham kechmas. Hali nafasimiz chiqib turgan ekan, Alloh subhanahu va taolo hali yer yuzidan to'liq ilmni sug'urib olgan yo'q. Hali ahli ilmlarimiz bor yer yuzida. Biz suyanadigan, biz ishonadigan ahli ilmlarimiz bor. Ularni ilmlarini olib, tezroq yoyishga, tarqatishlikka harakat qilishimiz kerak. Bu tan olishimiz kerak bo'lgan jihat albatta. Abdulhamid aka, men aytadigan bitta gapim bor doim. O'zini borligini bildirish bu reklama emas deyman. Shunaqa. Ya'ni ben bugün ahli ilim ustozlardan, ilim ahlidan iltimos qilmoqchiman. İltimos, siz o'zingizni borligingizni bildiring. Ya'ni insonlarga yaxshilik ulashing, kasbingiz, koringiz bo'yicha halollikka o'rgating, ularni yaxshilikka chaqiring, yomonlikdan qaytaring. Agar bu bugun biz shu ishni qilmasak, bilingki kimdir shu ishni qiladi. Va biz afsus chekamiz, nadomat chekamiz, lekin bunda kech bo'ladi. Men iltimos qilmoqchiman, shu vaziyatdan foydalangan holatda bu bizi burchimiz, bilaylik, ya'ni ko'p yaxshi insonlarda bilaman, kamera oldiga chiqish kelmaydi, ya'ni meni uncha ko'ringim kelmaydi deb aytadi, lekin bugun zamon unaqa emas. Shuni bilaylik. Bugun texnologiya asri, bugun internet asri, bugun yoshlar kim o'zini lider deb ko'rsatsa shunga erishadi. Bugun shunaqa bir davr. Albatta, niyatimizni to'g'rilab olib, avvalo hech qanaqa kibrga berilmasdan inson o'zini xorligini bildirgan holatda qalbiga shuni tugib o'sha kommentlarda o'qish kerak deb o'ylayman aka aslida. Inson o'zini yana bir bor haqqiligini eslab turadi-da, ya'ni sen oddiy odam ekansan deb o'ylaydi-da. Sana shuna deyishyapti, bo'ldi, sen hech kim emassan o'zi degan narsa keladi va men iltimos qilaman ahli ilm ustozlardan bugun ularga bermang auditoriyani, mediani. Sizni borligingiz omma bilsin. Nima uchun ahli ilm odamlarda hali ham bizda borligini ko'pchilik bilmaydi? Bu menga alamli tuyg'u. Ya'ni men iltimos qilmoqchiman, bugun nimani haligi yaqinda islomimizni paralojasining taqdimoti bo'ldi. Shunda Ayubxon domla chiroyli gapda aytdilar, Muhammad Ayubxon domla shayx hazratlari O'zbekistonga qaytib kelganlarida hali biz kompyuterni umuman bilmasligimiz, shayx hazratlari kompyuterni bilardi ekan deb aytishdi-da. Ya'ni o'sha paytdan islomimiz hali saytlar islomimiz ochilganini eslaymanda. Ya'ni umuman kirgan paytimizda umumiy bilganimizda islomimiz sayti eng birinchi bo'lib ochilgan saytlardan edi. Bu hozirgi ko'rib turgan saytlarimiz hammasi yaqin 3 yil 4 yil ochildi. Islomimiz qachon ochilgan edi? Ya'ni o'sha paytdan harakat boshlangandi. Va hozir ham kechmas, ya'ni biz maksimal darajada o'zimizni borligimiz yoshlarga bildirishimiz kerak. Agar biz bildirmasak, ular tashqarida ilm oladi. U to'xtab davom etaveradi. Bu yoshlarga biz aytayotgan gaplarimiz yoki biz Telegramda yozayotganimiz yetmasligi mumkin. Ular TikTokka kirelik. Mana bugun Isojon domla TikTokda sahifasini yuritiladi. 100 ming, 150 ming, 200 ming marta ko'riladi videolari. Mediasini juda jamoa zo'r ishlatyapti. Ya'ni pul qizg'onmaylik bu narsalarga. Yoshlarda biz agar to'g'ri narsani biz tushuntirmasak, boshqa birov tushuntiradi. To'g'ri, endi bu aytdim-ku, faoliyat shunaqa bo'lib qolgan ediki, odamlarda, ya'ni ko'proq diniy soha vakillarida shu masjidni o'zi bilan cheklanish bo'lib qolgan edi. Bu qayta-qayta gapirganimiz bilan, qayta-qayta takrorlaganimiz bilan hali o'zimizni yaramiz yangilanadi xolos. O'zimizni qilgan xatoimizni o'zimiz ko'rib qolamiz ba'zi o'rinda. Tabiiy bu masalan hozirgi kunda muammolardan bittasi yana
Şu birleşiş degan mavzu bordi. Men ko'p xohlayman. Belki ihtimol bu meni fikrim noto'g'riyamdir. Lekin şu ijtimoiy tarmoqlar mavzusida o'zimni bir qarashimni aytamanki, hammamizni o'zimizni alohida kanalimiz bo'lganidan men noroziman o'zi aslida. Nimaga? Nima uchun? Sababi masalan, men bitta o'zim 10 ta mavzuni birdaniga yoritib bera olmayman. Mani kuchim yetmaydi, mani imkoniyatim yetmaydi. Yoki masalan boshqa imomdomlar ham, boshqa muallim ham bitta o'zi har doim ham bir xil faoliyat yurita olmaydi. Çünkü tabii dünyevi ihtiyaçlarımız var, ailemiz var. Ondan başka doğrudan doğru özümüzü vazifelerimiz var. Mesela İmam Hatib'in vazifesi doğru şu TikTok'a kirsin ya başka kısın degen narsa bo'ladi. Lekin ularning hammasi ham ba'zida alohida e'tiborini talab qiladi. Alohida kuchini talab qiladi. Mesela hozir mana sizni o'zingizni faoliyatingizdan oladigan bo'lsak, bu alohida yana bitta kuchda. Doğru mu? Alohida vaqt ajratish kerak, alohida kuch sarflash kerak. Ba'zida odamning imkoniyati bo'lmay qoladi. Shuning uchun bunaqangi narsalarda bizga ko'proq jamlanish ko'mak beradi, birlashish ko'mak beradi. Men xohlardimki, shu imom xatiblarimiz bo'lsin, yo boshqa dinga xizmat qilib turgan insonlar bo'lsin, bir jamoa-jamoa bo'lib faoliyat yuritadigan bo'lsak, natijamiz sal ko'rinadigan bo'ladi, yuqoriroq bo'ladi. Nimaga? Sababi aytganimdek, biz kechroq kirganligimiz uchun hozir endi tezroq yurishimiz kerak. Ha, tezroq yurishimiz uchun bitta o'zimizni yurishimiz yetmaydi. Bitta o'zimiz azgina yurib, ma'lum bir masofada charchab qolganimizda ikkinchimiz sudrab ketadigan, ikkinchimiz bizni yo'qligimizni bildirmaydigan, bizni oqsaganimizda bizni suyab turadigan bo'lish kerak. Shuning uchun bu balki ehtimol, demak, ba'zi birodarlarimiz, aka-ukalarimiz bu narsani ko'rishar, birlashish narsasini ko'proq xohlardimki, masalan, o'zimni ham internetda o'sha sahifam bor, ba'zi Safina uz deb yaxshi niyat qilib otini qo'yib boshlaganmiz. Demek hozir mana masjidimiz Ulug'bek pasolkasi deydi, Ulug'bek shaharchasida. Hali masjid qurilyapti. Masjid hali bitgani yo'q. Demek juma namozi o'qimayapmiz. Shuning uchun men endi o'zimni o'sha videolarimni olish uchun alohida joy qidirib yurish ehtiyojim ham bor-da. Joy qidirib yurishim kerak, alohida vaqt ajratishim kerak. Masalan, bu tabiiy o'sha mana hozir o'zingiz ham to'g'ri kelgan joyda olmayapsiz, to'g'ri kelgan sharoitda olmayapsiz. Demek ma'lum bir sharoit qilyapsiz. Har bitta qiladigan inson aytdimi? Masalan, shaxsan o'zimda bir ishni yaxshilab qilishga harakat qilamiz. Yaxshilab bo'lmayapti, bundan ko'ra qilmay qo'ya qolamiz deymiz. Bu mana o'zimni ichimdagi holat, g'alayon deymizmi, shu xarakter shu. Demek yaxshilab qila olmaydigan bo'lib qolsak, 2ta, 3ta, 4ta, 5ta, 6ta bo'lsak, bir-birimizni suyavoramiz. Birlashib, jamlanib, qadamimizni tezlashtirib, haliga orqaga qolib ketgan joyimizga yetib olishlikka harakat qilamiz. Shuning uchun bu holatlar, masalan, sizning fikrlaringiz to'g'ri tanbih, o'rinli tanbih hisoblanadi. Lekin bunga faoliyatga masalan imomlarning o'zi emas jam bo'lishdi. Buni ko'rib turgan insonlar ham jamlanishi mumkin. Masalan shu videoyimizni ko'rib turgan, masalan ehtimol kameraga oladigan suratchilar bo'ldi, men shu xizmatni qilaman deyishi mumkin. Montaj qiladigan odam masalan taklifini qilishi mumkin. Yoki bo'lmasa hozir zamonaviyligi saytlarni ijtimoiy tarmoqlarni yuritish uchun SMMchilar bor. Domlalarni oldida yaxshi mutaxassis bo'lgan SMMchi yo'q. Men buni bemalol ayta olaman. Yaxshi SMMchi o'zi boshqa sohada ham yo'q O'zbekistonda. Qoyillatib qo'yayotganlari bordirki, kattaroq mablag' evaziga, boshqani evaziga turishibdi. Lekin biz ko'rib turgan kichkinaroq doirada bu katta muammo bo'lib turibdi. Demak, o'sha SMMchilar agar bo'ladigan bo'lsa, qani bitta-yamta imomni oldiga kelib, domla siz o'zingizni faoliyatingizni yurg'izoring, men sizni yoningizda turaman degan taklifni ular ham qilish kerak. Bu bitta imomni vazifasi, bitta imomni ishi emas. Men oldingi o'sha bir suhbatimda ham aytdim, imomni o'zini yolg'iz qo'yib qo'yib, qani ko'ramiz, nima qilar ekansan deb turish ham o'zi aslida to'g'ri bo'lmaydi. Xuddiki Musa alayhissalomga qavmlari aytganlaridek, ya'ni aytishdi-ku qavmlari, borib sen Robbing bilan urushibki, biz bu yerda kutib turamiz, biz qarab turamiz, sen nima bo'lar ekansan deganga o'xshagan gap bo'ladi. Imomni o'zini davraga o'rtaga chiqazib yuborib turib, boring qani faoliyatingizni qilishingiz kerak, siz qilishingiz kerak degan narsa bilan ham o'zi muammo hal bo'lib qolmaydi-da endi. Shuning uchun bu jamiyat bo'lib hammamiz birlashib qiladigan ishlar aslida. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi.
Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Abdulhamid aka, shu oddiy osmondagi bolalar loyihamizda 15 ga yaqin odam ishlaydi. Men shu o'rinda musulmonlar idorasidan iltimos qilardim. O'zingizning media va marketing jamoangizni rivojlantiring. Men birinchi o'rinda shuni iltimos qilaman ularga. Men iltimos o'rinlarga aytaman. Agar bugun biz qilmayapmizmi, kimdir qilyapti. Biz bugun harakat qilmayotgan bir paytda kimdir qilyapti. Uni to'g'ri va o'rnida qilish bizning burchimiz deb bilaman. Endi aytdim-ku, tabiiy. Bo'lmasa kech qolamiz. Shunaqa. Kechga qolyapmiz ham, o'zi aytdingiz-ku bo'yi. Ehtimol hech kim ko'rmayotgandir domlalari davrida-da. Bu tabiiy bo'lib turgan nuqson, buni bitta so'z bilan yoki masalan bu ikkalamiz o'tirib hal qilib qo'yadigan muammo emas bu. Hammamiz birdaniga o'rnimizdan turmasak bu ishni yechimini qila olmaymiz. Birdaniga o'rnimizdan turishimiz kerak. Biz o'zi aslida birdaniga o'rnidan turishi biladigan xalqimiz, ya'ni qaysi ma'nodagi ummatimiz, Allohu akbar degan kalima bilan tahrimaga boramiz, Allohu akbar bilan rukuga, qiyomga boramiz. Demak, biz bitta so'z bilan o'rnimizdan turamiz. Xudo uchun, fillah lillah deb turib, Alloh uchun, Allohning roziligi uchun deb turib harakat qiladigan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bu da'vat hammamizga bitta menga emas. Masalan, men hozir men sizni shaxsiyatimga gapiryapsiz yoki siz faqat imomlarga gapiryapsiz deb bilayotganim yo'q. Bu muammolarni hammasi jamiyatimizniki. To'g'ri, qaysidir davrada, qaysidir domla sekin harakat qilishlikni boshlagandir. Bitta o'zi bo'lgani uchun ehtimol dong'i chiqmayapti-da endi. Yolg'iz otni changi chiqmaydi, changi chiqsa ham dong'i chiqmaydi deydi. Balki o'sha changi chiqib turgan bo'lsa ham dong'i chiqmayotgan imomlarimiz ham ko'p. Hali faoliyat yuritib turgan, tinmayotgan, masalan, chekka viloyatlarda turib qancha katta ish qilayotgan imomlarimiz bor. Ustan jandomda. Masalan, biron birlarini masalan, alohida aytishlikni xohlamaymiz hammalari ham. Alhamdulillah, masalan, mediaga chiqqan mana domla siz aytgan domlani ham internetga chiqqani uchun xalqlar tanidi, lekin internetga chiqishdan oldin ham u o'sha faoliyatini olib borib yurgan. Hali o'sha Facebookda ko'pchilik tanimasdan, ko'pchilik e'tibor qilmasdan oldin ham, demak, shu ancha oldin, yillar oldin, demak, faoliyat boshlanganida harakatlarni qilib turdilar. Xuddi shunaqa boshqa harakat qilib turganlar ham bor. Mana Safina o'zidan bitta misol qilib aytaman. Birinchi boshlanishi shunaqangi bo'lganki, Islomobod jami masjidiga imom xatib bo'lib kelganimizda, shu birinchi jumani o'zida Nodirbek degan bir yaxshi birodarimiz bor. O'zi yoshimiz deyarli teng. Shu kishi kirdilarda aytdilarki, men oldingi imomga ko'p aytdim, Abdulhamid aka, endi sizga qat'iy turaman, videoga olmasak bo'lmaydi dedilar. Shu aytdim, yo'q, bo'ldi, oling bo'lmasa deb ruxsat berib, keyin 2-3 ta videoga olindi, keyin o'ylab, fikrlab birgalashib qildik. Endi faoliyat to'xtab qolgandan keyin aytdim, hali uzilib qoldik, men Xorazmga ketib qoldim. Shunaqa baribir tabiiy bo'ladigan muammolar bor. Buni yaxshi tushunishingiz kerak. Men yana bitta gap aytaman. Balki odamlar bilishmas bu gapni. Bitta imom chiqib bir joyda 10 minut ma'ruza qilish uchun 2 soat o'qish kerak kamida. Masalan, men bitta imom bo'lsam, bitta jumada ma'ruza qilishim uchun payshanbadan boshlab o'qishni boshlayman eng kamida. Payshanbadan boshlab menga hech kim tegish kerak emas-da endi. Men nimaga? Chunki bir ma'lumotni o'qib, o'sha mavzuga atroflicha tayyorgarlik ko'rib, xalqni orasiga chiqishim uchun men yaxshilab oldin o'zim o'qishim kerak. Xuddi shunaqa har bitta xatibda, har bitta voizda shunaqa ehtiyoj bor. Biz shunda kamerani qo'yib, haligi odamlarga og'zimizga kelgan gapni gapirib yubormaymiz. Bir xil paytdaligi bir hazilomiz sifatida o'rtalarimizga gapiramiz. Besavod bo'lish mazza deyman. Nimaga deydi? Og'zingga kelgan gapni gapirasan deyman-da. Lekin agar Xudodan qo'rqadigan bo'lsangiz, masalan, o'zingiz kerak bo'lsa, 10 yil oldin o'qigan hadisingizni ham oldin isbot qilib, oldin sharhini ko'rib, harflarini, so'zlarini o'rniga keltirib olmasdan turib gapirmaysiz. Allohdan qo'rqish shunaqa bo'ladi, odam Allohdan qo'rqadi, tilini, demak, tishini orqasiga bekitib qo'yadi. Lekin besavod odam chiqadi-da, ha desa, men hamma mavzuga gapiraveraman. Ha, u desa bo'ladi, bu desa bo'lmaydi deb gapirib yuboraveradi. Shuning uchun men shaxsan o'zim haqimda gapiraman. Men osonlik bilan ma'ruza qilib yubormayman hech qachon. Masalan, shu odamlarning marosimlari bo'lsin, tadbirlari bo'lsin, bitta hadis aytib berish uchun, bitta ma'ruza qilib berish uchun men ancha narsa o'qishim kerak. Ancha narsa o'qib, keyin gapiraman. Hali bir odam Yevropada bo'lgan bir paytlar bizga ovozi chiroyli ekan, Qur'onni chiroyli o'qiyapti-da. Kelib menga nima deydi? Domla, bitta hadis o'rgatib qo'ysangiz, ma'ruza qilib beraverardim dedi. Men aytdimki, bitta hadis gapirib berayotganga o'xshayotgandirmiz biz, lekin shu bitta hadisni
gapirib berish uchun biz eng kamida 4 yil o'qiymiz Toshkent Islom Institutida yoki bo'lmasa 8 yil o'qiymiz bugun kecha kunduzda yoki bo'lmasa men o'zim 7 yoshimdan boshlab o'qiganman. O'sha otamni o'zlarini qo'llarida 7 yoshimdan o'sha Toshkent Islom Institutini 20 yoshga bitirgunimcha, demak 13 yil bo'ladimi? 13 yil davomida o'qiganimni natijasi agar bitta hadis chiqib gapirayotgan bo'lsam. U bitta dona hadis emas u. Qol Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kaza kaza deb qo'yayotganimiz yo'q. U hadisni gapirish uchun arab tilimiz bo'lish kerak. Ha, demak, hadisni sharhini ko'ra olishimiz kerak. Ha, va hokazo boshqa narsalar bilan munosabatini ko'rishimiz kerak. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislarini Qur'on bilan, boshqa hadislar bilan bo'ladigan jihatlarni ko'rishimiz kerak. Ulamolarimiz qanaqa sharh bergan, shu narsani ko'rishimiz kerak. Osonlik bilan chiqib bitta xulosa berib yuborilmaydi bu. Shuning uchun imomlar har doim ham o'zi, ya'niki xalqlardan bo'ladigan yordamga muhtoj. Qanaqa yordam bu? Demak, daldaga muhtoj. Aka siz qiling, siz yoningizda turaman, mana meni yelkam bor degan yordamga har doim imomlar muhtoj. Buni aytdim-u boya so'zimni oldida, imom bo'lib ishlagan odam biladi. Shuning uchun men yana bitta gap aytaman-da, bu yerda hozirgi kundagi insonlarga, badavlat odamlarga aytaman, farzandingizlarni ahli ilm qilinglar, madrasada o'qitinglar, boylar o'qitsin bolasini madrasada. Nimaga deyman? Sizlar hamma ehtiyojlarini qondirib berib qo'yasizlar, u bemalol ishlaydi. Oilamni boqishim kerak demaydi, boshqa ishim qilishim kerak demaydi-da, u bemalol o'qiydi va birovdan birovga qaram ham bo'lib qolmaydi kerak bo'lsa. Birovga qaram bo'lib, birovning oldida tili qisiq ham bo'lib qolmaydiki, xotirjam gapiradi. Birov so'rab kelsa, unga qarab bu halol, bu harom deya oladi. Imomni mustaqil ishlashi uchun u behojat bo'lib turish kerak. Birovga bog'liq bo'lish kerak emas. Xuddi shu narsani bugun kim qilib beradi desa boya aytdim-u, sharoitni hammamiz o'zimiz qilamiz. O'zimizga o'zimiz sharoit qilganimizdan keyingina demak xotirjam yashashimiz mumkin. Bo'lmasa yana shunaqa haligi oxirgi yillarda mana eng xafa qiladigan gaplardan bittasi bu ham o'zi faqat muammoni aytadigan bo'lib ketganmizda. Ha desa u muammo, bu muammo, ha yo'q, muammo, pul topish muammo, muammo, tijorat qilaman desa muammo, uy quraman desa muammo, farzand o'qitaman muammo, hamma narsa muammo. Yo'q, muammoni yechimiga harakat qilishimiz kerak. Yechim shu bu mavzuda hozirgi o'rinda boshqa mavzu yo'q. Agar bitta hamta odam bilsa aytsin muammoni yechimini. Birlashmagunimizcha hamma o'zini hissasini, himmatini, xizmatini qo'shmaguncha natija topa olmaymiz. Osmondagi bolalar. Axborot hamkori kun.uz. Yoshlar bu suhbatimizni eshitgandan keyin hozir ilm haqida gaplashdik. Aytishlari mumkin, yo men ustoz topa olmayapman degan feedback bo'lishi mumkin. Ya'ni e'tiroz desak bo'ladi. Men shu yoshlarga iltimos qilmoqchiman. Bugun agar siz ustoz topa olmasangiz, Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining kitoblarini o'qing. Barcha kitoblarini o'qing iloji boricha. Biz uchun tayyor dasturlar amal bo'lgan u narsalar. Ya'ni bugun ilm ola olmaslik uchun aslida hozir uzr yo'q. Qaysidir ma'noda uzr yo'q. To'g'ri, siz aytishingiz mumkin, bugun ustoz topa olmayapman deyishingiz mumkin, lekin bugun biz qo'limizdagi bor imkoniyatdan foydalanaylik. Shuni iltimos qilib qolaman. Abdulhamid aka, hozir ta'lim haqida gapirdik. Keling, tarbiya mavzusiga ham alohida to'xtalib o'tsak. Kishi tarbiyasi nimadan boshlanadi va tarbiyali kishi qanday sifatlarga ega bo'lishi kerak? Bu mavzu bitta tomon bilan ochib yoritib qo'yiladigan mavzu emas, buni yaxshi bilasiz. Masalan, tarbiya haqida ulamolarimiz aytadilarki, farzandni tarbiyasida tarbiya deganda birinchi navbatda yosh inson tarbiyalanadi. Demak, tarbiyalanishni onani tanlashdan oldin boshlanadi degan fikrlar beriladi. Demak, biz farzandimizga ona tanlayotgan paytimiz, ya'ni o'zimizga juft tanlayotganimizda tarbiyani boshlagan bo'lamiz. Demak, o'sha farzandiga mos bo'lgan, o'zimizga loyiq bo'lgan, kelajakda farzandimizga ona bo'lishga loyiq bo'lgan insonni tanlash bilan va u onani qornida yo'q tug'ilgandan keyin va hokazo yo'nalish bor. Lekin umumiy biz amaliy narsa haqida gapiradigan bo'lsak, qisqaroq qilib, demak, tarbiyani ko'p aytiladiki, inson oldin o'zi murabbiy o'zini to'g'rilashlik bilan boshlaydi. Eng to'g'ri tarbiya uslubi va bugungi kunda 21 asr zamonamizda eng foyda berayotgan, eng to'g'ri yo'l bo'lib turib, natijalari chiroyli bo'lgan narsa tarbiyachi o'zini namunasi bilan ko'rsatib berishligi. Chunki aytiladiki, murabbiy qanday bo'lsa, murabbo ya'ni qo'lida tarbiyalanayotgan ham xuddi shunday bo'ladi.
Biz o'zimiz bilmagan holatda farzandlarimizga namunamiz. Ko'p mana otalar, akalar aytishadi, uyda namoz o'qisam bolam yonimda qo'shilib namoz o'qiydi deydi. Yoki bo'lmasa bir farzandni so'kingan so'zini eshitadigan bo'lsak, ko'chadan eshitib kelibdi-da deydi bir xil odam. Lekin ko'chadan eshitgan gapini bola ko'p ham uyda gapiravermaydi. Bola asosan o'sha o'zini uyda o'rgangan, otasida o'rgangan narsani qiladi. Shu so'kish mavzusida bir qisqa qilib aytib ketmoqchiman. Men imom bo'lib tug'ilmaganman hech qachon. Boya aytdim o'sha imom bo'lganimni ham. Mana bu ko'rsatuvni ko'rgan, ehtimol meni maktab paytidan taniydigan 133-chi maktabda o'qiganman Toshkentda, Olmazor tumanida. Demak, o'sha maktabdagi sinfdoshlarim yoki bo'lmasa maktabda atrofimizda o'qigan bolalar agar eslashsa, men maktabda ham umuman so'kinmaganman hech qachon. Mana masalan otam orqamizdan kuzatib yurib, yo boshqa qilib so'kmagan deb oshiqcha tanbih ham berishmagan. Nimaga? Chunki men otamni hech qachon so'kkanlarini eshitmaganman. Biz uyimizda unaqa so'z hech qachon ishlatilmagan. Otamning og'zilaridan ey yaramas degan so'z chiqmagan. O'zimizni o'zimiz urishardilar. Sen bilmaysan, o'qimaysan, harakat qilmaysan deb agar boyatdim, ko'p kalta yeganmiz, ko'p tanbih olganmiz deb. Lekin oshiqcha haqoratomiz so'zni otam ishlatmasdilar hech qachon. Bizning tarbiyamizda men eng zo'r tarbiyachi o'zim hayotimda ko'rganim otam deb bilaman. Ya'ni hayot, ya'ni eng yuqori murabbiy Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, unga e'tiroz yo'q. Lekin hayotimda ko'rgan tarbiyachim otam eng yuqori tarbiyachi. Shuning uchun bu sohada o'zlari chiroyli namuna bo'lib berganlar. Buvimiz bilan qilgan muomalalari, onalariga qilgan xizmatlari va hokazo qavm qarindoshlariga qilgan xizmatlari, harakatlarini hammasida chiroyli ibrat bo'lgan. Shuning uchun bugun tavsiya, qanaqa tavsiya berishimiz mumkin? Bitta kalimada odamlarga haligi 10 ta tavsiyani hozir berib, bu qil, bu qil, bu qil deb 10 tasini sanab bersak, odamlarga mushkilat bo'ladi, qiyin bo'ladi. Shuning uchun bitta dona yo'nalish. Farzandingiz qanaqa bo'lishini xohlaysiz? Xuddi o'shunaqa o'zingiz bo'ling. Farzandingiz xuddi shunaqa bo'ladi. Chunki biz o'zimiz bilmagan holatda farzandlarimizga namunamiz, ibratmiz. Hattoki bizni yurishimizni ham ko'chirishadi, bizni turishimizni ham ko'chirishadi, bizni harakatimizni ko'chirishadi, bizni demak kiyinishimizni ham ko'chirishadi. Ota qanday bo'lsa, tarbiya beruvchi qanday bo'lsa, tarbiyalanuvchilar ham xuddi shunday bo'ladi. Bugun o'sha so'kish yana aytaman, oddiy so'zga aylanib ketib qolganda odamlarda juda yengil so'z, haqoratomuz so'zlar, birovni ustidan kulish, mazah qilish va hokazo va hokazo. Demak, ertaga bu farzand ham oshiqcha gapiradigan bo'lib ulg'ayadi. Men bir gap aytaman hozirgi do'stlarimizga, o'zimiz tengdoshlarimizga. Nima uchun bugun bizi farzandlarimiz, do'stlarimiz kelsa yonimizda o'tira olmaydi? Shu fikrni bir hamma eshitib o'ylab ko'rsin. Masalan, mana hozir biz yoshimizdagi do'stlarimizni, sheriklarimiz, mayli 30 bilan 40 yosh atrofidagilarni farzandlari aynan otalari bilan birga o'tiradigan yoshga kirishdi. 10 dan yuqori yoshga kirdi. Demak, o'sha 10 yosh, 15 yoshlik bolalar biron bir xonadonlarga mehmonga boramiz, do'stlarimizga boramiz, deyarli ko'rmaymizki 10-15 yoshlik bolalarni kirib biz bilan birga majlisda o'tirganini. Ba'zida savol qilib so'rayman, nimaga o'tirmaydi farzandingizlar kirib? Biz otamiz oldida o'tirardik, mehmon kelsa otam o'tirgan derdilar. Ko'p narsalari kitob o'qigandan ko'ra o'sha suhbatlarda eshitganmiz. Ilmiy suhbatlar, ilmiy majlislar, kimlardir savol so'rab kelardi, boshqa bo'lardi. Shuna qilib ko'p hayotingiz davomida eshitib inson shakllanadi. Hozir axloqlanish haqida gapirdingiz, axloq haqida. Ya'ni xulq haqida. Hozirgi paytda xulq tushunchasi nisbiyga aylanib qoldi. Ya'ni bugun kelib turib kalta shon kiygan ma'naviyat haqida gapiryapti. Ya'ni biz o'z ko'zlardan bugun bilasizmi, men ma'naviyat, ma'rifat va innovatsiya so'zlarini ishlatmay qo'yganman. Men bugun qadriyat hamda kreativ degan so'zlarni ishlatgan qo'yganman. Chunki u so'zlarni bizdan olib qo'yishdi. Bugun ma'naviyat so'zini ayta olmaysiz, ma'rifat so'zini ayta olmaysiz. Aslida so'zlarning ma'nosi yuksak bo'lgan so'zlar, lekin uni aytuvchilar o'zgarib ketdi. Ya'ni xulq haqida savol bermoqchiman. Bugun yoshlar, ya'ni ayni nima xulq deganda o'zi nimani tushunish kerak va kimga qarab xulqqa intilish kerak? Birinchi bo'lib, ya'ni bir narsa aytaman. Bilamiz, qiyomatning belgilaridan bittasi agar ish egasidan boshqa odamga berilsa, qiyomat kutoringlar. Bu qiyomatda shartlari, qiyomatning belgisi, alomati hisoblanadi. Bugun o'sha boya aytgan gapingizni birinchi qismigadan xohladim gapirishni. Bu ham bir og'riqli nuqtada. Mikrofon tutayotgan tutuvchilarda ham ayb bor o'zi. Nimaga? Chunki kimga tutayotganimizni ham bilishimiz kerakda mikrofonni. Tutib ahliga borishimiz kerak. So'rash uchun masalan, hozir mendan tilla qanaqa yasaladi, zargarlik nuqtalari qanaqa bo'ladi,
zargar bo'lmoqchi bo'lgan bolalarga tavsiyalar bering desiz, kallangiz ishlaydimi deymanda? Ketmaraman nima? Yo'q, shunaqa bo'ladi-da, nima aytaman? Ha, ahlingiz ishlaydimi? Nima deyapsiz? Nima haqida gapiryapsiz? Degan gapni gapiraman-da. Xuddi shunaqa ma'naviyat haqida gapiring deb ma'naviyatsiz odamga mikrofon tutayotgan o'sha savol beruvchilarda birinchi bo'lib ayb. İkincidan o'sha demak ba'zi o'rinda ma'naviyatsiz bo'lgan insonlarni ham chiqib, shu men ma'naviyat beruvchisiman, ma'naviyatni targ'ibotchisiman deyishligi ham o'sha demak qiyomat yaqinlashib qolganligini bir alomati, bir belgisi, egasi bo'lmagan insonlar gapirishligini boshlab yorishdi. Tabii xulq haqida din gapiradi. Nimaga? Chunki dinsiz o'zi aslida insonlarda xulq yo'q. Xulqni eng go'zalligi, eng makorimlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda. Ha, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam eng xulqi go'zal bo'lgan insonlar. Boshqa gap yo'q. Biz boshqa joydan xulq qidirishlikka ehtiyojimiz yo'q. Ko'chadan qidirib yo boshqa narsadan xulq qidira olmaymiz. Nimaga? Chunki makarimul axloq xulqni eng yuqori nuqtalari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda jamlanib bo'lgan. Ko'rsatib bo'lganlar. Nimaki qilinish mumkin bo'lsa, o'sha tarbiyaga taalluqli bo'ladigan jihati bilan aytaman. O'sha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam tarbiyalagan zotlar, Anas ibn Malik radhiyallohu anhu bo'lsin, yoki bo'lmasa Zayd radhiyallohu anhu bo'lsin, boshqa Rasulullohning huzurlarida yosh yigit bo'lib, o'spirin bo'lib, keyin tarbiya topgan, shakllangan sahobalar haqlarida. Anas ibn Malik payg'ambar sallallohu alayhi va sallam haqlarida aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biron bir ishni mendan nimaga qilding, nimaga qilmading deb so'ramasdilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biron bir narsaga meni urushmaganlar, biron bir narsaga koymaganlar. O'zi aslida dunyoviy ishlarni biron bittasi koyishlikka arziydigan narsa emas. Demak, xulq nima desa, xulq o'zi aslida to'g'ri muomala qilish, to'g'ri munosabatda bo'lish. Ya'ni qisqa qilib aytganda, xo'p, endi qaysi muomala to'g'ri desa, to'g'ri muomalani endi biz Rasulullohdan. Rasulullohning xulqlari qanaqa edi desa, Oysha radhiyallohu anhaning so'zlariga ko'ra, kana xulquhu Qur'an. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning xulqlari Qur'on edi. Qur'onda Alloh subhanahu va taolo nimani bayon qilgan bo'lsa, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam xuddi shunaqa edilar. Qur'ondagi makarimul axloq sifatlari, xulqlari Rasululloh sallallohu alayhi va sallamda jam bo'lgandi. Endi payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bitta o'zlari shunaqa bo'lganmidilar? Yo'q. Rasulullohga ergashgan sahobalar ham xuddi shu xulqlar bilan xulqlanishdi. Sahobalar payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga har bir ishda ergashdi. Ha? Hattoki otda yurgan paytlarida boshlarini egib ergashganligi yoki bo'lmasa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam kiygan oyoq kiyimni kiyishni xohlashliklari har bitta ishda qadamma qadam Rasulullohga ergashdi. Endi xulqni eng go'zali biz Qur'on bilan xulqlanganimizdagina bo'ladi. Endi buni ba'zilarini aytib o'tishimiz mumkin. Misol tariqasida bugungi kunning eng dolzarb jihatlaridan bittasi, demak, insonlar bilan go'zal xulq bilan muomala qilinglar deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisdan marhamat qildilar. Demak, Rasululloh insonlarga qaragan paytlarida nima ish qilardilar desa, birinchi bo'lib Rasululloh tabassum qilardilar. Bu go'zal xulq hisoblanadi. Insonning yuziga qaraganda tabassum qilish. Haligi bugungi kunda birov bilan endi birinchi marta ko'rishib turgan bo'lsangiz, odam aytadiki, sizni qayerdadir ko'rganman deydi. Qaysi odamga aytiladi desa, tabassum bilan kelgan odamga aytiladi. Men shu paytda aytamanki, kulib kelgan odam har doim tanishga o'xshab ko'rinadi. Nimaga? Chunki kulingan yuz issiq yuz hisoblanadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam kim yuziga qaragan bo'lsalar, tabassum bilan qaraganlar. Bugun xuddi shu narsa bizda yo'qolib ketgan. Bugun biz qovog'imizni uyib qarash jiddiylik deb o'ylab qolganmiz. Qattiqligimizni ko'rsatib qo'yish, o'zimizning maqomimizni ko'rsatish, isbotlash deganga o'xshagan tushuncha bo'lib qolgan. Insonning yuziga tabassum bilan qarang, ha? Uni haqqiga rioya qiling. Ha, turgan ro'parangizda turgan insondan siz hech narsada ustun emassiz. Siz faqatgina undan ustun bo'lishingiz mumkin Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislariga ko'ra taqvo bilan. Taqvo qalbda bo'ladi. Qalbni egasi Alloh. Demak, ikkalamizni o'rtamizda qaysi birimiz yaxshiligini Alloh biladi. Demak, ikkalamiz bila olmaymiz. Bu siz yaxshimisiz, men yaxshiman. Demak, men bundan yaxshiman degan da'voni qilish Alloh subhanahu va taolaning ishiga aralashish bo'ladi o'z-o'zidan. Shuning uchun demak, to'g'rizda turgan odamni hurmat qiling, to'g'rizda turgan odamni haqqini biling, haqqiga rioya qiling, unga kibrlanmang, unga to'g'ri munosabatda bo'ling. Bu ya'ni muomala ma'nosidagi xulqlarimiz, bugun yo'qotib qo'ygan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari bo'lgan xulqlarimiz. Boya tarbiya ma'nosida ham aytdim, so'kish, og'izdan insonni chiqadigan haqorat lafzi insonning muruvvatini ketkizadi.
insonni fazilatini yo'qotadi, insonni qadrini pasaytirib qo'yadi. Shuning uchun demak, og'zimizdan chiqadigan har birta so'zni eng chiroylisini chiqarishlikka harakat qilishimiz kerak. Chunki har bir so'zimizni yozib turuvchi farishta bor. Farishta yozib turibdi. Yaxshi so'zimizga ertaga mukofot olamiz, yomon so'zimizga jazo olamiz. Yomon so'z nima desa, haqorat lafzlar. Bir insonni xafa qiladigan, bir insonni past sanaydigan yoki bo'lmasa g'ibat, chaqimchilik, tuhmat va hokazo va hokazo, demak so'zga taalluqli davom etib ketadi. Xulq bu bizni qiladigan to'g'ri muomalamiz, to'g'ri amalimiz. Hamma narsaga, kishilarga, mavjudotlarga, mahluqotlarga va demak boshqa narsalarga qilinadigan muomala. Buni eng to'g'risi qayerda? To'g'risi, yana qaytaraman, Qur'oni Karimdan o'rganamiz. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam eng go'zal xulqdagi inson edilar, u kishini xulqlari Qur'onida. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Abdulhamid aka, yana bitta muammo bor. Bugun men siz bilan gaplashib, yoshlarda juda ko'p muammosini savoliga javob topyapman. Ya'ni ularda shunaqa savollar bor, ular so'ragan uyaladi yoki so'ra olmaydi. Yoki o'zida shunaqa muammo borligini bilmaydi. Masalan, bugun fahshda o'ziga avtoritet, ya'ni obro' sifatida ko'riladigan yoshlar ko'paydi. Ya fahsh qiladi yoki zino qiladi turli ko'rinishlarda. Va uni o'ziga obro' deb biladi. Va bu narsa yoyilyapti. Ya'ni uyalmaydi bu narsadan, o'ziga maqtanib gapiradi. Xo'p, birinchi savolingizdan kelib turib, bu ham bir muammolardan bittasi. Qaysi ma'nodaki savolni ham domlalari avtoriteti deymiz-ku, endi hozirgi til bilan aytganda, domlalari maqom odamlarining oldida ko'tarilib ketib qolgan shekilli, qaysidir ma'noda domlani oldiga kelishga qo'rqadi odamlar. Nimaga qo'rqishadi? Biron bir inson hali jo'yalik bir fikr aytmagan, sizlar vaqtinglarni olmaylik deymiz deb qo'yishadi. Endi shuning uchun biz hamma odamni, hali bir odamdan savol so'rayotganini bilmaymiz-da. Bugun shunaqa odamlar borki, kecha namoz o'qishni boshladi endi, ya'ni bir muddat oldin namoz o'qishni boshladi-da. Odamlar endi o'shandan savol beradigan, murojaat qiladigan manbaga aylantirib olishgan. Aka, siz bilasiz, siz namozga chiqib turasiz-ku, masjidga chiqasiz-ku deb haligi odamdan savollarni so'rashadi, diniy ehtiyojlarini so'rashadi. Imomga borib so'rash kerak, dinni, ya'ni isbot qilib, ya'ni tasabbut qilganimizdan keyin, to'g'riligini bilib olganimizdan keyin amal qilamiz. O'shaning uchun tegiga yetishim kerak, haqiqatga yetishim kerak demaydi-da, yuzaki so'rab turib muomala qilib ketishadi. Bu bugun kunimizdagi katta ayanchli xatolarimizdan bittasi. Shuni oqibatida ko'p xato qiladiganlarimiz bor. Nimaga buni qilding desa, so'raganman deydi. Xo'sh, kimdan so'rading desa, so'ragan odamni ham tayini yo'q. Demak, so'rasak, egasidan so'rashimiz kerak. Birinchi navbatda egasidan so'rab qilingandan keyin to'g'ri qilingan ish bo'ladi. Dehqon yerga narsa qadayotgan odam borib turib, boy aytganimizdek, masalan, qaysi xodim umuman yerga aloqasi bo'lmagan kasmanaftdan so'rasa, yerga urug'i qachon ekish kerak desa, u kasmanaft bulutlar yo'q bo'lgan paytda desa, masalan, u osmonga uchish haqida aytyapti. Va hokazo shunga o'xshagan narsa bo'lib qolsa, u demak o'sib chiqmaydi yerdan hech narsa. Xuddi shunaqa egasidan so'rashga harakat qilish kerak. Ilm egalari hech qaysi masjidga, masalan, men ayta olaman bemalol, qaysi bir masjidga bir imomga savol so'rab borsangiz, hech qaysi imom sizni ko'kragingizdan itarmaydi. Vaqtlarini to'xtatib qo'yib tushuntirishadi. Va bugun shunaqangi hattoki imkoniyatimiz borki, bitta imomni gapini eshitdik, ehtimol bizga ochib bera olmadi mavzuni. Demak, bo'lishi mumkin, biz tushundi deb o'ylab qoldi, bizga tushuntirib bera olmadi. Demak, boshqa imomdan borib yana so'rash imkoniyati bor. Shaharda bir qancha masjid bor, hamma viloyatlarimizda masjidlar faoliyat yuritib turibdi. Alhamdulillah, bugun imomlarning saviyalari ancha yuqori bo'lib qoldi. Demak, saviya yuqori. Bugun savol so'rab keluvchilarni deyarli hammalariga yurtimizdagi ahli ilmlar qanoat hosil qiladigan darajada javob bera olishadi. Men topa olmadim javob degan odam hech kimdan so'ramagan odam. Meni qoniqtiradigan imom yo'q degan odam biron bitta imomni eshigini tegida turmagan odamni gapi. Boy endi ikkinchi qismi fahsh mavzusi, ya'ni gaplarimiz cho'zilib ketyapti. Fahsh mavzusi shunaqangi darajaga aylanib qoldiki, bu fahr, iftixor bo'lib qoldi. Buni illati nima desa, bu haddan tashqari fahshni ko'p ko'rish o'zi aslida. Birinchi mavzusi shu. Insonning tabiati bor, bir narsaga qaraversa, o'sha narsaga ko'nikadi.
dinni chiroyli tavsiyalari bor bilasiz, hatto insonni o'zini avratiga ham ehtiyojdan oshiq qarashdan qaytaradi. Hattoki yoki bo'lmasa o'zi yolg'iz qolgan paytda ham Alloh subhanahu va taolodan hayo qilib, demak, avratini bekitgan holatda kiyinishlikka targ'ib qilinadi. Hatto o'zi yolg'iz qolganda, hech kim ko'rmayotgan paytda ham. Demak, dinni buyrug'i tasattur, ya'ni ko'zimizni ehtiyot qilish, ko'zimizni saqlash. Zinoni eng birinchi manzili ko'z hisoblanadi. Ko'z bilan fahshga qaraverishimiz natijasida haligi narsani keyin qalbimiz ta'ma qilishni boshlab qoladi. Shuning uchun ham, demak, dindagi buyruq ko'zingizni saqlanglar. Ko'zingizni saqlanglar, ko'zingizni himoya qilinglar. Erkakka ham xuddi shu buyruq, ayolga ham xuddi shu buyruq. Kimdan desa, nomahramdan saqlang, fahshni ko'rishlikdan saqlang. O'sha hozir oldingidan ko'ra fahsh odamlarga dasturni bo'lib qolgan hozir. Hani muyassar bo'lib qolgan, oldida bo'lib qoldi. Oldin masalan hech bo'lmasa fahsh ko'rish uchun odamlar video kaseta sotib olishardi, yoki bo'lmasa undan ham yuqoriroqqa tushadigan bo'lsak, ma'lum bir joylarga borib fahshlarni ko'rishardi, xolos. Masalan, bir yarim yalang'och ayolni ko'rmoqchi bo'lsa, qaysidir hududlarga borlardi, hamma joyda ham bo'lmasdi bu narsa. Ya'ni uzoq-uzoq tarix qancha uzoqlashib ketsak. Endi bugun uydan ham chiqishi shart emas, qo'lidagi telefonini oladi, shunda internetga ulanadi, xohlagan narsasini xohlagancha ko'rishi mumkin. Demak, har galgidan ko'ra bugun odamlarga oson bo'lib qoldi. Endi shuning uchun ham bugun imtihon og'irroq, imtihon qiyinroq. Bugun ko'zimizni yumishga har galgidan ko'ra ko'proq muhtojmiz. Agar ko'zimizni ochaveradigan bo'lsak, qaraveradigan bo'lsak, buni to'xtatib bo'lmaydi. Boya aytdim-ku, bitta dona kalima yo'q, bitta dona duo yo'qki, shu duoni aytib turib qaramaydigan bo'lib qolsa. Yo'q, o'zimizni majburlaymiz. Majbur qilamiz, nimaga? Chunki biz nomahramga qaraydigan bo'lsak, qalbimiz ta'ma qilishni boshlaydi. Qalb ta'ma qilgandan keyin insonning a'zolari shu qalbning ta'masiga ergashib qoladi. Qalbning ta'masiga ergashgandan keyin, demak, u zinoga yo'liqib qoladi. Zinoga yo'liqqan inson albatta ertaga qiyomatda jazosini oladi. Zinokorga beriladigan jazo qiyomatda eng shiddatli jazo hisoblanadi. Hattoki masalan ba'zilarini aytib o'taman. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan, demak, zinokorni holati, zinokorni qiyomatda avratidan shunaqangi iring najosat oqadiki, demak, uni bu hidini badbo'yligidan hatto do'zax ahli ham azob chekadi. O'zi azoblanib turibdi. O'zi azobda bo'lib turgan do'zax ahliga ham zinokorlarni zararlari tegadi hattoki. Demak, do'zaxda eng shiddatli alamlik azob oladigan toifalardan bittasi zinokor. Dunyodagi 5 daqiqalik, ma'lum bir daqiqalik, ma'lum bir vaqtlik rohatni deb turib, oxiratni kuydirib yormaslik kerak. Ko'rmasak bo'ldi. Ko'rmasak hamma muammoimiz hal bo'ladi. Qaramasak muammoimiz hal bo'ladi. Xo'p, tasavvur qilaylik, farazan bugun mana yoshlar ko'ryapti, nima bo'ldi? O'sha TikTokda yoki bo'lmasa Instagram bo'lsin yoki boshqa ijtimoiy tarmoqda fahsh ko'ryapti. Nima bo'pti ko'rsam deyapti. Hech narsa bo'lgan, ko'ryapsiz, xo'p. Qanaqa foyda olyapsiz endi? O'zingiz bir fikrlab ko'ring. Qanaqa foyda olyapsiz ko'rib? Haliga ayolga yeta olmaysiz, haliga ayolning yoniga yeta olmaysiz. Faqat gunohingiz ziyoda bo'lyapti, xolos. Hech narsa qilmasdan turib gunoh olyapsiz. Hech narsa qilmayapsiz. O'zingizga o'zingiz zulm qilyapsiz. Sog'lig'ingizga zarar qilasiz. Diyonatingizga zarar qilasiz. Ertaga diningiz, iymoningiz zaiflashishlikni boshlaydi. Alloh subhanahu va taolo saqlasin. Ertaga shu narsaga ergashib qo'ysangiz, jazosi haq bo'lgan gunohga, jarimalik amalga mubtalo bo'lgan bo'lasiz. Yomonlik natijasini odamning o'zi ko'radi. Shuning uchun fahshdan saqlanishlikni yo'li qaramaslik bugun illati, demak, o'sha fahsh har doimgidan yaqin bo'ldi, qarab qo'yadigan odat chiqazdi bugun hamma. Abdurahmid aka, jamiyatdagi qaysi mavzular sizni xavotirga soladi? Ya'ni nimalarni chuqur mujohadaga undovchi mavzular deb hisoblaysiz? Boya bittasini aytib o'tdim. Jamiyatimizdagi muammolardan bittasi, demak, birlasha olmaganimiz, musulmonlarda birlik yo'qligi. Hammamiz lider bo'lishga harakat qilamiz, ya'ni o'zimizcha. Jamoaning ichida ham inson lider bo'lishi mumkin. Bir jamoani asosiy yukini ko'taradigan xizmatchi bo'lishimiz ham mumkin. Lekin bugun hammamiz o'zimiz yakka tarzda harakat qilishlikni xohlaymiz. Men o'zim bo'lsam, o'zim ko'rinsam, o'zim bo'lsam degan hamma, demak, yolg'iz tarzda o'zini namoyon qilishlikka harakat qilyapti. Shu narsa ko'p meni o'ylantirib siqadigan, ya'ni bir mushohada qilishga sababchi bo'ladigan ish. Nimaga? Chunki sababi bu dinning asosiy ko'rsatmalaridan birini ziddi xilofi hisoblanadi. Rasululloh sollallohu alayhi va sallam bizni jamoatga buyurdilar. Fitna paytida omonda bo'lmoqchi bo'lsang, jamoatni lozim tut.
ummatim zalolatning ustiga jam bo'lmaydi. Ha? Demak, jamoat payg'ambar sallallohu alayhi va sallam targ'ib qilgan, dinda buyurilgan narsa. Ha? Musulmonlarning nusratiga sabab bo'ladigan, musulmonlarning g'alabasiga sababchi bo'ladigan narsa jamoat. Bugun jamoatni yengillik bilan insonlar targ'ib qo'yib turishibdi. Bu birinchi, demak, xafa qiladigan narsa bo'lsa, ikkinchi muammo xalqlarimizda samimiyatni, xolislikni yo'q bo'lganligi. Samimiyatimiz, xolisligimiz yo'q bo'lib ketgan. Hattoki masalan birov bilan bo'ladigan muomalalarimizda ham masalan bir inson bir inson bilan tanishadi. Farzandilik, endi sizni anchadan beri bilamiz. Men siz oldingizga tanishgani keldim, tanishdim, bir joyda majlisda bo'lib qoldik. Bildim, ha, Temurbek, nima ish qilasiz? Ha, falon ish qilaman desam, demak sizdan qanaqadir ta'man bo'lsa, keyin muomalaga kirishaman. Demak odamlarda bir kişi bilan muomalaga kirish uchun, do'st bo'lish uchun, aloqa qilish uchun faqatgina unda bo'ladigan yaxshilikni ko'rgandan keyingina kirishadigan bo'lishgan. Agar men sizda hech qanaqa yaxshilik ko'rmasam, siz menga qiziqmassiz. Go'yoki, ya'ni tashlab qo'yiladi. Xuddi shu narsa bugun xalqlarimiz orasida eng katta shakllanib borgan narsa deb ko'raman. Hattoki bugun nimaga bunaqa deb turibdi domla desa, hatto ba'zi paytda imomlar bilan qilinadigan muomalalar ham xuddi shunaqa. Qanaqa desa, masalan bir imom bir masjidda faoliyat yuritib tursa, o'sha masjidga kelgani uchun aloqa qilishadi. Kattaroq masjidda ishlaydigan imomga muomala kattaroq bo'ladi, boshqacha bo'ladi. Ya'ni shu narsa shu darajaga bordiki, hattoki xolis muomala qilishga eng haqli bo'lgan imom, imom kim? Hech kim, hammamizniki imomlar. Demak, imomlarda ham shu narsa ko'rsatib qo'yilinyaptimi? Demak, bu yuqori darajaga chiqib qoldi. Boshqa doiralarda, boshqa maqomlarda demak buni osmonda ko'raveramiz. Masalan, bir tashkilotda ishlanadi. Tashkilotda ishlaydigan xodimlar faqatgina foyda ma'nosida, ishi bitish ma'nosida kishilar bilan muomala qiladigan bo'lishdi. Bu xalqdagi eng katta nuqsonlardan bittasi. Ertaga samimiy bo'lgan, xolis bo'lgan uquvvat deymiz, dindagi birodarlik, aka-ukalik, o'zaro muhabbatni ketkizishga sababchi bo'ladi bu narsa. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xohlagan narsalari, targ'ib qilgan narsalar bizni bir jasadga o'xshab yashashligimiz. Ha, masalan, hammamiz bitta jasadmiz. Bitta jasadni bo'lsak, kimdir qo'l bo'lsa, kimdir oyoq, kimdir bosh, kimdir ko'z, bitta hamta a'zoyimizni yomon ko'rmaymiz-ku. To'g'rimi? Masalan, kerak bo'lsa, bemor bo'lib qolgan a'zoyimizni ham kesib tashlashga rozi emasmiz. Ishlamasa ham a'zoyimiz tursin deymiz. Ha, shu barmog'im qimillamasdi, shu turib tura qolsin, kesilmasin. Kesish eng oxirgi chora. Nima ketsa, boshqalarni saqlab qolish uchun kesamiz xolos, agar kesadigan bo'lsak. Demak, xuddi shunaqa hammamiz bitta jasad bo'lib, bir-birimiz bilan xolis muomala qiladigan bo'lsakgina jamiyatlarimiz isloh bo'ladi. Ya'ni bu o'zi alohida bitta mavzu, demak, alohida ko'rsatuv qiladigan, alohida suhbat qiladigan mavzu. Hozir muammo jihatidan aytib o'tishlikni xohladim. Undan keyingisi yana 3 ta bilan cheklanamiz. 3-chi demak, jamiyatda bo'lib turadigan narsa odamlarning o'zida tabiiy mushohadaning yo'qligi. Boy aytdik-ku, fikrlashib ko'rish kerak. Odam to'xtab bir ishda fikrlashni o'rganish kerak. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarga o'rgatgan narsalari fikrlashlikni o'rgatdilar. Demak, harakat qilishlikni o'rgatdilar. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu hadislari Yamanga jo'natganlarida nima bilan hukm qilasan deganlarida Qur'on va sunnat bilan. Agar undan topa olmasangchi deganda o'zim harakat qilaman deganlarida Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xursand bo'ldilar. Nimaga? Chunki tafakkur qilishga harakat qiladi. Qur'on va hadisdan kelib turib chiqib, fikrlashga, ijtihod qilishlikka harakat qilishliklardan payg'ambar sallallohu alayhi va sallam xursand bo'ldilar. Xuddi shunaqa, demak, xalqlarimiz fikrlashlikni o'rganish kerak. Bitta odamni gapini eshitib, ha, bu zo'r ekan, ketdik deb orqasiga ergashib ketaverish kerak emas. Ikkita odamni gapini eshitib, mana zo'r ekan, hamma shuni zo'r deyapti-ku deydi. Bu hozirgaligi reklamachilarning ishida bir hozir bu ishni foydalanishadimi yo'qmi bilmayman reklamachilar. Bir muddat oldin shunaqa reklama bo'lgan ekan, masalan bir joyda yangi ovqatxona, taomxona ochilsa, tanish birishlarini chaqirib, shu mashinalarni eshigini tegiga kelib qo'yib qo'yinglar. Shu ko'p mashina yig'ilib tursa, bu yerda odam ko'p ekan deb o'ylab odamlar kirishadi. Degan bir reklama uslubi bo'lgan ekan, odamlar ko'pchilik bundan foydalanishgan ekan. Xuddi shunaqada, demak, bitta joyda ko'pchilik jamlanib tursa, shu yaxshi deb o'ylab qolib borishyapti. Yoki masalan, internetda ijtimoiy tarmoqlarda qilinayotgan buzg'unchiliklardan bittasi bitta odam video qo'yadi, uni yomon tomonga burib yuborish ham o'sha birinchi, ikkinchi kommentariyalarga bog'liqda.
Mesela birinci, ikinci kem intereler, yaman tamamını koyuyor ki açıp bir yerip gəpirse bu oldu. Həmməs ki, o şaqqa qarab getirdi. Ya ki, mesela bir de yaman video koyulunadı. Birinci, ikinci kem intere, hala yine kolla varsa, keyin o şey tamamını qarab yürüp getirip qaladı. Yok, biz o adamların fikri bilen büzülməsliyimiz gerek. Özümüzün şəxsi mülahazamız buluş gerek. Yani şəxsi fikir demeyimiz, o şey vaqilikdən keptürüp çıxıp, eşitişini bilişimiz gerek. Ko'rishni bilishimiz kerak. Keyin hammasini o'rtaga solib, bitta xulosa qilishga shoshmasligimiz kerak. Quloq ne'mati, eshitish ne'mati eng katta ne'mat. Bu biz oldin aytardik, xotinlar eshitishni bilmaydi deb qo'yardik ayollarni tanqid qilibdi. Hozir erkaklar ham eshitishni bilmayapti. Eshitganimizda ko'p narsa. Alloh subhanahu va taolo Qur'onda bir necha oyatlarda sama eshitish xususiyatini, eshitish ne'matini alohida zikrni keltirgan. Nimaga desa, chunki o'rni bor. Odam eshitish orqali ko'p narsani biladi. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni hem Kur'an'ı eşitken adamlar hem İslam'ın kırışları asan bugün. Demek ki eşitken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni hatta ki cin suresinde inna semi'ana Kur'an'ın acaba. Demek biz Kur'an'ı eşittik de cinler etiraf kılış yaptı da. Demek ki eşitiş insan ki kub narsani beradi. Çünkü müşahada kılıp eşitip fikirlep durup keyin doğru yolunu tanlasak maksat ki muvaffak oladı bana şu. Üçte benim için bugün kundagi eng dolzarb muammo, eng dolzarb masala deb bilaman muammolarni. Abdurahmet aka, hozir birlashish, liderlik haqida gapirdingiz. Bugun jamiyatimizda rahbarlar bor, liderlar bor. Ular o'z jamoasi bilan yoki o'z xodimlari bilan, ya'ni rahbarlar qanaqa muomalada bo'lishlari kerak? Amirul ummati xodimuha. Buni bilamiz, dindagi eng asosiy qoidalardan bittasi. Ummatni amiri, ummatni boshlig'i, uni xizmatchisi. Demek ki biz o'sha odamlarni ko'ngliga yo'l topmasak, odamlarni hammasini bilib, o'zini ehtiyojidan, o'zini zaruratidan, o'zini imkoniyatidan kelib turib chiqib faoliyat yurmasak, biz to'g'ri rahbar hisoblanmaymiz. Bugun hozir haligi menejmentni o'rgatadigan dars beruvchilar bor. Biz boshqaruvni o'rgatamiz, biznesni o'rgatamiz deb faoliyat yurg'izishayotgan kishilar bor. Hammalarini, demak, gaplarini eshitsak, gaplarining ichida eng to'g'ri gapirayotgan gaplari dindagi gaplar. Dindan keptirib chiqib gapirilgan gaplar. Ular ba'zilari dindan ekanligini bilmaydi. Masalan, g'arbning kitoblaridan, g'arbning ta'limotlaridan olishadi. Lekin aslida o'zagi negizi dinni ko'rsatmasi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam imom edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam boshliq edilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam rahbar edilar. Rasululloh qanaqa edilar desa, Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam insonlarga dastubni edilar. Yani bugünkü til bilan aytganda, odamlar Rasulullohni oldiga bora olishardi bemalol. Bugun rahbar hamma xodimni eshita oladigan bo'lish kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sifatlari o'sha Rasulullohni sifatlaganda aytiladiki, payg'ambarimizni qo'llaridan ushlab hamma odam yetaklab ketishi mumkin edi. Yosh bolami, yosh katta odammi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biron bitta odam, ya'ni xohlagan joyiga sudrashlikka qiynalmasdi, ya'ni o'zi tomonga yetaklashga qiynalmasdi. Rasululloh hammaning oldiga boradi. Hayyin-layyin, o'zlari ham targ'ib qilgan narsa shu edi, ya'ni yumshoq bo'ling, yengil bo'ling deb targ'ib. Bu targ'ibotlarning hammasi yolg'iz kishilarga, demak, past tabaqada tursan yo tepa tabaqada yo rahbar lavozimida bo'lsan, hammaga bir xil targ'ib. Demak, yumshoq insonlar bizni oldimizga bemalol kela oladigan, xatolarimizni ayta oladigan va biz ularni eshita oladigan darajada bo'lishimiz kerak. Mana shunaqangi rahbar to'g'ri rahbar bo'ladi. Nimaga? Chunki ba'zida muammoni yechimi o'sha xodimlarning o'zini ichida bo'lishi mumkin. Xodimlarning bitta dona fikr bilan bo'lishi mumkin. Buni o'sha yaqin tarixlarda yoki masalan butun dunyo iqtisodiyotidagi ko'p misollarni aytishadi. Masalan, falon kompaniyada bir xodim yechim qilib bergan, falon kompaniyada bitta xodimning gapi, demak, ularni savdosini yuqori darajaga ko'tarib bergan. Buni misolini haligi dunyo ishini biladiganlar bizdan yaxshi bilishadi. Lekin biz aytamizki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zi shunday edilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni sahobalar kelib so'rashardi xohlagan mavzularida. Rasulullohdan inimanishmasdi, ansori ayollarni Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan ayollarga xos bo'lgan masalalarni kelib so'rashlari ham bunga chiroyli misol bo'ladi. Bemalol kelib so'rashdi. Ayollarga xos bo'lgan birov iymanadigan narsani Rasulullohdan kelib so'rashardi. Yoki bo'lmasa boshqa savollarni, yoki bo'lmasa arobiylarni kelib Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan o'zlari xohlagan gapni haligi bugungi til bilan aytganda sodda qilib, eng oddiy kalimalar bilan so'rashardi. Demak, Rasululloh shuni ham bilmaysanmi deb urushib bermasdilar. Biron bir insonni koyimasdilar. Hattoki haligi mana mavzuning ichida boya ketuvdi. Zinoni
izin sorab kelgan yigitga ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'ziga yarasha bo'ladigan javobni berdilar. Zinoga menga ruxsat bering deb kelganda sen onangda, opangda, singlingda deb turib hamma ayol qarindoshlarini sanadilarda, shularda shu zinoni xohlaysanmi deganlarda yo'q deganda odamlar ham qarindoshlarda, ayollarda shu narsani xohlashmaydi deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga javob berdi. Ya'ni Rasulullohni oldilariga kela olishardi. Hojatlari bilan kela olishardi, savollari bilan kela olishardi. Kerak bo'lsa, nimadir narsani go'yoki ular xato deb o'ylab qolishgan bo'lsa, o'sha narsani ham talab qilishardi. Ya'ni g'azotdan tushgan narsalardan bizga bermaysizmi degan talablarni ham qila olishardi. Rasululloh odamlarga muyassar edilar. Xuddi shunaqa bugun to'g'ri boshliq, to'g'ri rahbarni eshigi har doim ochiq bo'lish kerak. Odamlarni eshita olish kerak. Odamlarni dardini his qila olish kerak. Odamlarni har bittasiga bittadan javob berish kerak. Ya'ni men katta ishlarni hal qilyapman deb turib tepada turib olish kerak emas. Katta ishlar shu kichkina odamlardan tashkil topadi. Agar kichkina odamlar bo'lmasa, hech qanaqa katta ishlar bo'lmaydi. Mamlakat bo'lmaydi agar fuqarolar bo'lmasa. Demak, mamlakatning borligi xalqlar bilan bo'ladi. Yoshlar orasida yana bitta muammo bor. Yoshlarimiz o'rtasida halol va harom luqmaga e'tibor qilmaslik. Har bir ishga kirishda buning ahamiyati nechalik yuqori ekanligini yetarlicha anglamaslik kuzatilishi og'riqli nuqtamizga aylanib qoldi. Ushbu holatga siz tomoningizdan yechim qanday bo'ladi? Xo'p, o'zi hamma narsani yechimi shariatda, dinda. Harom luqma insonga hech qachon foyda bermaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, lahmun nabata min suxtin la yadkhulul jannata. Ya'ni haromdan o'sgan go'sht jannatga kirmaydi. Do'zax bunga haqlidir deb Rasululloh sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Har bitta og'ziga luqma solayotgan inson shu luqmasi haqida o'ylash kerak. Birinchi navbatdagi og'zimizga solayotgan luqmamiz demak bizni go'shimizni o'stiradi ma'lum bir darajada. Demak, o'sha harom bo'lsa bu jannatga kirmaydi degan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni hayotlarida bo'lgan bitta voqea hammamizga bir chiroyli ibrat. Bilasiz, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ning buyuk sahobalari, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u kishi haqlarida ko'p yaxshilik bashoratlarini berdilar. Hamma payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqlarida taraddudlanganda, birovlar bir muddat kutib qoldi, ba'zilar o'ylanib qolishdi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hech qachon o'ylanmaganlar. Rasululloh nima olib kelgan bo'lsalar, hammalariga ergashganlar. Ya'ni Siddiq maqomida bo'lgan zot payg'ambarni eng ishongan, eng yaqin do'stlaridan bo'lgan va sahobalarning eng ulug'i bo'lgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ni bir mukotob qullari bor edi. Mukotob degani qul bilan kelishilinadi. Ma'lum bir summaga, masalan, bugungi summalar bilan aytamiz, 1000 dollar evaziga sen o'zingni o'zing ozod qilasan deydi. Qulga vaqt beriladi, qul ishlab keladi, o'sha pulni topib kelib uzib bo'lgandan keyin qul ozod bo'lib ketadi. Xuddi shunaqa Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning qullari bor edi. Har doim taom topib kelardi Abu Bakr Siddiqqa. Demak, taom olib kelganda u kishi so'rardilar, qayerdan olib kelding? Nima taom bu, nima deb so'rardilar. So'rab bo'lganlardan keyin qalblari xotirjam bo'lsa, to'g'riligini bilsalar, keyin tanovul qilardilar. Bir kuni so'ramasdan yeb qo'ydilar. Yeb qo'yganlardan keyin eslariga tushdi-da, bu taomni qayerdan olib kelding deganlarda haligi qul aytdiki, men dedi jahiliyat paytida dedi odamlarga fol ko'rardim dedi. Kohinlik bilan shug'ullanardim dedi. Og'zimga kelganini gapiraverardim dedi. Og'zimga kelganini gapiraverardim, o'zi bilmasdim ish narsani dedi. Bittasiga gapirgan gapim to'g'ri chiqib qolgan ekan. Shu menga pul berib ketmagandi, shu pul olib kelib berdi. O'shandan taom olib kelib berdim deganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu qo'llarini og'zlariga tiqishni boshladilar. Ya'ni haligi luqmani chiqazib tashlashlikka harakat qilardilar. Harakat qilardilar, chiqaza olmaydilar. Keyin atroflarida turgan insonlar suv iching deydi. Ko'p miqdorda suv ichganlardan keyin haligi ovqat ichlaridan chiqadi qaytib. Keyin o'zingizni shunaqa qiynashish shartmidi? Agar chiqmaganda nima qilardingiz deganda, jonim bilan bo'lsa ham chiqazardim deb Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu javob beradilar. Xo'p, endi bu yeb qo'ygan luqmalari o'zi aslida bugungi kunimizda til bilan aytganda, yeb bo'lgandan keyin orqaga qaytarib bo'lmaydigan narsa edi o'zi aslida. Bugun biz biron bittamiz haromdan yeb qo'ysak, agar haromdan yeb qo'yding desa, nari borsa tavba qilamiz. Nari borsa istig'for aytamiz. Unaqa darajada demak, men ichimga harom kirib qopti deb bunaqa tashvish qilmaymiz. Demak, sahobalarni, solihlarimizni haromdan bo'lgan ehtiyotlari xuddi shunaqa edi. Harom narsa musulmonga hech qachon mulk bo'lmaydi. Harom narsa musulmonning mulki hisoblanmaydi. Farazan deylik, bugun bitta musulmonning aroq do'koni bor. Aroq do'koni bo'lsa, o'sha aroq do'kon musulmonning mulki hisoblanmaydi. Unga falon 1000 dollar sarflagan bo'lsa ham. Nimaga? Chunki harom narsa musulmonning mulki emas.
Xuddi shu narsani biz his qilishimiz kerak. Bizning mulkimiz nima desa, bizning mulkimiz faqat halol. Halol narsa. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisda aytdilarki, "Ni'mal malus solih li 'abdin solih." Ya'ni solih mol solih bandaga naqadar yaxshi dedilar. Solih bandaga mol yaxshi deb qo'yganlari yo'q. Demak, molni ham sifati bo'lish kerak. Nima mol desa, solih mol. Solih mol nima degani desa, haloldan bo'lgan mol. To'g'ri topilgan mol. To'g'ri kasb bilan topilgan mol. Solih bandaning eng yaxshi narsasi bo'ladi. Lekin harom bo'lsa-chi? Harom bo'lsa biz uni tanovul qilamiz. Aytganimizdek, go'shimizga unadi, jannatga kirgizmaydi bu narsa. Dunyoda nima muammo beradi? Duoimiz qabul bo'lmaydi, ibodatimiz qabul bo'lmaydi va o'zimizni axloqlarimizda, zurriyatlarimizni axloqlarda bu narsa ko'rinadi. Hammamizning yashashlikdan maqsad hayotimiz chiroyli bo'lsin degan orzuyimiz bor. Biron bitta odam aytmaydi men yashasam bo'ldi deydigan odam yo'q. Aqllik, aqli raso bo'lgan odam hayotim chiroyli bo'lsin deydi. Oilam risoladagidek bo'lsin deydi. Qiynalmay deydi. Muammom bo'lmasin. Farzandlarim itoatli bo'lsin. Ota-onam soppa-sog' bo'lsin. Xullas, yaxshilikni xohlaydi inson. Yaxshilik yaxshilik evaziga keladi. Haromdan topilgan pulimizni ota-onamizga yedirsak, farzandlarimizga yedirsak, Alloh subhanahu va taolo saqlasin, uni orqasidan keladigan zararlar bor. Shuning uchun yoshlarga targ'ib narsa shuki, birinchi navbatda shu Alloh subhanahu va taolo sizni rizqingiz bilan yaratganligiga xotirjam bo'ling. Rizqimiz bilan yaratilganmiz hammamiz. Bunga biron bitta shubha yo'q. Endi bir kasbni qilib turibmizmi? Alloh subhanahu va taolo bitta rizqni berib turibdimi? Demak, o'sha o'rinda, o'sha paytda shu rizq bizniki. Biz har doim aytamiz, masalan, bitta odam aytadiki, "Domla deydi, bir ishni qilib turibman. Shu boshqa ishga kirishmi, kirishmaymi? Shu rizqim shu bo'lsa-chi?" deydi. Biz rizqimiz qanchaligini bilmaganligimiz bitta rizqni hikmati shu. Masalan, umrimizni oxirigacha ham bilmaymiz. Masalan, bitta inson o'zi Toshkent shahrida falon tumanda yashaydigan Ahmad degan bir inson rizqi falon 1000 dollar edi degan gap hech kimda yo'q. Umrimizni oxirigacha qancha rizqimiz borligini bilmaymiz. Shuning uchun ham biz harakat qilaveramiz. Harakat qilamiz. Endi harakatimiz halol narsadan bo'lsagina to'g'ri bo'ladi. Haromdan ham kelishi mumkin shu. Bitta rizq masalan, bitta non bir kunda bizga kelishi kerak bo'lsa, ikkita yo'ldan bittasidan kelishi mumkin. Haromdan yo haloldan. Endi biz tanlaymiz. Haloldan keltirsak, harom yo'lni to'sgan bo'lamiz. Endi haromdan olib qo'ysak, o'sha bizning uyimizga kirib keldimi? Demak, shu narsa biz haromdan talab qilmasak, halol yo'l bilan kelardi. Demak, biz harom bilan olishimiz bilan halol yo'lni to'sib qo'ydik. Shu narsani yaxshilab tushunib, yaxshilab tegib yetishni, ya'niki yoshlarimizga tavsiya qilgan bo'lardikki, ya'ni harakatimiz bilan oshiqcha o'zimiz jonimizni koyitish bilan, o'zimizni o'qqa cho'qqa urishimiz bilan yaxshi natijaga erishib qolmaymiz. Faqatgina halol rizqni talab qilganimizdagina natijamiz yuqori bo'ladi inshaalloh. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Suhbat davomida menda ikkita savol paydo bo'lyapti. Birinchisi, hozir siz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni bilan Abu Bakr roziyallohu anhu ni do'stligi haqida gapirdingiz, ya'ni bittada ishonardi deb. Do'stlik haqida savol bermoqchiman. Do'stlik qanaqa bo'lish kerak? Bu o'zi aslida insoniy rishtalar ichida eng samimiy, eng xolis bog'lanadigan rishta do'stlik rishtasi hisoblanadi. Chunki boshqa rishtalarda ba'zilarida majburiyatlar bor. Odam xohlasa xohlamasa bog'lanadigan rishtalar borda insonlar muomalasidagi. Masalan, ota-bolachilik, hech kim otasini tanlamaydi, hech kim bolasini tanlamaydi, o'z-o'zidan Alloh subhanahu va taolo bog'lab qo'ygan. Bizga ota tanladi, otalarimizga farzand qilib bizni tanladi. Yo boshqa qarindoshlik rishtalari bor, muomalalari bor. Bularda ham hech qaysimiz qarindoshni tanlamaymiz. Masalan, men bu qarindoshimni o'zimga yaqin deb bilaman, buni tanlayman, buni tanlamayman degan gap yo'q. Lekin do'stlik rishtasi inson o'zi ixtiyori bilan bog'laydigan va inson o'ziga yaqinlashtiradigan bir inson hisoblanadi. Bu agar samimiy, xolis bo'lmasa, bu rishtani biz do'stlik deya olmaymiz. Bir ajoyib-ajoyib bir o'xshatishlar bor. Birinchi, bir yomon do'stlik haqida aytamiz. Bir kuni shunday bir ajoyib hikoyacha bor ekan. O'qiganda rasa menga qattiq ta'sir qildi. Shunaqangi hikoyaki, cho'ponlarni kuchugini, cho'ponlarni qo'ylarni himoya qiladigan kuchukni
bo'rilar ushlab olishdi, tutib olishdi deb keltiriladi hikoya. Xo'p, tutib olib keyin uni hamla qilib yeymiz deganda hali kuchiga aytdiki, yo'q, menga tegmanglar. Men dedi, sizlarga qo'ylarni ovlashni o'rgataman. Qo'ylar qana qilib ovlasa bo'ladi, qachon qaysi jihatdan ovlashni o'rgataman dedi. Haliklarga yoqib qoldi, ma'qul bo'ldi, bo'ldi. Qo'y yeganimiz yaxshi buni yegandan ko'ra deb. Keyin har doim u ularga o'rgatdi. Yaxshi bo'lib ketdi bo'rilar hayoti. 2 yil ovlashni o'rgatdi. Ular to'q yashashdi, qo'y go'shti yeyishdi faqat. 2 yil vaqt o'tgandan keyin bo'ri bo'riligiga bordi-da, haligi kuchukni barbod o'ldirib qo'yishdi. Haligi itni o'ldirishgandan keyin, keyin uni o'ldirib, bir joyga ko'mamiz endi deb ko'mib, ustiga endi taxtaga bir narsa yozib qo'yishimiz kerak. Nima deb yozamiz? Deb o'tirib bir mulohaza qilishdi. Birinchi do'stlaringdan, yo'q, do'stlaringdan deb yoza olmaymiz. Agar do'stlaringdan deb yozsak, biz uni o'ldirdik-ku, qanaqa do'stmiz? Xo'p, dushmanlaringdan, yo'q, dushmanlaringdan ham deb yoza olmaymiz. Dushman bo'lsak, qanaqa qilib biz ichimizda 2 yil yurdi? Deyishdi, o'ylab-o'ylab bir xulosaga kelishdi. Hamkasblaringdan deb yozib qo'yishdi degan bir ajoyib hikoya bor-da. Masalan, agar bir inson bilan bizni ish bog'lab tursa, biz u hamkasbimiz. Masalan, ishimiz to'xtagandan keyin u bilan ajralib ketamiz. Shunaqangi do'stliklar ham bor-da, do'stim deb tanishtiraveramiz, lekin aslida u hamkasb bo'ladi. Yo bir ma'lum bir hayotimizni davomida bizga ro'para kelgan inson. Do'st aslida bizni qalbimizdan o'zini ajralmas joyini olgan insonlar hisoblanadi. Uni hayotimizda katta o'rni, katta ta'siri bor. Agar do'stimiz bizni yonimizda bo'lsa, hammamiz ham bir xotirjamlikni his qilamiz. Do'stga inson muhtoj har doim ham hisoblanadi. Nimaga? Chunki odamni hayotida har xil unga arz bo'ladigan narsalar bor, ba'zi muammolar bor. Biz ota-onalarimizga ayta olmaymiz ba'zi paytda. Ba'zi hayotiy ichki kechinmalarimiz bo'ladi, ayollarimizga ham ayta olmaymiz, farzandlarimizga ham ayta olmaymiz. Bizni borimizcha hamma narsamizni eshita oladigan, bizni tushuna oladigan do'stlarimiz hisoblanadi. Demak, do'stlik insonning hayotidagi eng qadrli narsa. Bir kuni bir ustozimiz bilan suhbatlashib o'tirganda, shu do'stlik haqida ajoyib-ajoyib gaplarni gapirib berdilar. Shu gaplarning ichida ba'zilarini aytamanki, aytilarki, bir kuni bir insonning do'sti bir safarga ketadigan bo'pti. Safarga ketadigan bo'lib, men safarga ketaman do'stim, desa, ketmasang bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi, shu zarurat bo'lib qoldi. Ha, bo'pti, unda bir shartim bor. Nima sharting? Shu boradigan joyingda mendan boshqa odamni do'st tutmaysan. Men bilan do'st bo'ldingmi? Boshqa odam bilan do'st bo'lmaysan. Shu shartga ko'nsang ketaver dedi. Haligi odam o'ylab-o'ylab keyin safardan qoldi dedi. Boshqa hech narsa qoldira olmagan edi, lekin shu do'stini, shu sharti uni safardan qoldirdi. Ya'ni bitta do'stni safardan ketishi, vatanni tashlab ketishiga to'sqinlik qilgan narsa do'stlik rishtasi bo'ldi. Deb, demak, ustozlarimiz bir chiroyli hikoyalarni, ya'ni bir voqealarni keltirib o'tishdi. Qiyomat kunida ham biz yonimizda turadiganlar do'stlarimiz. Ha, inshaalloh jannatga kirgan do'stlarimiz jannatga kirib, yonlarida do'stlarini qidirishadi. Do'stlarini qidirishadi, qarasa jannatga kirishmabdi. Ular demak, jannatda mukammal rohatlanishlari kerak. Ha, ne'matlari mukammal bo'lish kerak. Aytishadiki, "Ya Rob, biz dunyoda do'stlarimiz bor edi. Ular bilan biz dunyoda xursand edik." Deb ne'mat butun bo'lmaganligi uchun, bo'lmay qolganligi uchun Alloh subhanahu va taolo jannatdagi do'st sababidan do'zaxda qolib ketgan do'stni ham jannatga kirgizishligini biz asarlardan bilamiz. Demak, do'stlikni qadri, do'stlikni makonati yuqori. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ham xuddi shunaqa Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu do'stlari edi. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu eng qiyin kunlarda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam oldilarida bo'lganlar. Insonlarni hech qaysilariga, demak, nasib qilmagan voqeani Alloh subhanahu va taolo kishiga berdi. G'orda, Savr tog'ida, Savr g'orida payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda kechalarni o'tkazishlik baxtini Alloh subhanahu va taolo berdi. Ya'ni Rasulullohning hijratlaridagi hijrat hamrohlari, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam suyana oladigan insonlardan edilar. Mana shunday ulug' insonlar. Endi buni biz tabiiy do'st deb bilamiz. Ya'ni do'stlik rishtasi. Endi xuddi shunaqa bugun hayotimizda ham hammamiz do'st qidirib qolamiz. Do'stga muhtojligimizni bildiramiz. Mana shu o'rinda yana aytamanki, shu gaplarni eshitgan odam, "Ha, qani bunaqa do'stlar" deb qo'yadi. Hozir yo'q-da bunaqa do'st deydi. Yo, oldin o'zimiz shunaqa do'st bo'lishimiz kerak. Hamma ishda birinchi o'zimiz boshlashimiz kerak. O'zimiz boshlovchi bo'lishimiz kerak. Menga jon beradigan do'st bormi deb to'polon qilishdan oldin o'zimiz jon bera olamizmi, yo'qmi deyishimiz kerak.
Cennette dostumuzla kıdıra olamız mı yok mu? Hemme nefsi, nefsi deyip durgen payette, uzun şahsi rahatını öyleyip durgen payette dostum bana diyalamız mı yok mu? Bunun misalları köpte, dünyavi bazı yengil işlerde ya dostları birinci olup taşıp gitmemiz yok. Birinci olup taşıydıgenimiz dostlarımız buladı. Bu ayetken de hakiki dost bulamayanımız için. Ya hamkasb bulamız, ya bir hayatın malum bir noktası da şerik bulup kalamız, ya bir savda kılıp, o bilen alaka kılıp kalamız. Ya ayetken de ki, başka dünyavi manfaat için, dünyavi garaz için onu aldı duramız. Lekin hakiki dostlar ama o aslında ulamalarımız, yani ustazlarımızın nasihatleri koru kop bu miydi? Hakiki dost yüzde bu miydi? Hakiki dost bitti, ikide. Ondan aşık mıydı, aş mıydı? Yani sanaklı bölüldü, halas. Kogeller, şey, sınıf daş bölüşü mümkün, başka bölüşü mümkün, mahallede birgi katta teng daş bölüşü mümkün. Lekin can beredigen, yanımızda turadigen, bizni hamma narsadan ko'ra haqqimizni ustun qo'yadigan dostlarımız fakat sanaqli bo'ladi xolos. Bu hikoyani hiç qachon esimdan chiqazmayman. Yani her sefer aytsam o'zimni yuragim siqiladi. O'zimni hayotimda ham juda ko'p iz qoldirgan hikoya. To'g'risini aytaman, ehtimol hozir ko'zimga yosh kelmas-ku. Lekin o'sha birinchi o'qiganimda, ko'p aytib berganimda ko'zimga, ichimga yosh keladi ko'p bu hikoyada. O'sha do'stlikning bir chiroyli namunasi. Hikoya shunaqa boshlanadiki, bir joyda urush maydonida urush bo'lib turibdi. Demak, urushning tabiiy qoidasi bir tomon yutadi, bir tomon mag'lub bo'ladi. Mag'lub bo'layotgan tomon chekinishga majbur bo'ladi. Orqaga chekinishadi. Chekinib-chekinib xavfsiz joyga askarlar chiqib bo'lgandan keyin, askarlarning ichida zobitlarning ichida bittasi qarasa, yonida do'stini yo'qotib qo'yadi. Ya'ni hamma qochdi, hamma o'zini o'ylab qochdi, qochdi. Qochib bo'lgandan keyin omon joyga borib, bir salomatlik holatga kelganlardan keyin qarashsa, yonida do'sti yo'q. Haligi askar orqaga jang maydoniga qaytishga harakat qiladi. Qo'mondan tabiiy buni ko'rib qaytaradi, yo'q. U joyga bormi? Do'sting halok bo'lib bo'lgan, foydasi yo'q dedi. Yo'q, boraman. Yo bormi? O'zing ham halok bo'lasan, borganingdan foyda ham yo'q. Do'sting halok bo'lib bo'lgan deb rasa qaytarishiga qaramasdan haligi zobit boraman dedi. Askar ketadi. Oradan ko'p vaqt o'tmaydi. Haligi askar mahzun bo'lib, xafa bo'lib qaytib kelsa, qo'mondan ya'ni o'zini gapini ma'qullaganga o'xshab, "Men senga nima deganidim? Borma, baribir foydasi yo'q degandim. Qaysarlik qilib baribir bording." desa haligi zobit aytadiki, borganim foydasi bo'ldi. Desa haligi qo'mondan hayron bo'lib qoladi bu gapdan. Borganim foydasi bo'ldi. Men borganimda hali do'stim tirik edi. Menga gapirgan gapi eng qimmatli gap bo'ldi. Menga do'stim aytdi, bilardim. Seni kelishingni bilardim deb aytdi. Deb haligi askar yig'lavordi deb hikoya tugatilinadi. Shu o'rinda shu o'zimni shu o'ringa qo'yib ko'raman har doim. Shu urush maydonida bo'lsam yo boshqa bo'lsa, menga bir qiyinchilik tushsa kimni kutardim? Shu kimga ayta olardim? Shu bilardim sen kelishingni. Deb shunaqa do'stlarimiz bo'larmikan? Avvalambor aytdim-ku, o'zim bo'la olamanmi kimgadir shunaqa? Meni ham kutadigan do'stim bormikan ehtimol? Kimdir meni o'sha Abdulhamid tashab ketmaydi. Yonimda turarmikan demaydirmikan deb o'ylayman. Va shu hikoyani kimga aytib bersam, lekin ketidan qo'shib qo'yadigan qo'shimcham bor. Bu aytdim-ku, tushkunlikka tushish yomon narsa. Bizim maqsadimiz insonlarni tushkunlikka tushirib qo'yish emas. İnsanların ruhlantırış. Hemimizde şuna kadar dostumuz var. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Hem uzunu öyleyken payette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti, ümmeti, ümmetim de böyleydiler. Kıyamet günüden göre vahimelik dehşetli cayı yok. Dünyadaki milyon da uruş meydanı kıyametli meydanı doğru kemiydi. Kıyametli meydanı şuna hangi cayı ki demek insanlar vahimaga tushishadi, hattoki yalang'och holatda yonidagi odamga qara olmaydi. Ya'ni bu qanaqa vahima bo'lishi kerak, qanaqa qo'rqinch bo'lishi kerakki, oldingizda kim turganini bila olmay qolasiz. Dunyoda bu qo'rqinchni biz his qila olmaymiz. Lekin qiyomatda albatta Alloh subhanahu va taoloning qavliga, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning bashoratlariga ko'ra xuddi shu manzaralar bo'ladi. Uni dahshatidan, uni holatidan inson o'zidan boshqa narsani ko'rmaydi. Yawm yafirul mar'u min akhihi va ummihi va abihi. Demek insan akasidan qochadi, otasidan, onasidan, ayolidan, farzandlardan qochadi. Yani qiyomatni bir holati bu, qiyomatni manzarasi bu. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam keladilar. Ummatlarni oldiga keladilar. Rasululloh biz uchun keladilar. Agar biz loyiq ummat bo'lib yashaydigan bo'lsak. Shuning uchun endi
bizden soruladığın derse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yüzleniş. Her daim şu hikayenin ahırası da şuna kadar tasalli verip koymasam, tüşkülüke tüşüp kalamaz. Çünkü ben uzun başta anca tüşkülüke tüşken ben şu hikayeden ki. Çünkü bu eşit uçularımız giyem, hemimiz giy, tasalli ki. Hatır can bulayım, eğer siz uzizi yaşlı dostu bilseyiz, demek ki siz etrafınızda dostu yapı almayotken bilseyiz, sizi dostiz var. Yani hemimiz dostumuz var. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizde hiç kaçan müşkül payette, kıyım payette teşebb koymadılar. İnşallah hemimiz bana şu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şefaatlerden umidi varmaz. İnşallah. Abdülhamid Ağa, yine bir soru var. İkinci soru da şu. Hazır bazı bir insanlar şekillenken, uzun Müslüman mandıbatıydı. Lakin İslam şeriatı büyürgenler sana tuluk kıyan insandı. Dindardı. Yaman söz negatif manada eytedi. Dindardı eytedi. Lakin uzun Müslüman mandıydı. İslam'a makim idi. Lekin İslam'a makim yerlerdi dindar. Ya ki mutassibdi batıydı. Bu adamlar hakkında ne diye olamaz? Muhammed Ratib Nablusi'ni ve bir sözlerini keltirdim. Allah umurlarını ziyade kısın. Bir acayip sözleri vardı. Bir mavzu hakkında yaparıp durup, mavzu ozu, bu sözün tepesindeki mavzu, ayollarını kiyinişi hakkında boladı da. Kiyinişi hakkında yaparıp durup, aytadılar ki, ben bu sözlerini Müslim ayollarga gapiryapman. Müslim edip o'zini hisoblamagan ayollarga aloqam yo'q mana. Meni qasdim, men niyatim ular emas dedilar. Dinni har bir ko'rsatmasi musulmon uchun, o'zini musulmon deb atagan inson uchun aslida hisoblanadi. Endi bugun xalqlarimizni o'sha diniy saviyasini pastligi, demak o'zlarini zamonaviymiz, zamona kishilarimiz deb o'ylashlarining natijasida shunaqa fikrlar paydo bo'lishni boshladi. Ya'ni biz odamlarning yuqorisida turamiz, bizning fikrimiz ochilib ketdi, bular eskilikda qolib ketdi. Hali ham xalqlar orasida bor-ku dinni mavzularini eskicha deb qo'yishadi. Sizlar eskichalarni bilasizlarmi? Sizlar eskicha to'y qilasizlarmi degan so'z termin hali ham xalqlarimiz orasida bor. Go'yoki din eskicha, ular yangicha deganga o'xshagan fikrda yashayotgan insonlarning fikrini natijasi bu. Xo'p, o'zini musulmon deb bilgandan keyin inson o'ylab ko'rsin, shu odamlar agar aqlli bo'lsa, o'zini bir aqlimiz, biz aqlli kishilarimiz deb da'vo qilayotgan bo'lsa, demak, men musulmonman deyapti. Xo'p, buni endi musulmonman degan so'zni olamizda boshqa so'zni ishlatamiz. Nima so'z bor dunyoda? Masalan, men bir korxonani xodimiman degan. Masalan, piyola ishlab chiqazadigan bir korxonani xodimiman deyapti. Xo'p, men piyola ishlab chiqazadigan korxonani xodimiman degan so'z unga nima beradi? Agar o'sha korxonada ishlamasa, agar korxonani vazifalarini bajarmasa, men aytsamki, men hozir eng katta dunyodagi firmani, hozir qaysi firma masalan, Apple kompaniyasini xodimiman deb o'zimni tanishtirsam sizga, farazan. Lekin u yerda faoliyat yurg'izmasam, bu gapim kulgili gap bo'ladi. Odamlar ustimdan kuladi, mazah qilishadi. Sen o'zingni gapirgan gapingni eshityapsanmi? Sen aytibsan ki Apple kompaniyasini xodimiman deyapsan-da, lekin u yerda faoliyat yurg'izmaysan deydi. Xuddi shunaqa, men musulmonman degan inson musulmonga o'xshab yashash kerak. Musulmonlar qiladigan ishni qilish kerak. Ha, boya aytdik Muhammad Rotib Nablusiyning gaplarini. Bu gaplarni hammasi o'zini musulmon deganlarga, o'zini musulmonman emasman degan odamga bu gap aloqasi yo'q. Demak, musulmonni gapi men musulmonman, sen dindorsan degan gap bu xato gap. Aslida o'sha aqlli qilib o'zini ko'rsatayotgan insonning aqli oddiy yosh bolani aql yetadigan narsaga aql yetmayotganligini belgisi. Alhamdulillah bizning diyorlarimizda hammamiz Alloh subhanahu va taolodan so'ramagan bo'lsak ham, Alloh taolo bizga islomni berdi, iymonni berdi. Alhamdulillah bu o'zi katta ne'mat. Alloh katta inomni berdi. Hayotimizni Alloh taolo isloh qilib qo'yib bo'ldi. Endi shu islomni hukmlari bilan yashash qoldi xolos. Islom degani u bular tasavvur qilgandagi eski narsalar emas. Islom hadis hisoblanadi. Ya'ni islom eng yangi narsa, eng musaffo narsa. Aytdik, musulmonlar eng qadr baland insonlar. Masalan, musulmon kim desa, musulmon Alloh subhanahu va taologa ibodat qiladi. Alloh subhanahu va taolo kim? Alloh subhanahu va taolo qudratli, yakka yolg'iz, sherigi bo'lmagan, nuqsoni bo'lmagan zot. Demak biz ibodat qilayotgan zotning sifati xuddi shunaqa. Biz toshga ibodat qilayotganimiz yo'q, bit urib sinib ketadigan. Biz biron bir hayvonga ibodat qilayotganimiz yo'q, ertaga o'lib qoladigan.
Yoki mesela biz o'zimizga o'xshagan zaif insonga ibodat qilayotganimiz yo'q. Biz Qodir Alloh subhanahu va taologa ibodat qilyapmiz. Musulmon kim? Musulmon eng toza, eng pok narsalarni yeydigan inson. Biz yerga tushib ketgan narsani yuvib yeymiz. Biz har bir narsani yuvib iste'mol qilamiz. Biz narsalarni orasida harom bo'lgan narsalarni, insonga zarar bo'lgan narsalarni yemaymiz. Buni bizga dinimiz o'rgatdi. Biz demak musulmon ekanmiz, eng aziz insonmiz o'z aslida. Dindorsansan degan so'zni haqorat kalimasiga aylantirayotgan insonlar o'ylab ko'rishsin. Nima deyshyapti aslida ular? Dindorsan degani sen eng aziz odamsan, men past odamman deyshyaptimi? Shunaqa gap bo'lyaptimi? Yo'q. O endi-da aslida mantiq shunaqa bo'lish kerak. O'zini tepa olib gapirmoqchi, lekin to'xtasinda o'ylab ko'rsin. Sen dindorsan degani sen yakka yolg'iz Allohga ibodat qilasan. Sen nima hojating bo'lsa Allohdan so'raysan. Sen Alloh subhanahu va taolo bilan har kuni besh mahal gaplashasan. Sen inshaalloh ertaga jannatga kirasan. Sen qabrda ham yolg'iz qolmaysan. Yana nima sifatlar bor? Ha? Din va'da qilgan bizga Alloh subhanahu va taolo bizga bergan qanaqa maqomlar bor? Hammasi sanda bor, menda yo'q deyotgani yo'q. Ya'ni o'zini go'yoki yuqori olib, musulmonlarni pastlanishga harakat qilyapti. Bu aytdim-ku, aqlini noto'g'ri ishlatish bo'ladi. Aql shunaqangi narsaki, ba'zida buzilib qoladi. Shuning uchun ham dinni hamma narsasi aqlga solinavermaydi. Dinni bilasiz, dinni birinchi o'rinda naql turadi. Naql kelgan joyda aql qabul qilmasa ham naql olamiz. Naql Qur'on, sunnat, demak solihlarimizni ko'rsatmalari. Shu, aqlimizga to'g'ri kelmayapti-ku bu, desa olmaymiz. Ya'ni aqlimizga to'g'ri kelmayapti degan gap chetga chiqadi. Naql turibdi, shariat turibdi. Xuddi shunaqa. Nimaga desa, demak aql buzilib qoladi. Aql buzilib qolishligini bugun atrofda ko'rib turibmiz jamiyatlarda. Xalqlarni buzuq aqllari bilan qilayotgan ishlarini ko'ryapmiz. Ha, xato tasarrufotlarini ko'ryapmiz. Muomalatlarda, amallarda, hayotlarda, sakanotlarida bo'lib turgan nuqsonlarni ko'rib turibmiz. Hatto shu darajaga borishyaptiki, masalan, porani ham oqlaydigan insonlar bor. O'sha joyda bo'lsang, sen ham shuni olasan-da baribir. Agar o'sha joyda bo'lsam, men ham olardim-da deydi. Harom narsani o'zlariga halol sanashyapti. Yo boshqa harom gunohlarni ham normal tabiatda qabul qiladigan bo'lib qolishdi. Alloh subhanahu va taolo saqlasin. Demak, ularning aqllari buzilib qolishini o'zlari ham ko'rib turishibdi. Shuning uchun dindorsan, men musulmonman degan gap aqlsiz gapirilayotgan o'z aslida xato gapirilayotgan gap. Dindor kim? Dindor Allohni taniydigan, Alloh subhanahu va taologa ibodat qiladigan inson. U inson shu gap bilan aslida o'zini kerak bo'lsa haqorat qilyapti. O'zini kerak bo'lsa pastga olyapti. Bir to'xtab o'zi o'ylab ko'rsin, o'ziga o'zi javobni topadi inshaalloh. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Hozir aqli buzuqlar deb gapirdingiz, ya'ni aqllar buzilib ketyapti ayni paytda degan ma'noda. Yaqinda bo'lib o'tgan voqea, ya'ni LGBT targ'iboti O'zbekistonda. Lekin bir tomondan inson xursand bo'ladi. Millat o'laroq birlashib hammamiz shu gapni aytdik. Ya'ni biz unga qarshimiz edik. Lekin ba'zi fikrlarni o'qidim, nima bo'pti? Ular ham odamku. Ular ham kasalku degan gaplar. Keyin men o'zimga o'zim savol berdim. Shu joyda biz balki sabablar haqida ishlashimiz kerakdir. Ya'ni sabablar haqida o'ylashimiz kerakdir. Nima uchun shunaqa avlod shakllanib qolyapti? Ya'ni ular ko'ngli rozi bo'lishni boshladi. Bugun ko'ngli rozi bo'lishni boshladimi? 10 yildan keyin nima bo'lishini bilmaymiz. Chunki 40 yil avval Yevropaning o'zi ham bunga qarshi bo'lgan. 10 yil avval ham bu bilan bahslashardi. Lekin bugun ko'ryapsizki, ular bu narsani hurriyat deb hisoblayapti. Xo'p, o'zi siz bilan suhbat qilgandan keyin menimcha ancha o'zimga kela olmasam kerak. Ya'ni muammolarni hammasini tashqariga chiqazib qo'ydingiz. Bu mavzuda odamni ya'ni har doim xafa qiladi. Biz jamiyatni buzilishidan norozimiz. Nimaga? Chunki shu jamiyatda o'zimiz yashayapmiz. Shu jamiyatda ertaga avlodimiz yashaydi. Alhamdulillah bugun musulmon xalqlari nikohni muqaddas sanashadi. Nikoh sababidan bizning naslimiz saqlanyapti. Alhamdulillah naslimizda, lekin biz jamiyatga chiqazib qo'yapmiz. Shu jamiyatda nasllarimiz emin erkin yashashligini xohlaymiz. Nasllarimizga har xil tahdid bo'lmasligini xohlaymiz.
Mana shunaqangi tahdidlardan bittasi. Bugun masalan, mayli biz uni yomon ko'rarmiz, biz o'zimizniku saqlarmiz, lekin ertaga jamiyatda bularni qoldirib qo'yishimizni o'zi, o'z holatiga tashab qo'yishimizni o'zi bizni zurriyotimizga zarar yetkazadi. Shuning uchun demak bugun har bir aqli raso bo'lgan insonni aqlida qabul qiladigan narsa shuki, bularni qilib turgan ishlari noto'g'ri ish. Bularni ishlarida hech qanaqangi mantiq yo'q, hech qanaqangi manfaat yo'q. Shu aytganingizdek, Yevropa xalqlarini agar hayotini o'rganadigan bo'lsak, yaqin tarixlarini yoki eski tarixlarini ko'radigan bo'lsak, aslida Yevropa uchun ham bu yangilik bo'lgan. Yevropa ham buni qabul qilmagan, buni noto'g'ri deb bilgan, ularni o'sha har xil aksiyalari bo'lsin, mitinglari ularda ham qoralangan, ta'qib qilingan. O'zimiz bu narsani voqelikda guvohi bo'ldik ham. Endi bugun bularning haqqi, bular ham yashayapti hurriyatida deb turib, ular buni normal holatga keltirishdi, qabul qilishdi. Boyatdi-ku, aql buzilib qolsa shu holatga keladi. Aqlni tuzatadigan ustaxonasi yo'qda, aql tuzatib qo'yilsa. Buzildi, tamam, endi og'ziga kelgan gapni gapirishyapti. Hamma narsaga ruxsat berishni. Ertaga bundan ham biz hali tushuna olmaydigan, biz qabul qila olmaydigan bundan ham kattaroq gaplarni gapirishadi ular. Mayli, ularni o'z holatiga qo'yaylik. Endi biz nima qilishimiz kerak? Bizga ham xuddi shunaqa tahdid bo'lib turibdi. Men afsuski xafa qiladigan shu o'zbek zabon ba'zi bir insonlarni chiqib, buni targ'ib qilayotganlari yoki bo'lmasa himoya qilayotganlari yoki bo'lmasa uchinchi toifa o'z holatiga qo'yavergan innamagan deb turib, o'zlarini ya'niki mo'tadil insonmiz, mo'tadil fikrdamiz, bu ham inson yashayversin deb turib belgilayotgan uchta toifa. Uchta toifaning zarari bir-biridan kam emas. Masalan, targ'ib qilayotgan ham, yonini olayotgan ham, yoki masalan, o'z holatiga qo'ygan deyotgan ham. Bu uchta toifaning ichida eng to'g'ri toifa qarshi turgan toifa. Qarshi turgan uni mutlaqo qoralayotgan, mutlaqo yomon ekanligini, zarar ekanligi ekanligini isbotlayotgan toifa. Mana shu uchta toifaning hammasini fe'li bitta. Oshiqcha emas, masalan, qilib turgani ham, targ'ib qilayotgani ham va hokazo va hokazo, hammasi bir ishni qilib turibdi. Gunohda ular sherik hammalari. Nimaga? Chunki gunohga rozi bo'lish ridoul ma'siya, ma'siya degan qoida bor. Gunohga rozi bo'lish aynan o'sha gunohni qilish bo'ladi. Ridoul kufr kufr. Demak, kufrga rozi bo'lish aynan kufrni o'zini qilish bo'ladi. Demak, rozi bo'lib turib qo'yib berish ham xuddi shunaqa. Endi tarixiy voqealarga nazar solib aytamizki, bu ishni birinchi bo'lib qilgan o'sha Lut alayhissalomning qavmlari, shuning uchun ham demak, diniy istilohda terminda Livot yoki masalan Lutiylar, Lut qavmiga mansub bo'lgan insonlarni fe'lini qilayotgan insonlar deb yurg'iziladi. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Demak, Lut alayhissalomni Alloh subhanahu va taolo ularga payg'ambar qilib yubordi va Lut alayhissalom qavmlarini chaqirdilar. Aytdilarki, sizlar erkaklarni shahvat bilan qilasizlarmi? Alloh subhanahu va taolo halol qilib qo'ygan ayollarni tashlab deganda ular, bu yaxshi ishimiz, bu oddiy holatimiz deb Lut alayhissalomni eshitmadilar. Va endi Lut alayhissalomni ayollarini qilgan fe'llari ham xuddi shunaqa edi. Ya'ni bugun rozi bo'lib turgan insonlarni fe'lidan edi. Ya'ni qo'yaver o'z holatiga, bular xohlaganini qilaversin deb ularni tarafini olib chiqqandilar. Ularni qo'z holatiga qo'yganda bugun haligi mo'tadillar, demokratlarga o'xshab chiqqan edilar. Ya'ni demokratiya bu inson huquqi xohlaganini qilaversin, senga kelmayaptimi bo'ldi deganga o'xshagan gapni gapirgandi. Endi Alloh subhanahu va taolo ularga azob berdi. Buni hammamiz bilamiz. Alloh taolo bir kechada ularni osmonga ko'tarib, yerga urdi hammasini. Yerga teskari urdi va ularni ustiga Alloh subhanahu va taolo tosh yog'dirdi. Va mana shu azobda Lut alayhissalomni ayollari ham sherik bo'ldi. U ayol kishi u livat bilan shug'ullanmagan. Demak, tabiiy aqli ham qabul qildi. Demak, nimaga u azobda sherik bo'ldi desa, shuni yoqlagani uchun, shuni e'tirof qilgani uchun, shu ishga rozi bo'lgani uchun. Xuddi shu azobni Alloh subhanahu va taolo Lut alayhissalomni ayoliga ham berdi. Bugun uni tarafini olib turgan odamlar ko'r-ko'rona tarafini olib, azobda, gunohda sherik bo'lib qolishmasin. Birinchi bo'lib shu narsadan ogohlantiramiz. Rozi bo'lmang. Bu hammamizga xavf solib turgan, tahdid solib turgan kulfat hisoblanadi. Ertaga buni orqasidan keyin keladigan azoblar, balolarni biz qabul qila olmaymiz, biz ko'tara olmaymiz. Bu oson narsa emas, yengil narsa emas. Bu kasallik jamiyatni kuydiradigan, jamiyatni hammasini halok qiladigan kasallik. Hammamiz birga kurashganimizdagina natijaga erishamiz. Kurashib nima qilyapmiz biz? Biz ularning huquqlaridan poymol qilayotganimiz yo'q. Biz ularga tajovuz qilayotganimiz yo'q. Faqat bizni xalqlarimizda o'zingni johilona da'vatingni qilmagan. Bizga bu narsa bilan kelmagan.
Biz razı emasmiz bu ishingdan. Konstitutsiyaga kirgizib berish kerak, qonuniylashtirib berish kerak, bizning huquqimiz, bizning haqqimiz degan gapni bizga gapirmagan. Nima chunki bizning qonunimizda bu narsa mumkin emas. Biz bu shu qonunga rozi emas. Mumkin emasligidan biz xursandmiz. Alhamdulillah, shunday qonunimiz borligidan. Endi buni o'zgartirishlikdan talab qilishlik noto'g'ri. Sizning haqqingizmi? Biz ham sizni noto'g'riligingizni aytamiz. Siz gunohkorsiz, siz mujrimsiz, siz ertaga Alloh subhanahu va taoloning azobiga qolasiz. Va bu narsadan hammamiz bugun bir yoqadan bosh chiqib, chiqarib agar harakat qilib chiqib ketmaydigan bo'lsak, ertaga hech kim kafolat bermaydiki, biz ham Yevropaga o'xshab normalni qabul qiladigan bo'lib qolish ehtimolimiz bor. Bo'ldi, yashovgaylik endi shular boshimizga kelganda, deb aytdingiz bo'ya, masalan, o'sha 40 yil oldin yoki masalan 10 yil, 20 yil oldingi vaqtlarda Yevropaning ba'zi hududlarida mumkin emas edi, bugun endi ular ularning homiysiga aylanib qoldi. Ha, ularning targ'ibotchisiga aylanib qoldi. Nimaga ruxsat bermayapsizlar, beringlar-da deydigan kishilarga aylanib qoldi. Bu dard, bu kulfat, bu kasallik hisoblanadi. Endi bugun musulmonning mavqeyi, musulmonning holati qanaqa bo'lish kerak desa, o'zi hamma narsani yechimi ham har doim bitta qisqa xulosa qilib aytamizda, dinni to'liq bajarganda yechim bo'ladi. Xo'p, bu aslida nima edi desa, tabiatning buzilishi bu. Ha, insonning sof tabiati buzilishi. Sof tabiat ayol kishiga tortardi. İnsonning shahvati ayol kishiga bo'ladi. Endi sof tabiat buzildida erkak kishini ishtaha qiladigan bo'lib qoldi. Qayerdan kelib chiqdi desa, men o'zi bir fikrlab aytamanki, shu Yevropani bergan kasofatlardan bittasi, birinchi bo'lib berilgan illat, men o'zimning fikrim bo'yicha unisex bo'lgan mahsulotlarni, tovarlarni ishlab chiqarish sabab bo'lgan. Shularni birinchisi atir edi. Ha, masalan, shariatda bilamizki, ayol kishi ko'chaga chiqayotganda atir ishlatishi mumkin emas. Man qilingan. Nimaga? Chunki insonning burni ham shahvat a'zosiga kiradi. Demak, o'sha ayol kishidan atirni hidirlaganda insonning shahvati qo'zaydi. Shuning uchun demak, ayoldan man qilindi. Endi unisex atirlarni ixtiro qilishdida ayol ham ishlatsa bo'ladi, erkak ham ishlatsa bo'ladi deyshtdi. Tasavvur qiling, faraz qiling, bir erkakni ayoli bir atirni ishlatadi. Uyda ishlatadi. Ya'ni halol bo'lgan, mumkin bo'lgan jihatdan ishlatadi. O'sha atirini erkak ayolini hidini hidirlab yuradi har doim. Ya'ni hidini biladi. Shu ayolining atiri. Endi shu atirini ko'chaga chiqqandan keyin boshqa bir erkak ham mumkin erkakka deb seppabdi shu hidni. Tabiiyki, haligi erkak o'zini ayolini qidirishni boshlaydi. Demak, haligi erkakdan shu hidni qidirgandan keyin erkak ham bo'lib turib, tabiat sekin yana o'zgarishni boshlaydi. Ya'ni bu tabiatlar bir kunda o'zgarib qolmaydi. Masalan, o'sha livat bilan shug'ullanadiganlar kunim bilan yaxshi bo'lib yurib, kecha suxlab ertalab, ya'ni o'shunaqa bilan shug'ullanadigan, ya'ni jinsi noma'lum bo'lgan insonga aylanib qolmaydi. Bu yillar davomida shakllanadigan narsa. Keyin borib mana kiyimlar ham xuddi shunaqa bo'lishni boshladi. Ko'ylaklar, shimlar, boshqa anjomlar, ya'ni erkak ham ishlatsa bo'ladi, ayol ham ishlatsa bo'ladi deyishni boshlashdi. Demak, bu endi erkaknikimi, ayolnikimi bilinmaydigan bo'lib qoldi. Nimaga? Endi tabiiyki, erkakning narsasida dag'allik bo'ladi har doim. Qattiqlik bo'ladi. Masalan, bitta erkakni agar uyali telefon desak, telefonini qo'yib ketgandan keyin bitta yamta kelib o'tirsa, erkakning telefonligini biladi buni. Lekin ayolning telefonligini ham biladi. Nimaga? Ayollarniki o'ziga xos bo'lgan nozikliklari bor, ranglari bor. Endi buni unisex qilish uchun ayollar tomonga ko'proq tortiladi o'zi. To'g'rimi? Yo'q, unisex mahsulotlarni erkak tomonga tortilgani. Masalan, o'sha atirni misolini qilsak ham, dag'al hidlik atir yo'q. Qattiq hidlik atir yo'q, yumshoq hidlik bor. Ayollarga xosroq bo'lgan hid bor. Xuddi shunaqa boshqa mahsulotlar ham. Demak, erkak ayollarning mahsulotini ishlatishga, noziklashishga, ayol tabiatga tortishlikka boshlaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni hadislariga nazar soladigan bo'lsak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ipakni, sholkni harom qildilar. Erkaklarga, ayollarga mumkin. Erkaklarga harom. Kim bu dunyoda harirni, ipakni kiyadigan bo'lsa, u jannatda nasibasini olmaydi dedilar. Demak, jannatga kirmaydi degani. Endi shu darajada man qilinganligining sababi nima desa, ipak insonni terisini yumshatib yuboradi. Ha, demak, sholk badanga keksa, badanni zaiflik noziklashtiradi. Xuddi shunaqa tilla uzukni haromligi yoki bo'lmasa tarajjul ayollarga erkakka o'zini solish, erkaklarga ayol kiyimini kiyishlik va hokazo harom qilindi. Bularni hammasini yig'indisi nima desa, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana shu la'natlandi, jannatga kirmaydi, nasibasi bo'lmaydi degan so'zlar bilan aslida bizni mana shu illatlardan ogohlantirdilar. Tabiat yumshab ketishidan, tabiat bo'shashlikdan ogohlantirdilar. Erkakning tabiati qattiqlik,
dag'allik. Erkak qanchalik dag'al bo'lsa, xuddi shuncha yaxshi bo'ladi. Ha, aytdik-ku, hech qaysimiz ko'rmaganmiz, qo'llari yorilib ketgan, qo'llari ketmon soplaridan qavarib ketgan, ha, demak, dag'al bo'lgan, dehqon bo'lgan LGBT a'zosini ko'rmaganmiz. To'g'rimi? Kimni ko'rdik desa, salonga boradigan, tırnoqlarini yaxshilab taratib yuradigan, ha, laklar surib yuradigan, o'ziga qaraydigan, kiyimlarini ayollarikiga o'xshatib kiyadigan, har bitta harakatida oynaga qaraveradigan erkaklar borib o'zi yoki musi zurriyotidan otasida shu narsani ko'rgan farzand vohliyoga boshlaydi shu ishni. Ertaroq boshlaydi, keyin otasi qila olmagan ishni ertaga u farzand qilishlik ehtimoli bor. Shuning uchun erkak o'zini har doim daxalligini saqlab qolish kerak. Erkak soqollar bilan, erkak demak yorilingan qo'llar bilan, yorilingan yuzlar bilan haqiqiy erkakligi bo'ladi. Mehnatdan qoraygan, mehnatdan kuygan jasadi bilan erkakligi bo'ladi. Noziklik bilan terlari hammasi silingan, elik tuklari olingan, tirnoqlari voyatganimizdagi joyi keltirilgan bo'lsa, bu erkaklik tabiatidan sekin borib chiqadi. Buni aytish mumkin. Nima, erkak o'ziga qarab yursa bo'lmaydimi? Chiroyli qilsa bo'lmaydimi? Erkak o'ziga qarashligi uni ozodaligi bilan bo'ladi. Tozalik bilan bo'ladi. Poklik bilan bo'ladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam payg'ambarlarning sunnatlari deb bayon qilgan narsalar bor. Tirnoq olish, ha, demak harom tuklarni olish, ha, va hokazo, demak bir haftada hech bo'lmasa bir marta cho'milishga din buyurdi. Xohlasangiz bir kunda har kuni cho'miling. Har doim cho'miling. O'zingizdan sassiq badbo'y hidlarni ketkizing. Ozoda bo'ling, toza bo'ling. Kiyimingiz toza bo'lsin. Lekin kiyimingiz erkaklarga xos bo'lgan kiyim bo'lsin. Dag'alligingizni, erkaklik tabiatini izhor qilib turadigan kiyim bo'lsin. Noziklikni ayollarga qo'yib beraylik. Ayollar qancha nozik bo'lsa bo'laversin, ayollarning xilqati noziklikka, erkakning xilqati dag'allikka buyurilgan. Mana shunda demak o'zimizni to'g'ri tarbiya qilgan bo'lamiz. Farzandlarimizdan agar biron bittasi qizlarni kiyimini kiysa, qizlarni narsasini kiysa, kulgiga olib o'tkazib yuborishimiz kerak emas. Qattiq turib ularni koyib qo'yishimiz kerak. Hozir o'sha internetlarda moda bo'pti, hali yoshlarni qizlarni kiyimini kiyish, o'sha garov evaziga yo biron bir o'yin, biron bir musobaqa evaziga ayollarni kiyimini kiyishyapti-da. Hattoki kerak bo'lsa, yurishlarini ham go'yoki o'xshatishga harakat qilishyapti. Bu birinchi qadam, birinchi bosqich. Insonni biron bitta amali behuda ketmaydi. Biz behuda yaratib qo'yilgan mavjudot emasmiz. Alloh subhanahu va taolo yaratib, bizni o'zimizni holatimizga qo'yib qo'ygani yo'q. Har bir ishimiz hisoblik. Har bitta ishimizni hayotimizga asari bor. Biron bitta gunoh bekorga ketmaganidek, biron bitta harakatimiz bekorga ketmaydi. Namozimiz sababidan gunohdan tiyilamiz. Ha, namozimiz sababidan duoimiz qabul bo'ladi. Halol luqmamiz sababidan duoimiz qabul bo'ladi. Xuddi shunaqa ayollarning kiyimini kiyganimiz uchun Alloh subhanahu va taolaning la'nati bo'ladi. Va endi uni natijasi ham bo'ladi. Natijasi sekin tabiat yumshatishni boshlaydi, o'sha narsaga tortishni boshlaydi. Shunaqangi tavsiyalarni ham ko'ramizki, shu kiyimni tugmasini ham erkak kishi yechib yurmasin deydilar. Hatto shu darajada. Nimaga desa, chunki badanni ko'rsatib yurmasin erkak kishi. Erkak kishi oldini o'sha ko'krak qismlarini yopib yurishga buyurilgan. Bu erkakning tabiatiga zid bo'lgan narsa. Shu darajada erkaklikni saqlab qolishga targ'ib qilishadi. Shuning uchun bu narsada hammamiz e'tiborli bo'lishimiz kerak. Hammamiz ham farzand tarbiyalayapmiz. Demak, biz tarbiyalayotgan farzandlar haqiqiy o'g'il bola, haqiqiy erkak bo'lib tarbiyalanishligi uchun bugun biz mas'ulmiz. Shu narsani esimizdan chiqazmaylik. Keling, shu oila masalasiga to'xtalsak, yoshlarimizga oila borasida eng muhim tavsiyalaringizni aytib o'tsangiz. Xo'p, yoshlarga oila borasida tavsiya birinchi navbatda oila shunaqangi maskanki, inson nimani niyat qilib kirishsa o'shanga erishadi. Ya'ni innamali kulli mir'in ma nawa degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadislari bor. Ya'ni har bir kishiga niyat qilgan narsasi beriladi. Shuning uchun bu hayotiy tajribadan ko'p o'tgan narsa, oila qurayotgan yoshlar birinchi niyatlarini to'g'rilab olishsin. Oila qurishdan maqsad nima? Niyat nima? Qasd nima? Iffatni saqlash, naslni saqlash, haromdan tiyilish, Alloh subhanahu va taolo roziligini olish kabi niyatlarni qilib boshlangan oilada xuddi shu maqsadlar hosil bo'ladi. Oila qurishlikdan maqsadi badavlat qizga uylanish, chiroyli qizga uylanib hammaga ko'rsatish, mansabdor insonni farzandiga uylanib mansabga erishish bo'lsa, niyat qilgan narsasini topadi. Lekin oilani halovatini topa olmaydi. Shuning uchun birinchi beradigan asosiy tavsiyamiz shuki, demak, oiladagi erkaklarimiz, kuyovlarimizning hammasi niyatlarini go'zal qilishsin.
Ana o'shanda o'zlari o'ylagan oilani topishadi. Undan keyingisi, yana bu hozirgi kunimizda ham o'zi dolzarb mavzusi, qachon shu nikoh o'qisam, yoshlarga shu narsani, ya'ni yoshlarki nikohlanuvchilarga tavsiya qilamanki, o'rtaklarda kitob o'qish bo'yicha musobaqa bo'lsin. Kerak bo'lsa, kuyovbollar ayollar aytganini baribir qilaslar deyman. Ayol yani aytganini qilaslarki, masalan, yangi ko'ylak olib bering, falon ish qiling, falon joyga olib boring degan takliflarni baribir qilamiz. Erkaklik tabiatiga ko'ra ayollarimizni ko'yniga qaraymiz baribir. Demak, shu ishlarga kitobni bog'lab qo'yinglar. Demak, bitta kitob tugatsang, bitta ko'ylak olib beraman. Yoki ikkita kitob tugatsang, bitta ko'ylak olib beraman va falon joyga olib beraman. Shu mana shu kitobni o'qib chiqsang, shu ishni qilaman va uni nazoratini qilishi ham yo'li bor. Nazoratini qilish qanaqa bo'ladi desa, kechqurun men ishdan kelganimda menga aytib berasan shu kitobni mazmunini deydi. Ham o'zimiz kitob eshitib qolamiz va ham ayolimizning kitob o'qishiga sababchi bo'lib qolamiz. Chunki ayyu kitabin taqro tastafid. Ya'ni qaysi kitobni o'qisang albatta foyda topasan. Kitob o'qigan, kitob bilan yashagan insonni hayoti yomon bo'lmaydi hech qachon. Kitob bilan inshaalloh turmushlarimiz, hayotlarimiz go'zal bo'ladi shu. Ya'ni yengil nasihat, eslatma bir aka-uka sifatida hozir shu ikkita maslahatni ushlashsa inshaalloh ancha oilalarimiz isloh topib qoladi. Hozirgi yoshlarda qanday qadriyatlar mujassam bo'lish kerak? Hozirgi yoshlarda qanday qadriyatlar mujassam bo'lish kerak deganda, o'zi qadriyat tushunchalari haliga bilamiz, endi katta mavzular bular. Uni bir odam bir jihatini sharhlasa, ikkinchi odam ikkinchi jihatini sharhlaydi. Hozirgi yoshlarimizda eng kerak bo'lgan narsa o'zini shaxsiyatini anglash kerak inson. Ya'niki qanaqa desa, bugun shu yoshlari ko'p xatolarini ko'rsak, kimlargadir havas qilish, kimlargadir taqlid qilish bizning xalqlarimizda kuchayib ketgan. Men shu narsadan ko'p xafa bo'laman. Masalan, bir millatni, bir qavmni ko'radida, shu qavmni kiyimiga taqlid qilishadi. Darrov hamma ko'rsangiz, o'sha qavmni kiyimini kiyishni boshlaydi, o'shlarning ishini qilishlikni boshlaydi. Yoki bo'lmasa, mana internetlarda hozir TikTok bo'lsin, Instagram bo'lsin, o'sha bir insonlarni qilayotgan trend deyshada hozir, trenddagi bo'lgan ishni takrorlashga harakat qilishadi. Odam o'zini kimligini bilsa, o'zini yuqori olishga harakat qiladi. Demoqchi bo'lganimki, odam o'zini kimligini bilsa, o'zini qadrini biladi. Biz qanaqa insonmiz? Biz, demak, qadri baland bo'ya aytdik, qancha suhbatimiz davomida, demak, musulmonligimizni his qilishimiz kerak. Biz tarixi bo'lgan millatmiz, tarixi bo'lgan qavmimiz. Kerak bo'lsa, insonlar bizga taqlid qilishardi. İnsanlar bizdan namuna olishardi. Mana hozir birgina masalan İmom Buxoriy kishini atroflarda aylanamiz u har doim. İmom Buxoriy rahmatullohi alayhini nomlarini eshitib qolsa ko'ziga yosh keladigan insonlar bor. Demak biz, demak Buxoriyni avlodlarimiz. Biz havas qiladigan o'rinda emasmiz, havas qilinadigan o'rindamiz. Shu narsani yoshlarimiz tabiatlariga singdirishlarini xohlardimki, ba'zida shunaqa narsalar ham chiqdi-yu, masalan, bezalkogol piva degan tushunchalar chiqdi musulmonlarning orasida. Musulmon kishi bezalkogol pivani ichsa bo'ladimi, bo'lmaydimi degan savolni berib qolishadi. Men aytamanki, demak siz butun umr piva ichishni orzu qilgan ekansiz-da. Bugun shu imkoniyat bo'lib qolsa shuni ichmoqchisiz. Xuddi shunaqa, butun umr biz haromni orzu qilganmizmi? Butun umr ayollar bilan aralashishlikni xohlaganmizmi? Butun umr zinoni xohlaganmizmi biz? Yo'q, biz unaqa orzu qilgan inson emasmiz. Bizni eng katta orzuyimiz Allohning roziligi, Alloh subhanahu va taoloning huzurida yutish. Shuning uchun demak, yoshlarga shaxsiy g'urur bo'lsin. Ha, o'zbeklik g'ururi, musulmonlik g'ururi bo'lsin. Mana shu g'urur bo'lsa, ko'p narsalar davolanib ketadi. Ko'p narsalarga iloj topib ketamiz. O'sha o'zlarini mayna qilib, o'zlarini bir kulgili holatga solib videolar qilishni to'xtatishadi. O'zini bilgan, o'zini tanigan odam bu narsa o'zidan past ekanligini biladi. Ha, bu ishlar oddiy narsa, uni shaniga to'g'ri kelmasligini biladi. Uni urib yoki bo'lmasa uni jazolab uni to'g'rilab bo'lmaydi. Qachon o'zini qalbida o'zini kimligini bilmaguncha inson to'g'rilana olmaydi. Shuning uchun shu tavsiya qadriyat ma'nosida, qadriyat nima desa, kimligingizni anglang. Qanday inson ekanligingizni biling. Ha, siz qadr baland insonman. Men o'zbekman, men musulmonman degan narsani o'zingizni yuragingizga kirgizib oling. Undan keyin boshqa qilib turgan ko'p gunohlaringizdan saqlanishlikka aynan mana bu narsa sabab bo'ladi. Qanday qilib hasadni havasga aylantirish mumkin? Xo'p, hasad bilan havasni o'rtasini birinchi ajratib olamiz. Hasad nima? Hasad demak, bir ne'matni
bir insonda ko'radi bir kishi. Farazan bir odamda Alloh taolo boylik bergan. Shuni ko'rdi-da shu boylikni undan ketishini xohlaydi. O'ziga bo'lmasa ham. Shuni otini hasad deydi. U odam haqli emas deydi. Nima ko'rsatgan karomati uchun unga berildi deydi. Yomon ko'radi, norozi bo'ladi, undan ketsin, yo'q bo'lsin deydi. O'ziga kelishi shart emas. Menga kelmasa ham mayli deydi. Lekin unga bo'lmasin deydi. Shuni otini hasad deydi, bilamiz. Bu musulmonni qalbini kasalliklari, agar musulmonda bo'lsa, umuman insonni qalbini kasalligi hisoblanadi. Hasad dinda mazammat qilingan, harom qilingan, man qilingan sifat hisoblanadi. Endi havas nima desa, havas bir insonda bir ne'matni ko'radi. Ha, uni ko'radi-da, menda ham shu narsa bo'lsa edi deydi. Endi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislariga muvofiq hasadni, ya'ni havasni to'g'ri mumkin tomoni ikkita narsada Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bayon qildilar. Bitta odamni ilmi bor. O'sha ilmiga amal qiladi, ilmini o'rgatadi. Ikkinchi ko'rib turgan odam havas qiladi. Aytadiki, qani ediki, Alloh subhanahu va taolo menga ham xuddi shunaqa ilm bersa, men ham shunaqa bir insonlarga foyda keltirsam deydi. Bu to'g'ri havas. Yoki bo'lmasa, ikkinchi inson Alloh subhanahu va taolo boylik bergan unga, boyligini to'g'ri tasarruf qilyapti. Ha, Alloh subhanahu va taolo roziligida sarflayapti. Ko'rib turgan odam aytadiki, qani ediki, menda ham demak shu boylik bo'lganda edi, men ham shu odamning qilgan ishlarini qilardim deb havas qiladi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar. Endi boyagi yuqoridagi so'zimizga bog'lab turib aytadigan bo'lsak, hasad harom, hasad mumkin emas, hasad man qilindi, insonni hasad halok qiladi. Hasadning yomonligi shundaki, odamni o'ziga ham zarar yetkazadi. Chunki hasad qiladigan inson hech qachon yaxshi yashamaydi, ya'ni xotirjam yashamaydi. Har doim istirobda yashaydi. Chunki hasad qilgan odamiga zarar yetmasa, u xursand bo'lmaydi hech qachon. Unga zarar yetmaydi uni hasadi bilan. Demak, faqat o'ziga zarar qilib, o'zi qiynalib hayot kechiradi xolos. Havas endi halol bo'lgan ishlarda, halol bo'lgan amallarda, yaxshiliklarda, ilm yo'lida, boylik ma'nosida undan ketmasin, lekin Alloh subhanahu va taolo menga ham muvaffaqiyat bersin. Men ham xuddi shu narsalarni qilaman deb turib banda orzu qilishligini biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning ta'limotlaridan, hadislaridan o'rgandik. Halol ishlarda, halol amallarda havas qilish maqomi bor. Masalan, hozir aliga realni misol bilan aytadigan bo'lsak, shu Temurbek ishini ko'rib turibdi bir yigit. O'zini uyida, o'zini viloyatida deb ehtimol hali maktabda o'g'iri bo'lib ko'rib turibdi, qani ediki, men ham shu yoshlarga yetsam, shu o'qishlarda o'qisam-da, shu Temurbek ham qilgan ishlarini qilsam deb havas qilyapti. Bu to'g'ri mumkin bo'lgan narsa. Shariat tarafini oladigan, shariat yoqlaydigan havas hisoblanadi. Qancha yaxshilikni xohlasak, shuncha yaxshi. Agarchi yaxshilikda shunaqangi xususiyat borki, biz yaxshilikni xohladik, niyat qildik, Alloh subhanahu va taolodan so'radik, lekin muvaffaqiyat bo'lmadik. Alloh subhanahu va taolo o'sha yaxshilikka bizni muyassar qilmadi. Ha, o'ziga ma'lum bo'lgan hikmatga ko'ra biz shu ishni qila olmay qoldik. Shunday bo'lsa ham Alloh subhanahu va taolo ajr beradi. Yaxshi havasni, yaxshi niyatni natijasi xuddi shu. Lekin hasadda insonni halok qilish bor, hasadda insonga zarar kelish bor. Shuning uchun hammani to'g'ri yaxshi havasga chaqiramiz. Loyihamizni ko'pchilikka yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. Ko'rsatuvni do'stlaringizga, yaqinlaringizga tavsiya eting. YouTube algoritmiga muvofiq izohlar va layklar videoni ko'pchilikka yetib borishida xizmat qiladi. Biz loyihamizni ko'pchilikka yetib borishini istaymiz. Shu yoshgacha hayot maktabida nimalarni o'rganib, xulosa oldim deb hisoblaysiz? Juda og'ir savol ekan. Bu savolingizni boshqalarga berganingizni eshitmagan ekanman. Azgina bo'lsa ham ma'lumotim yo'q edi. O'ylantirib qo'ydi haqiqatan ham. Hayot maktabida nimalarni xulosa qildingiz deydi. Hozir endi fikrlab aytadigan bo'lsam, birinchi bo'lib o'ylagan narsam shuki, ba'zida biz ko'p ishlarni o'zimiz qiyinga aylantirib yuboramiz. Inson vahimachi. Xuliqal insanu zaifa, demak inson zaif holatda yaratilgan, zaif tabiatimiz bor. Shuning uchun o'zimiz vahima qilib yuboramiz ko'p ishlarni. Biz bugun katta global deb ba'zi narsalarni sanayotganimiz, o'zimiz hayotimiz haqida aytayapman. Hayotimizdagi ba'zi narsalarni juda yechimi oddiy bo'ladi o'zi.
juda yechimi oson bo'ladi. Masalan, oila mushkulotlari bor. Kelin bilan kuyov bir-bir bilan urushadi, menga xumrayib qaradi, menga baqirdi, uqildi, bu qildi, kelgandi, turmadi, o'tirmadi va hokazo. Shunga o'xshagan muammolarni qilishadi, lekin o'zi aslida u juda ham oddiy narsa, juda ham yengil narsa. Yoki bo'lmasa mana hozir yoshlarga ko'proq qaratyapmiz ta'lim mavzusida. Ta'lim olmoqchi bo'lgan yosh hozir jamiyatga chiqadi, nima qilishim kerak? Hech narsa qila olmayapman, hech narsa bo'lmayapti deydi. Lekin aslida juda yengil harakatlar bilan inson ta'lim olishi ham mumkin ehtimol. Nimaga? Chunki to'g'ri resursni tanlasa, to'g'ri yo'nalishni tanlasa, to'g'ri maqsadni tanlaydigan bo'lsa, insonga Alloh subhanahu va taolo ilm yo'lini oson qilib qo'yadi. Bilamiz, demak, Hanafi ulamolaridan Abu Yusuf rahmatullohi alayhni hayotlari bizga chiroyli misol. Abu Yusuf juda kambag'al bo'lganlar. Onalari hattoki ilm majlisiga bormagan. İlim boylarının işi, hamma puli borlarning işi, sen ishlashing kerak deb farzandlarini kerak bo'lsa ilim majlisidan qaytarganlar hattoki. Nimaga? Chunki dunyoviy zaruratlari uchun, dunyoviy ehtiyojlari uchun. Lekin Abu Hanifa rahmatullohi alayhining himmatlari sababidan, demak Abu Yusuf o'qidilar, ilim oldilar va Abu Yusufdek bir zot ummat uchun demak bir yulduz bo'lib yarqirab chiqdilar. Demoqchi bo'lganimki, shu muammolarni, mushkulotlarni hammasi yengil ishlar bilan, yengil harakatlar bilan hal bo'lgan aslida. Bugun kunimizni muammosi ham xuddi shunaqa. Biz voydot nima bo'lar ekan deb boshimizni devorga uramiz, lekin aslida shuni yechimi juda oson. Juda yengil narsa. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni bitta dona hadislardan topamiz. Bitta dona Qur'on oyatidan topamiz. Bizdan nima so'raladi desa, vahimalarni, ya'ni ishlarni vahimaga aylantirmasligimiz so'raladi. Ulamolarimizni tavsiyasi bo'lardi. Aytadilarki, biron bir senga katta ish kelsa, sen aytganki, "Men Robbim sendan kattaroq. Sendan ulug'roq, sendan buyukroq. Bu Robbimga hech narsa emas." Alloh subhanahu va taolo agar yechaman desa, bu muammo hech narsa emas deb o'zingga o'zing tasalli bergan deb ulamolarimiz bir chiroyli nasihat qilishadi. Xuddi shunaqa, demak, hech qaysi bugungi dunyodagi muammoimiz katta emas. Modomiki bizda hali Allohning roziligini topish imkoniyati bor ekan, hali jannatga tushish imkoniyati bor ekan, hali hech narsa yo'qotilgan yo'q. U oxiratda hukm qilingandan keyin jannati jannatga, dozahi dozahga hukm qilingandan keyin dozah ahllari chorasiz qoladi. Bugun hammamizni choramiz bor, hammamizda chiqish yo'li, chiqish imkoniyati bor. Xuddi shu narsani esimizdan chiqazmasligimiz kerak. Men o'zim shu hayotiy tajribamda, atrofdagi insonlarning holatlaridan va diniy bilimlardan shu narsani o'zimga bir dars qilib oldim deb aytsam bo'ladi. Abdulhamid akaning nazdida o'qilish shart bo'lgan 3 ta kitob qaysi? Abdulhamid akaning nazdida emas deylik, dinning nazdida deylik baribir. Xohlaymizmi, xohlamaymizmi, birinchi bo'lib Qur'onni tafsirini o'qishimiz kerak. Qur'onni to'liq hech bo'lmasa bir marotaba tafsirini o'qimasdan turib, Qur'on haqida tasavvur qabul qila olmaymiz biz. Bir yoshlari 40 ga kirgan odam, vallohi adashmasam, bir 5 yil, 6 yil bo'ldi shekilli, bir shu insonga yo'liqqan edim. Menga bir ajablanib bir gap gapirdilar, men ancha bu gapni tushuna olmay yurdim. Qur'on ajoyib narsa ekani o'qib ko'rdim, ajoyib ekani deb 2-3 marta qaytardilar-da. Umrlarida endi birinchi marta o'qigan ekanlar. Shuning uchun demak, musulmonman degan da'vo qilgan inson tafsir o'qib ko'rish kerak. Ya'ni Qur'oni Karimni albatta vazifaga ko'ra o'qiydi musulmonlar, lekin birinchi o'sha Qur'onni tafsirini albatta o'qib chiqish kerak. Bunda tafsiri Hilol, tafsiri Irfon yoki bo'lmasa boshqa o'zbek tilidagi tafsirlarni tavsiya qilishligimiz mumkin. Ya'ni umumiy mavzu fan ma'lum, kitob o'zimizga qaysi biri muyassar bo'lsa, qaysi birini tilini tushuna olsak, o'sha tafsirni o'qishimiz mumkin. Bu birinchi, demak, tavsiya qilinadigan kitob. Undan keyingisi, boya ham aytdim, o'sha suhbat davomida Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhi demak, kifoya fiqh mavzusiga taalluqli bo'lgan asarlarni o'qib chiqish biz uchun demak fiqh mavzusida zaruriy hisoblanadi va bugun musulmonlarga demak dastlabki demak ilmlarni berishli uchun demak dinimizdagi savol-javoblar mavzusida bizga yordam beradigan ancha savollarimizga yechim topadigan kitoblardan bittasi dinda savolim bor degan kitob bor.
bunu halklarımız yaxşı tanışadı. Demek şu üçte kitabını inşallah bir tertip qoyduk. Kitab köp öz əslidir. Lakin hazır tavsiye qilishimiz mümkün bo'lgani. Mana şu üçte kitabını eğer okup çıkışsa inşallah okumagan paytlardan ko'ra kattaroq natijalarga erişishadi degan umiddamiz. Osmondagi bolalar. Axborot hamkori kun.uz. Abdurahmet aka, oxirgi savolim. O'zingiz 18 yoshingizga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Xo'p. O'zim 18 yoshligimga maslahat bersam, aynan shu institutda adashmasam 2-chi kursmi yoki 3-chi kursda qaysidir haligi qismida o'qib yurgan paytim hisoblanadi. Demak, institut davrlarimga to'g'ri kelar ekan bu yoshim haligi o'lchovi. Nimani tavsiya qilgan bo'lardimki, insonni qalbida qo'rqinch degan narsa bor-da. Shuning uchun hech qachon qalbingga qo'rqinch kirgizmagin degan bo'lardim. Ya'ni qaysi ma'nodaki qo'rqinch Allohdan boshqa dunyoviy mavjudotlardan, dunyoviy holatlardan, dunyoviy vaziyatlardan. Shuning uchun insonni ko'p halok qiladigan narsa, qahramonliklardan to'sadigan narsa, qadamini to'xtatib qo'yadigan narsa bu qo'rqinch. Shuning uchun qo'rqinchni xayolingga ham olma, tilingga ham olmagan deb ehtimol tavsiya qilgan bo'lardim. Abdulhamid aka, bugungi suhbat uchun kattakon rahmat. Xudo xohlasa, video chiqqandan so'ng bir oydan keyin eng yaxshi izoh egalari bilan, ya'ni 10 kishi bilan Zoom meeting o'tkazish kerak bo'ladi. Shu yerga kelamizmi inshaalloh? Yo'q, Zoom orqali bo'ladi. Bo'ldi, mayli, o'zingiz endi yo'l-yo'rig'ini ko'rsatasiz inshaalloh. Xohlasiz. Muloqot qilishlik o'z asli ko'p narsani beradi hammamizga ham. Yana bir narsa aytamanki, aytdik-ku boya ba'zi uzilishlar bo'lib qolgan. Har doim bizni xalqlarga yaqin bo'lish xursand qiladi. Odamlarni eshitish, odamlarning muammolari bor. Xalqlarda shunaqangi bir ajoyib muammolar borki, uni eshitsak biz hayron qolamiz-da. Shuning uchun Xudo xohlasa, ya'ni aytaman yana yoshlarga ham, boshqaga ham imomlarning oldiga borishdan qo'rqmang. Imomlarimiz alhamdulillah bugun ancha saviyalari yuqori. Va ular sizni qanoatlantiradigan javobni, qanoatlantiradigan ilmni bera olishadi. Va shu bilan birgalikda agar bitta imomni demak siz holati sizga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa yoki bo'lmasa bitta imomdagi ma'lumot sizga tushunarli darajada bo'lmayotgan bo'lsa, demak boshqa imomdan olib o'zingizni ilmingizni to'ldirishga harakat qiling. Hech qachon to'xtamang. Din bizni topishimiz mumkin bo'lgan eng qimmatli narsamiz hisoblanadi. Shuning uchun biz eng qimmatli narsani yaxshilab, mukammal olishga, to'g'ri olishga harakat qilishimiz kerak. Rahmat sizga aytgan. Sağ bo'ling. Alloh taolo ishlaringizga rivoj bersin. Inshaalloh yaxshiliklarda ko'rishni nasib qilsin. Foyda bo'lgan bo'lsa, kimgadir qaysidir so'z manfaatli bo'lgan bo'lsa, demak o'tgan umrimiz behuda ketmoqda deb umid qilamiz. Ko'rsatuv muallifi va boshlovchisi Temurbek Adhamov, rejissyor Azimjon Rahimjonov, loyiha koordinatori Shahzoda Sayfullayeva. Operatorlar Abbos Akbarov, Ulug'bek Hakimov. Montaj ustasi Ibrohim Muhammadyor. Motion dizayner Yoqubjon Ziyotov. Grafik dizaynerlar Alibek Azimov, Abdulloh Suratov. Copywriterlar Orasta Jovliyeva, Ozod Amrullayev. Badiy rahbar Muhammad Temur Azam. Art direktor Shavkat Abduxalilov. YouTube bo'yicha mutaxassis Abduvosiq Abdumalikov. Kadr ortidagi ovoz Rustambek Xudoyberganov. Axborot hamkori kun.uz.